Misrdan chiqish. Birinchi bob. Yoqubning har qaysi o'g'illari o'z bolajoqlarini elib, Yoqub bilan billa Misrga bordi. Uning o'g'illarining ismlari Ruben, Shimon, Lavi, Yahuda, Isakar, Zabulun, Binyamin, Dan, Naftali, Gad ve Aşir idi. Ularning hammasi Yoqubning bevosita avlodlari bo'lib, jami 70 kishi edi. Yoqubning yana bir o'g'li Yusuf bu vaqtda allaqachon Misrda edi. Keyin Yusuf ve uning qarindoshlari hamda barliq zamondoshlari olamdan o'tdi. Shundaqdimi İsrailning, ya'ni Yoqubning avlodlari tez ko'payib, u ya'ni to'ldirdi ve xeyla kuchayib qoldi. Keyin Yusufning Misr xalqiga qilgan yaxshiliklaridan xabari bo'lmagan yangi bir podshoh Misrda taxtga chiqdi. U Misrliklarga: "Bu İsraillarning bizga qaraganda ko'payib, bizdinmi kuchib ketayotganligiga qaranglar. Eng yaxshisi oqilona tadbir qo'llanib, buning oldini olishimiz kerak. Undaq bo'lmaganda, navoda urush portlab qolsa, ular dushmanlar bilan birlashib, bizga hujum qilib, bu yerdan qochib ketishi mumkin," dedi. Bunun bilan Misrliklar İsraillarni egri emgaklar bilan ezish uchun emgak nazoratchilarini tayinladi. Ular İsraillarga podshoh uchun Pitom ve Ramis ismli ta'minlash markazi qilingan shaharlarni soldi. Lekin Misrliklar İsraillarni qancha azgan siri, ular shuncha ko'payib, davlatning boshqa yerlarga mu tarqaldi. Bu sababdan Misrliklar İsraillardan qo'rqib, ularni texmi ig'ir ishlarga soldi. Misrliklar ularni loychilik, kesak quyish ve etiz iriq ishlarini qilishdek ig'ir emgaklarga selib, intayin qattiq azoblarga duchor qildi. Misr podshohi yana Sahro ve Puva ismli 2 nafar ibroniy tug'ut onasiga: "Sizlar ibroniy ayollarini tug'digan vaqtinglarda bu vaqtning o'g'il yoki qiz ekanligiga qaranglar. Agar o'g'il tug'ilsa, bu vaqtni o'ltirib etinglar. Qiz tug'ilsa, tirik qoldiringlar," dedi. Lekin bu 2 tug'ut onasi Xudoga ixlosmand bo'lg'achqa, podshohning amriga bo'ysunmay, o'g'il buvoqlarni o'ltirmadi. Shunga podshoh ularni chaqirtib: "Bu sizlarning nima qilganinglar? Nima uchun o'g'il buvoqlarni o'ltirmadinglar?" deb so'radi. Ular: "İbroniy ayollari Misr ayollariga o'xshamaydi. Ular nihoyatda sog'lom keladi. Biz yetib borguncha o'zlari tug'ib bo'ladi," deb javob berishdi. Tug'ut onalari Xudoga ixlosmand bo'lganligi uchun Xudo ularga g'amxo'rlik qilib, o'z oilalarini qurish sharvini ato qildi. İsraillar davomli ko'payib, texmu kuchaydi. Bunun bilan Misr podshohi bütün puhrolarga: "İsraillardan tug'ilgan o'g'il buvoqlarning hammasini Nil daryosiga tashlanglar. Qiz bolalarni tirik qoldiringlar," deb amr qildi. 2. bob. İsraillarning Lavi qabilasidagi bir kishi o'z qabilasidan bo'lgan birsiga nikolandi.
ayoli homildor bo'lib, bir o'g'il tug'di. Ana buvaqning chiroyli ekanligini ko'rib, uni 3 oy yoshirun saqladi. U bolini zodi yoshamaydigan yerga kelganda qo'mishdan bir sevat to'qib, uni mum va loy bilan suvab, suv o'tmas qildi va bolini sevatga selib, ondin sevatni Nil daryosi bo'yidagi qo'mishliqqa opirib, yoshiruncha suga qo'yivetdi. Bolining hadisi qandoq ahvol yuz beradigan deb yiroqdan sevatni kuzatib turdi. Podshoning qizi daryo bo'yiga suga cho'milgili keldi. Uning kenizaklari daryo bo'yida sayr qilishga boshladi. Tuyuqsiz malika qo'mishliqda bir sevatning tug'unini ko'rib qoldi-da, elib kelish uchun xos kenizgini avatdi. Malika sevatni ichib, bir o'g'il bovoqning yig'lab yotqinini ko'rdi. Malika uningga ich og'ritib, bu cho'qim bir İbroniyning bovig'i, dedi. Bu chaqda bovoqning hadisi kelib, Malikaga, men berib, İbroniylar orasidan siz uchun bovoqni emitadigan bir enik ana tepib kelaymi, deb so'rdi. Malika, ma'qul, bog'in, dedi. U berib, bovoqning o'z onasini chaqirib keldi. Malika bu ayolga, bovoqni uyingga elib ketib, men uchun emit, ish haqqingni beraman, dedi. Bunun bilan ayol bovoqni uyga elib ketib, emitdi. Bala xeli cho'ng bo'lganda, onasi uni Malikaning oldiga elib bordi. Malika uni o'z o'g'li qilib beqib oldi va men uni sudin tatib chiqirib olgan deb uningga Musa degan ismni qo'ydi. Musa cho'ng bo'lgandan keyin İbroniy qarindoshlarini yo'qlab berib, ularning ig'ir amgaklarga silinayotganligini o'z ko'zi bilan ko'rdi. Orada u bir Misrlikning İbroniy qarindoshlaridan birini urayotganligini ko'rib, atrofiga qarab, boshqa odam yo'q-ku deb o'ylab, yelqi Misrlikni o'ltirib, o'ligini qumga ko'mivetdi. Etsi Musa yana sirtqa chiqib, ikki İsroilning bir-biri bilan urushayotganligini ko'rdi. U yo'lsizlik qilgan biriga, "Nemishqa o'z qarindishingni urasan?" dedi. Yelqi kishi, "Kim seni bizga boshliq yoki so'roqchi bo'lsin debdi? Sen yelqi Misrlikni o'ldirguningdek, endi menimi o'ltirmoqchimi?" dedi. Musa bu gapni anglab, qo'rqib qoldi. U ichida, mening qilgan ishimni boshqalar jazman bilib qopdi, deb o'yladi. Podsho bu ishdan xabar tepib, Musoni o'ltirmoqchi bo'ldi. Biroq Musa uningdan kechib, Midiyan degan davlatga bordi. Bir kuni u bir quduqning yeniga kelib o'ltirdi. Midiyandagi bir ruhoniyning 7 qizi bor edi. Ular doim otasining qo'ylarini sug'urish uchun bu quduq beshiga kelib, suv tortib, o'qurlarni to'ldirishadi. Bundaq vaqtlarda bir qancha podichi kelib, ularni qo'g'lab etadi. Bu qitim bo'lsa, Musa ularni qo'g'didi va ularga yordamlashib suv tortib berdi. Ular otasi Ravulning yeniga qaytib borganida, otasi ulardan, "Bugun ajab burullar qaytib kelibsizlar-ku?" deb so'radi. Ular, "Bir Misrlik
bizni padişahning bo'sak qilishidan qutuldi de. Hatto biz uchun suv tortib, qo'ylarimizni sug'urib berdi, deb javob berishdi. Otasi qizlarga, u qayerda qoldi? Uni sirtda tashlab kelganinglar nemisi? Uni biz bilan birga tamoq yeyishga chaqirib kelinglar, dedi. Musa Ravulning taklifini qabul qildi va ularning yenida turib qoldi. Ravul qizi Ziporani uningga xotinlikqa berdi. Zipora bir o'g'il tug'di. Musa, men yoq yurtdagi bir musofir edim, deb bolaga Gershom degan ismni qo'ydi. Oradan uzun yillar o'tgandan keyin Misr podshoyimu o'ldi. İsraillar yanıla eg'ir emgaklardan qattiq azob chekib, Xudodan yordam tilab, noli faryod ko'tarishdi. Ularning noli faryod ovozi Xudoga yetdi. Xudo ularning noli faryodlarini anglab, o'zining ularning ajdodlaridan bo'lgan İbrahim, İshak va Yaqublar bilan tuzgan ahdisini esiga oldi. U İsraillarning ichinishlik holatini ko'rib, ularga intayin ich og'ritdi. 3-bob. Musa qiynatisi Midyan ruhoniysi Yetroning yana bir ismi Ravul qo'yni boqatdi. Bir kuni u podsini haydab cho'lni kesib o'tib, Xudoning texi Sinoy teg'iga keldi. U yerda Parvardigorning farishtasi tikanlikdagi yolqinjab yeniyotgan o't ichidan Musoga tuyuqsiz ko'rindi. Musa tikanlikda o't yeniyotgan bo'lsa-mu, tikanlikning kuyib ketmayotganligini ko'rdi. U, bu ajoyib ish-ku. Tikanlik nemishqa kuyib ketmaydigandu. Yeniga berib qarab boqaychu, deb o'yladi. Musoning yaqinlab kelganligini ko'rgan Parvardigor tikanlikning ichidan Musa, Musa deb tovladi. Mana men, deb javob berdi Musa. Xudo uningga, bu yerga yaqin kelma. Cho'riqlig'ingni sog'in. Chunki sen turayotgan yer muqaddasdir. Men sening otang, shundaqla ajdodlaring İbrahim, İshak va Yaqublar e'tiqod qilib kelgan Xudo bo'laman, dedi. Buni anglagan Musa Xudoga qarashqa petinamay yuzini etib oldi. Parvardigor uningga mundaq dedi: Men xalqim İsraillarning Misrda qarnayotganligini ko'rdim. Ularning emgak nazoratchilarining zulmidan qilgan noli faryodlarini angladim. Ularning azob tatayotganligini bilaman. Shunga men ularni Misrliklarning qo'lidan qutqizib, süt bilan hasal eqib turadigan bepoyon munbat ziminga elib berish uchun tushdim. U yer Kanonlar, Xitlar, Amurlar, Perizlar, Yevilar va Yabuslarning makonidir. Xalqimning qilgan noli faryodi qulug'imga anglanmoqda. Misrliklarning ularni qandoq azganligimi ko'z oldimda tumoqda. Shunga endi seni Misr podshoyining oldiga avatiman. Berib, o'z xalqim bo'lgan İsraillarni Misrdan elib chiq. Lekin Musa Xudoga, men Misr podshoyining oldiga berib,
İsraillarni Misrdan ilib chiqalaydigan qanchalik cho'ng odam edim, dedi. Xudo uningga, men sana yor bo'laman. Sen İsraillarni Misrdan ilib chiqqandan keyin sizlar bu taqqa kelib, manga ibodat qilasizlar. Mana bu mening seni evetkenligimning belgüsi, dedi. Men berib İsraillarga meni bu yerga sizlarning ajdodlaringlar e'tiqod qilib kelgan Xudo avatdi desam, ular menga ishonmay, qaysi Xudo haqida so'zlayapsan? Uning nom sharifi nima? deb so'rsa, men nima deyman? dedi Musa. Xudo mundaq dedi. Men mangu bog' bo'g'uchidurman. Sen berib ularga meni sizlarga mangu bog' bo'g'uchi avatdi degin. Xudo Musaga yana İsraillarga mangu bog' bo'g'uchi, ya'ni ajdodlaringlar İbrahim, İshak ve Yaqubla e'tiqod qilib kelgan Xudo meni yininglarga avatdi degin. Bu mening mangulik nomim. Avloddan avlodgacha mushu nom bilan eski iliniman. Sen berib İsraillarning oqsoqollarini yig'ib, ularga Parvardigor, ya'ni sizlarning ajdodlaringlar İbrahim, İshak ve Yaqubla e'tiqod qilib kelgan Xudo menga ko'rindi. U mening sizlarga, men Misrliklarning sizlarga qandoq muomala qilayotganligini ko'rdim. Men sizlarni ularning zulmidan qutuldirishga va'da qildim. Men sizlarni sut bilan asal eqib turadigan zaminga, ya'ni Qanonlar, Xitlar, Amorlar, Perizlar, Hivila ve Yabuslarning makoniga elib boraman deb yetkazishimni aytdi degin. Oqsoqollar sening so'zlaringni anglaydi. Ondan keyin sen ular bilan birlikda Misr podshoyining oldiga berib, uningga hammanglar bir eg'izdin Parvardigor, İbranilar e'tiqod qilib kelgan Xudo bizga ayon bo'ldi. Endi bizning 3 kunlik yo'lni besib, cho'l bayavonga berib, Parvardigorimiz Xudoga qurbonlik qilishimizga ijozat bergaysiz, denglar. Menga ma'lumki, men Misr podshoyini besim bilan majbur qilmag'icha u sizlarga ijozat bermaydi. Shunga men o'z qudratimni ishga selib, xalqi olam oldida har xil mo'jizalarimni ko'rsatish orqali Misrliklarni jazolayman. Shuning bilan Misr podshoyi sizlarni u yerdan chiqarib yetdi. Sizlar Misrdan chiqadigan vaqtinglarda men Misrliklarni sizlarga mehribonlik ko'rsatadigan qilaman. Shunga sizlar u yerdan chiqqanda quruq qo'l chiqmaysizlar. İsrail ayollarning hammasi Misrlik qo'shnilari va qo'shnilarining mehmonlaridan oltin kumushdan yasalgan zinat buyumlar va kiyim-kechaklarni talab qiladi. Bu narsalar bilan bolalaringlarni yasandirsizlar. Mana shunda qilib Misrliklarning boyliklarini totib olgan bo'lasizlar, dedi. 4-bob. Biroq Musa Parvardigorga, İsraillar menga ishonmay, so'zimga quloq solmay, menga Parvardigor sana aslo ko'rinmadi desa, qanday qilaman, dedi.
Parvardigor uningdan, qo'lingdagi nima? deb so'radi. Tayoq, deb javob berdi u. Parvardigor uningga, tayoqni yerga tashla, deb buyurdi. Musa uni yerga tashladi, u ilonga aylandi. Musa uningdan qochdi. Parvardigor Musaga yana, ilonning quyrug'ini tut, deb buyurdi. Musa ilonning quyrug'ini tutdi, ilon yana tayoqqa aylanib ketdi. Parvardigor uningga, mana, bu İsraillarni Parvardigorning, ya'ni ularning ajdodlari İbrahim, İshaq va Yoqublar e'tiqod qilib kelgan Xudoning sana ko'ringanligiga ishondirdi, dedi. Parvardigor Musaga yana, "Endi qo'lingni qo'yningga sol", dedi. Musa qo'lini qo'yniga silib, chiqirib qarivdi, qo'lini mahov qoplab ketgan edi. Ondan Parvardigor, "Qo'lingni, ya'ni qo'yningga sol", dedi. Musa qo'lni qo'yniga silib chiqirdi, qo'li asliga kelib, badanining boshqa joylariga o'xshash holatga kelgan edi. Parvardigor so'zni davomlashtirib, agar ular sana ishonmasa yoki dastlabki mo'jizadan keyin yanila qoyil bo'lmasa, keyingi mo'jiza balkim ularni qoyil qiladi. Agar bu ikki mo'jizami ularni qoyil qilolmasa va ularni so'zingga quloq soldirolmasa, u chog'da sen Nil daryosining suyidan bir oz elib, quruq yerga to'k. Sen shundoq qilganda suv qonga aylanadi, dedi. Lekin Musa, "Hey egam, meni aybga buyurma. Men azaldilla so'zman emasman. Sen men bilan so'rashgandan keyinmi, ya'ni shu, men mana mushundaq tili eg'ir odamman", dedi. Parvardigor uningga, "Odamga so'zlash qobiliyatini bergan kim? Uni so'zlaydigan, so'zlayolmaydigan, anglayolmaydigan, anglayamaydigan, ko'ralaydigan, ko'rolmaydigan qilgan. Men Parvardigor emasmi? Sen borive, men sana so'zmanlik ato qilaman. Nemi deyishing kerakligini men sana o'rgataman", dedi. Lekin Musa javoban, "Hey egam, men sendan o'tnib qolay. O'zing ixtiyor qilgan boshqa birsini avatgin", dedi. Bu so'zni anglagan Parvardigor Musoga g'azablanib, "Sen bilan bir Loviy qabilasidan bo'lgan Harun ismli bir akang bog'u. Uning notiq ekanligini bilaman. U seni qarshi elish uchun allaqachon yo'lga chiqdi. U seni ko'rsa xushal bo'lib ketadi. Sen demakchi bo'lganlaringni uningga ayt. Men sana va uningga so'zmanlik ato qilaman. Men har ikkinglarning nima qilishinglar kerakligini sizlarga o'rgataman. U sening og'zing bo'lib, sana vakolatan xaloyiqqa so'z qiladi. Sen bo'lsang, xuddi Xudoga o'xshash, buningga uning nima deydiganligini o'rgatasan. Bu tayoqni elib ol, chunki sen uning bilan mo'jiza ko'rsatsan", dedi. Shuning bilan Musa qiynotisi Yetroning yeniga qaytib kelib, uningga, "Mening Misrga qaytib,
urug' tuqqanlarimning texcha hayot yoki hayot emasligini ko'rishimga ijozat bergaysiz, dedi. Yetro uning talibiga qo'shilib, uningga oq yo'l tiladi. Musa texi Midyandagi vaqtida Parvardigor uningga: "Sen Misrga qaytib ket. Chunki seni o'ltirmoqchi bo'lgan odam o'ldi", degan edi. Shuning bilan Musa ayoli va bolalarini eshakka mindirib, Misrga qarab yo'lga chiqdi. U Xudo uningga elib ilishni buyurgan tayoqni qo'lga elib oldi. Parvardigor Musoning esiga selib, yana mundaq dedi: "Misrga qaytib borganingdan keyin Misr podshoyining oldida men seni qodir qilgan har xil mo'jizlarni cho'qim ko'rsatgin. Lekin men uni xalqingni qo'yib bermaydigan johil qilaman. Bu chog'da sen Misr podshoyiga: Parvardigor, Isroil xalqi mening tunji o'g'limni menga ibodat qilishga berishdan to'sima. Rad qiladigan bo'lsang, sening tunji o'g'lingni o'ltiraman", deydi, degan. Musa Misrga qaytish yo'ldagi bir qo'nalg'uda Parvardigor uningga yo'liqib, uning jinini olmoqchi bo'ldi. Shunga Musoning ayoli Zipora bir parcha o'tkir qirliq toshni qo'liga elib, o'g'lining xatligini kesib, uni Musoning putlariga tekkizib: "Sen haqiqatan to'kilgan qon orqali qutuldirilgan erimsan", dedi. Zipora o'g'lini xatni qilganlikdan Musoni to'kilgan qon orqali qutuldirilgan erim, dedi. Shuning bilan Parvardigor Musoni omon qoldirdi. Shu vaqtlarda Parvardigor Harunga: "Sen cho'l bayovonga berib, Musoni kutib ol", degan edi. Harun yo'l yurib Xudoning tig'i yetganda Musa bilan ko'rishdi va uni so'ydi. Musa Parvardigorning o'ziga aytgan hamma so'zlari va Misrda ko'rsatishga buyurgan barliq mo'jizalar haqida Harunga so'zlab berdi. Shunda qilib Musa bilan Harun ikkaylan Misrga berib, Isroil oqsoqollarining hammasini yig'di. Harun Parvardigorning Musaga aytgan hamma so'zlarini ularga yetkizdi ham ko'pchilikning oldida mo'jizalarni ko'rsatdi. Oqsoqollar uning so'zlariga ishondi. Ular Parvardigorning o'zlariga ko'ngil bo'lganligini va zulm ichidagi hayotiga nazar solganligini anglagan hamon boshlarini egib Xudoga sajda qilishdi. 5-bob. Shuningdan keyin Musa bilan Harun Misr podshohi bilan ko'rishib, Parvardigor, ya'ni Isroillar e'tiqod qilib kelgan Xudo sizga xalqimning men uchun hech o'tkizgili cho'l bayovonga berishiga yo'l qo'y, deydi, dedi. Misr podshohi ularga: "Meni so'zga itoat qildirib, Isroil xalqini qo'yib baguzgidek qandoq Parvardigor ekan u? Men Parvardigorni tonimayman. Isroillarnimi qo'yib bermayman", dedi. Musa bilan Harun: "İbraniylar e'tiqod qilib kelgan Xudo bizga ayon bo'ldi. Endi bizning 3 kunlik yo'l besib, cho'l bayovonga berib, Parvardigorimiz Xudoga qurbonlik qilishimizga ijozat bersiniz. Bo'lmasa, u bizni kasallik va urush bilan halok qilishi mumkin", dedi. Misr podshohi Musa bilan Harunga:
Bu, nemi deginingla? Xalqning ishiga daxl yetkizguningla nemisi? Berib, ishinglarni qilinglar. İsraillarning soni nihoyat ko'p. Sizlar ularning vazifalarini o'rnishiga to'sqinlik qilyapsizlar, dedi. Podsho shu kunila Misrlik emgak nazoratchilari bilan ularning qo'l ostidagi İsrail ish boshchilariga buyruq tushirib, bundan keyin İsraillarga kesak quyishqa burunqidek samon yig'ib bermanglar. Samonni o'zlari yig'sin. Lekin ular kesak sonini burunqidekla o'rindisin. Bu sonni kimtishinglarga qat'iy bo'lmaydi. Ular hurun. Ularning Xudoyimiz uchun qurbonlik qilg'ib berishimizga ijozat bergaysiz deyishining sababimi dal shu. Ularni texmi ig'ir ishlarga selinglar. Bundaq qilsanglar, ular tinim topmasdan ishlab, yolg'on gaplarga quloq solishga vaqtmi chiqaramaydi, dedi. Misrlik emgak nazoratchilari bilan ularning qo'l ostidagi İsrail ish boshchilari berib İsraillarga, podsho bizga, buningdan keyin İsraillarga samon bermanglar. Qayerda samon bo'lsa, shu yerdan o'zlari akasin. Biroq kesakning sonidan birinimi kemitmanglar, deydi, dedi. Buning bilan İsraillar butun Misrning hamma joylariga berib, engiz somini to'playdigan bo'ldi. Emgak nazoratchilari bo'lsa, har kuni ularni burun sizlarga samon berilgan vaqtdagideklar ko'p kesak quyishlar, deb qistidi. Emgak nazoratchilari Misrliklar tarafidan tayinlangan İsrail ish boshchilarini qamchilab, ularni nemishqa tunugun va bugun qullog'i burunqidek sonda kesak quydimidinglar, deb so'raydigan bo'ldi. Shunga bu ish boshchilari Misr podshoyining oldiga berib, janobi oliylari qullariga nemishqa mundaq muomala qildilar. Qullariga samon yetkazib berilmayotdi. Lekin biz yanini burunqi sonda kesak quyishga burilyapmiz. Hozir qullari tayoq yeyotdi. Amaliyotda bular sizlar Misrliklarning xatoligi, deb nola qilishdi. Podsho ularga, har qaysing hurun nemilasan? Parvardigorimiz uchun qurbonlik qilib kelishga ijozat bergaylar. Deyishganlaringning sababimi shu. Darhol qaytib berib ishingni qilish. Har qaysingga beriladigan samon yo'q. Kesakni yanila burunqidek sonda topshirsan, dedi. Kesak sonining kemitilmaydiganligini anglagan İsrail ish boshchilari beshiga cho'ng balo qazoning kelganligini bilishdi. Ular podshoning yenidan chiqib, tashqarida o'zini kutib turayotgan Musa bilan Harunga, sizlarning nima qilayotganinglarga Parvardigor guvoh. U sizlarning advinglarni bersin. Sizlar bizni podsho va uning amaldorlarining oldida yer bilan yakson qildinglar. Ularga bizni o'ltirishga boni tepib berdinglar, dedi. Buning bilan Musa Parvardigorning oldiga berib, hey egam, o'z xalqingni nemishqa bunda xo'rlaysan? Meni bu yerga nemishqa avatding? Men podshoning oldiga berib, sening so'zlaring yetkizgandan beri u xalqingga texmo zulm soldigan bo'ldi. Ammo sen ularni hargiz qutqizmiding, dedi. 6-bob. Parvardigor Musoga, "Amdi sen mening podshoga qildiganlarimni ko'rasan. U mening zo'r qudratimning ta'siri bilan İsroillarni qo'yib berdi. Hatto ularni ziminidan qo'g'lab chiqarib yetdi", dedi. Xudo Musoga
mundaq dedi. Mən Pərverdigardırmən. Mən burun əcdadların İbrahim, İshak və Yaqublağa həmmiga qadir Xuda bo'lib ko'rindim. Lekin mən özəmni ulağa məngü baboğuchi degan nomim orqaliq oshkorlamadim. Mən ular bilan ahd tuzib, ular ayni vaqtda musofir bo'lib turayotgan Qanon zeminini ularga berishga va'da qilgan edim. Hozir mən İsraillarning Misrliklarning zulmidan qilgan dod faryodlarini anglab, o'z ahdimni esimga oldim. Shunga sen berib, İsraillarga monu so'zrimni yetküz. Mən Pərverdigardırmən. Mən sizlarni Misrliklarning ig'ir əmgəklerindən azad qilaman. Sizlarni qulluqdan hörlükkä eriştirmən. Mən zor qudretimni ko'rsatib, sizlarni qutqizaman. Misrliklarni qattiq jazolayman. Sizlarni o'z xalqim qilaman. Mən sizlarning Xudoyinglar bo'laman. Misrliklarning qulluğidan qutulgan vaqtinglarda bu ishni mening Pərverdigaringlar bo'lgan Xudoning qilganligini bilasizlar. Men sizlarni ajdodlaringlardan İbrahim, İshak va Yaqublarga berishga qasam qilgan ziminga elib boraman. U ya'ni sizlarga ziminlikqa beraman. Men Pərverdigardırmən. Musa bu so'zlarni İsraillarga yetkizdi. Lekin ig'ir qulluq azobidan ruhlansizlangan İsraillar uning so'ziga quloq solmadi. Pərverdigar Musaga yana: "Sen podshoning yeniga berib, uningga İsraillarning Misrdan chiqib ketishiga yo'l qo'yishni aytqin", dedi. Musa Pərverdigarning oldida: "So'zimga İsraillar quloq solmagan yerda Misr podshoyi qandoqmi quloq solsin? Uning ustiga men bir tili eg'ir odam tutsam", deb javob qaytardi. Biroq Pərverdigar Musa bilan Harunga: "Sizlar berib, İsraillar bilan Misr podshoyiga: Xudo bizga İsraillarni Misrdan elib chiqinglar deb amr qildi, danglar", deb buyurdi. Tövendikilar bir qism İsrail qabillarının oila boshliqlari. Yaqubning tunji o'g'li Rubenning o'g'illari: Hanux, Pallu, Hesron va Karmi. Ulardan Ruben qabilasining tarmoq jamatlari maydonga keldi. Shimonning o'g'illari: Yemuil, Yamin, Ohad, Yakin, Sohar va Qanonliq ayoldan bo'lgan Shaul. Ulardan Shimon qabilasining tarmoq jamatlari maydonga keldi. Lavining Gershon, Kohat va Merari ismli 3 o'g'li bo'lib, ular Lavi qabilasidagi tarmoq jamatlarning otlari edi. Lavi 137 yil ömür ko'rdi. Gershonning Livni va Shimei ismli 2 o'g'li bo'lib, ulardan Lavi qabilasining tarmoq jamatlari barliqqa keldi. Qohatning Amram, Yisxar, Hebron va O'zil ismli o'g'illari bo'lib, Kohat 133 yil ömür ko'rdi. Merarining Mahli va Mushi ismli 2 o'g'li bor edi. Yuqoriqilar Lavi qabilasining tarmoq jamatlaridir. Amram o'z hammasi Yokabatni amriga olgan edi. U Harun bilan Musoni tug'di. Amram 137 yil ömür ko'rdi. Yisxarning Korah,
Nefeg ve Zikri isimli 3 oğlu bayidi. Özül'nün Mişail, Elsafan ve Sitri isimli 3 oğlu bayidi. Harun, Nakşon'un sınısı Aminadab'nın kızı Elişabani emriga aldı. Elişaba, Harun'a Nadab, Abihu, Eliazar ve İtamar isimli 4 oğul tuğup verdi. Korahtın Assir, Elkana, Abi Asaf isimli 3 oğul töreldi. Ula, Korah kabilistiki tarmaq cəmətlərinin adları boldu. Harun'un oğlu Eliazar, Putel'nin kızlarının birini emrige aldı. O, Pinihas'ni tuğdu. Mana bula, Lavi kabilisinin aile başlıkları. Perverdigar tarafından, İsraillerinin her kaysi kabillerini topu bilen Mısır'dan elip çıkınla, dep emir kılınğalla, del, Moşu Harun bilen Musa idi. Mısır patşahidin İsraillarını koyup birişini talep kılğalla mı? Mana Moşu, Musa bilen Harun'dur. Perverdigar, Mısır'da Musa'gı sözgen vakitte onunğa, men Perverdigardırmen. Sana kılan sözlerimnin hemmisini Mısır patşahıga yetkizgün, degen idi. Lekin Musa, men ya sözmen bolmasam, padişah menin sözümge qandaq mı kulak salsın, deb cevap bergen idi. Cevap bergen idi. 7. bab. O vaqtda Perverdigar Musaga mundaq degen idi. Men seni padişah aldı da xuddi Xudodek qiliman. Akan Harun bolsa, senin peygamberin bolup, sözlerini padişaha yetkizidi. Men sana tapılgan sözlerinin hemmisini Harun'a yetkiz. Harun bolsa, padişaha, İsraillarni onun memleketinden çıkıp ketişke yol koyuşni etsin. Lekin men padişahını cayıllaştırman. Bunun bilen men mücize ve karametlerimni Mısır'da köplep göstereymen. Şundaqdımı u, yanıla sözünni anlamaydı. Şuna men kudretimni köstüp, Mısırlılarga iğir cazalarını bermen. Ve İsraillarının her kaysi kabillerini topu bilen Mısır'dan elip çıkman. Men kudretimni köstüp, ularni cazalap, İsraillarni ularning yurtidan elip çıkkan vaqtimdila, ular mening Perverdigar ekanligimni tonib yetidi. Perverdigar ularga qandaq emir qilgan bo'lsa, Musa bilan Harun del shundaq ish ko'rdi. Ular podshohga so'zgan vaqtida Musa 80 yosh, Harun bo'lsa 83 yoshda edi. Perverdigar Musa bilan Harunga, podshoh sizlarga o'zinglarning Xudo tarafidan avatilganliginglarni bir mo'jiza orqali isbotlanglar, deydi. U chaqda sen Musa Harunga tayig'ingni podshohning oldiga tashla, degin. Tayoq ilonga aylandi, dedi. Musa bilan Harun podshohning oldiga berib, Perverdigarning emri bo'yicha ish ko'rdi. Harun tayig'ini podshoh bilan amaldorlarning oldiga tashlab edi, tayoq ilonga aylandi. Podshoh darhol o'zining olimlarini va sehrgarlarini yig'di. Ular sehr ishlatib, shuningga o'xshash ishni qildi. Ularning har biri qo'lidagi tayoqni yerga tashlab edi, ularmu ilonga aylanib ketdi. Lekin Harunning ilini
ularning ilonlarini yutivetdi. Ammo podsho dal Parvardigor aytgandek johillik qilib, Muso bilan Harunning so'zini anglamadi. Parvardigor Musoga: Misr podshohi to'limu johil. U Isroil xalqini qo'yib berishni xohlamaydi. Atiganda u Nil daryosiga bordi. Sen daryo bo'yida kutib turib, uning bilan ko'rish. Ilonga aylangan hilqi tayig'ingni qo'lingga elib ol. Sen uningga mundoq degin: Parvardigor, İbroniylar itiqod qilib kelgan Xudo meni sizga o'z xalqimning menga ibodat qilish uchun cho'l bayovonga berishiga yo'l qo'y deyishga avatdi. Siz boshdan oxiri quloq solmay keldingiz. Shunga Parvardigor, sen amdi mening qilgan ishlarimdan mening kim ekanligimni bilib ol deydi. Qarang, men qo'limdagi tayoqni daryodagi suvga ursam, suv qonga aylandi. Beliqlar tamoman o'lidi. Daryo sesib ketidi. Misrliklar daryo suyidan saskinib, uni ichamaydigan bo'lib qoladi, dedi. Parvardigor Musoga yana: Sen Harunga tayig'ingni ol, qo'lingni Misrdagi har qaysi daryo, o'stang, sozliq va ko'llarga qartib uzart. Bu chaqda Misrning hamma yerdagi sular, hatto so'g'a va tosh küplarning ichidagi sularmi qonga aylandi, degin, dedi. Muso bilan Harun Parvardigor topilgan ishlarni bajo keltirdi. Podsho va uning amaldorlarining oldida Muso tayoqni ko'tarib, daryo suyi uriydi. Daryo suyi shu on qonga aylandi. Daryodagi beliqlar o'ldi. Daryo suyi sesiq purab, Misrliklar bu suvni ichamaydigan bo'lib qoldi. Misrning hamma yerini qon qopladi. Biroq podshoning sehrgarlarimi sehr orqali o'xshash ishni qildi. Natijada dal Parvardigor aytgandek podsho burunqidek johillik qilib, Muso bilan Harunning so'zini anglashni rad qildi va burilibla o'rdiga kirib ketdi. U bu ishqa qilcha ahamiyat bermadi. Misrliklarning hammasi Nil daryosi suyini ichamaydigan bo'lib qolg'ashqa, ichadigan suv izlab daryo atroflarini qo'lidi. Parvardigor daryo suyini qonga aylantirib, oradan bir hafta o'tdi. 8-bob. Undan keyin Parvardigor Musoga mundoq dedi: Sen yana Misr podshoyining oldiga berib, uningga: Parvardigor, o'z xalqimning menga ibodat qilish uchun cho'l bayovonga berishiga yo'l qo'y. Agar yana rad qilsang, sana aytib qo'yayki, butun davlatingni jazolab, zaminingning hamma yerini poqi bilan to'ldirib yetaman. Nil daryosi poqiga to'lib ketidi. Poqlar daryodan chiqib o'rdanga, hujronga, hatto o'rin ko'rplaringga kiridi. Amaldorlaringning va puhrolaringning uylariga, hatto o'choqlarga, tanglarining ichigimi kirib oladi. Sening uchanga amaldorlaringning va puhrolaringning uchisigimi yomishidu, deydi, deb yetkizgin. Parvardigor Musoga yana: Sen Harunga tayoq olgan qo'lingni
Misrdagi daryo, o'stang, sozliq va ko'llarga qaritib uzat. Misr zaminini poklar bilan qoplitivat, deb aytqin, dedi. Buning bilan Harun qo'lini Misrning suvlariga qaritib uzatdi. Poklar chiqib, Misr zaminini qopladi. Biroq Misrdagi sehrgarlarmu sehr ishlatib, o'xshash ishni qilib, Misr zaminiga poqa chiqadi. Podshoh Musa bilan Harunni chaqirtib Musaga: Parvardigordan u poqlarni mendin va Misr xalqidan yiroqlashtirishni tilab duo qil. Ondan xalqingning Parvardigorga qurbollik qilishi uchun berishiga yo'l qo'yman, dedi. Musa javoban: Bo'ladi. Siz bir vaqt belgilang. Ben sizga, amaldorlaringizga va puhrollaringizga duo qilay. Shu chaqda poklarning hammasi sizlardan va o'ylaringlardan ayrildi. Faqat Nil daryosidagi poklardan boshqa poklarning hammasi yo'qladi, dedi. Podshoh uningga: Aytila, duo qil, dedi. Musa: Sizning deganingizdek bo'lsin. Buning bilan siz Parvardigorimiz Xudodan boshqa hech qanday Xudoning yo'qligini biling. Poklar sizdan, ordingizdan, amaldorlaringizdan va boshqa puhrolaringizdan ayrildi. Faqat Nil daryosida poqa qoladi, dedi. Shuningdan keyin Musa bilan Harun Misr podshohining yenidan chiqishdi. Musa Parvardigordan Misr podshohligiga tushagan poqlarni yo'qotishni tilab, duo qilib, yolvirdi. Parvardigor Musoning duosini ijobat qildi. Ey, o'yla va itizlodiki poqlarning hammasi o'lib tugidi. Misrliklar poqi o'liklarini döve qilib to'plagan edi. Bütün davlat sesiqchilikqa to'ldi. Biroq dal Parvardigor aytgandek poqlarning tamoman o'lganligini ko'rgan podshoh johillik qilib, Musa bilan Harunning so'ziga quloq solmadi. Parvardigor Musaga: Harunga tayig'ingni yerdagi to'pig'i ur. Chang to'zanglar poshlarga aylanib, bütün Misrni qoplaydi, degin, dedi. Ular Parvardigorning deganidek qilishdi. Harun tayig'ini yerdagi to'pig'i urib, chang to'zanglar poshlarga aylanib, odam va hayvonlarning badanini qoplab ketdi. Misr zaminidagi chang to'zanglarning hammasi poshiga aylanib ketdi. Sehrgarlarmu o'z sehrlari bilan posha paydo qilmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, lekin bu ish ularning qo'lidan kelmadi. Odam va hayvonotlarning badanini posha qoplab ketdi. Sehrgarlar podshohga: Bu ishni Xudo qildi, deyishdi. Biroq dal Parvardigor aytgandek podshoh johillik qilib, Musa bilan Harunning so'ziga quloq solmadi. Ondan Parvardigor Musaga mundoq dedi: Ata, tong sahardila o'rningdan turib, podshoh daryo bo'yiga chiqqanda uning bilan ko'rish va uningga: Parvardigor, xalqimning menga ibodat qilish uchun berishiga yo'l qo'y. Seni ogohlantirib qo'yayki, agar sen mening xalqimni qo'yib bermaydigan bo'lsang, sana amaldorlaring va puhrolaringga chivilla to'pni avatman. O'ylaringlar chivinga to'ludi va hammani chivin qoplaydi. Lekin mening xalqim Isroillar yashayotgan Goshan viloyatining ahvolini boshqacha qilaman. U yer
çivilla topidan xoli bo'ladi. Buning natijasida mening Parvardigorning bu davlatdimi qudratli ekanligimni bilasan. Men o'z xalqimni sening xalqingdan farqlandiraman. Bu mo'jiza ata ko'rildi, deydi, deb yetkizgin. Parvardigor deginini qildi. Top chivinlar podshoning ordisiga va amaldorlarining uylariga besib kirib, butun Misr zaminini xarob qilib etdi. Podsho Musa bilan Harunni chaqirtib, ularga "Basanglar, beringlar, biroq Xudoyimlarga qilgan qurbonlikni mushu davlat ichida qilinglar", dedi. Lekin Musa bunda qilish to'g'ri bo'lmaydi. Chunki Parvardigor uchun qiladigan qurbonliklarimiz Misrliklarni yirkandirdi. Agar biz Misrliklarning ko'z oldida ularni yirkandiradigan qurbonliklarni qilsak, ular bizni chalma kesak qiladi. Biz Parvardigorimiz Xudoning amr qilganidek 3 kunlik yo'lni besib, cho'l bayavonga berib, ondan uningga qurbonlik qilishimiz kerak, dedi. Podsho uningga cho'l bayavonga berib, Parvardigoringlar Xudoga qurbonlik qilishinglarga ijozat beray. Lekin ancha yiroqqa ketmanglar. Men uchunmi duo qilinglar, dedi. Musa javoban: "Men yiningizdan chiqibla Parvardigorga duo qilay. Chivilla to'pi atla sizdan, amaldorlaringiz va puhrolaringizdan ayrilsin. Lekin siz bizni aldab, Parvardigorga qurbonlik qilishga, berishimizga to'sqinlik qilmasliginiz kerak", dedi. Shundan keyin Musa Misr podshoyining yenidan chiqib, Parvardigorga duo qildi. Parvardigor Musoning duosini ijobat qilib, chivinlar to'pini Misr podshoyidan, amaldorlaridan va puhrolaridan ayirdi. Bir talmu chivin qolmadi. Lekin bu qitimmu podsho yana johillik qilib, İsrail xalqining chiqishiga yo'l qo'ymadi. 9-bob. Parvardigor Musoga mundoq dedi: "Sen Misr podshoyining oldiga berib, uningga Parvardigor, ya'ni İbroniylar e'tiqod qilib kelgan Xudo, o'z xalqimning menga ibodat qilish uchun cho'l bayavonga berishiga yo'l qo'y. Agar sen ularni qo'yib berishni rad qilib, yanila tutib turavaldigan bo'lsang, seni ogohlantirib qo'yayki, chorva mollaringning hammasini, ya'ni ot, to'ga, kala, qo'y va o'shklaringni vabo kesiliga giribtor qilaman. Biroq İsraillarning chorva mollarini Misrliklarnikidan farqlandirman. İsraillarning mollaridan birimi o'lmaydi, deydi", degin. Parvardigor vaqt belgilab, "Bu mo'jizani atila ko'stiman", dedi. Atsi Parvardigor o'zi aytgandek qildi. Misrliklarning chorva mollarining hammasi degidek vabo kesiliga giribtor bo'lib, o'lishga boshladi. Lekin İsraillarning chorva mollarining birimi ziyonga uchramadi. Podsho odam avatib tekshirtib, İsraillarning mollaridan biriningmi o'lmaganligini uqdi. Shundaqdimi u yanila johillik qilib, İsraillarning ketishiga yo'l qo'ymadi. Keyin Parvardigor Muso bilan Harunga: "O'choqdan bir changal kul elvilinglar." Muso uni podshoning oldida havoga chorsin. Bu kul
chang to'zang bo'lib, Misrning hamma yeriga tarqaldi. Shuning bilan barliq odam va hayvonlarning badanlarini yirinliq chaqa qoplab ketdi, dedi. Buning bilan ular qo'llariga o'choq kulni elib, podshoning oldiga bordi. Musa külni havoga chashdi. Natijada odam va hayvonlarning badanlarini yirinliq chaqa qoplab ketdi. Hatto sehrgarlarmu Musaga taqobil turolmadi. Chunki ularning badanini boshqa Misrlarnikiga o'xshash yirinliq chaqa qoplab ketgan edi. Shundaqdimi, Parvardigor tarafidan joyillashtirilgan podsho xuddi Parvardigorning Musoga aytganidek Muso bilan Harunning so'ziga quloq solmadi. Parvardigor Musoga mundoq dedi: "Ata, tong sahardila podshoning oldiga berib, uningga Parvardigor, ya'ni İbroniylar e'tiqod qilib kelgan Xudo o'z xalqimning menga ibodat qilish uchun cho'l bayavonga berishiga yo'l qo'y. Bo'lmasa, bu qitim men sening va amaldorlaring ham puhrolaringning ustiga eng ig'ir baloyi ofatlarni yog'diraman. Mana shu chog'da sen olamda mendan boshqa Xudo yo'qligini bilasan. Men qudratimni ko'rsatib, seni va puhrolaringni vabo kesiliga duchor qilib, sizlarni yer yuzidan yo'q qilalaytdim. Biroq men undoq qilmadim. Aksicha, men qudratimni sana ko'rsatish va nomimni olamga e'lon qilishdek alohida maqsad bilan seni podsholikqa tiklidim. Lekin sen yanila zo'ravonlik qilib, xalqimni qo'yib emayotsan. Shunga, ata, mushu chog'da men Misr tarixida ansoqdan tortib ko'rilib boqmagan qattiq mo'ldir yog'dirman. Hozir sen odamlaringga o'chiqchilikdagi chorva mollaring va boshqa barliq narsalaringni daldiyaga ilib kirivilishga amr qil. Chunki o'chiqchilikda qilib qolgan odam va hayvonlarning hammasini mo'ldir urib halok qiladi, deydi, degin. Parvardigorning so'ziga ishongan bir qism podsho amaldorlari darhol o'z qullari va chorva mollarini daldiyaga elib kirib oldi. Parvardigorning so'ziga ishonmaganlar bo'lsa, qullari va chorva mollarini tashqirida qo'yiverdi. Parvardigor Musoga: "Sen qo'lingni osmonga qaratib uzat. Butkul Misr zaminidagi insonlar, hayvonlar va barliq o'simliklarning ustiga mo'ldir yog'sin", dedi. Musa tayg'ini osmon qaratib ko'tardi. Parvardigor chaqmoq chaqtirib, guldir mamla yangritib, yer yuziga mo'ldir yog'dirdi. Shuning bilan chaqmoq chiqib, yo'g'on mo'ldirlar to'kilib tushdi. Bu Misr tarixida hozirgacha yuz berib boqmagan eng cho'ng mo'ldir opti edi. Mo'ldir Misr zaminidagi o'chiqchilik tutgan narsalarning hammasini, jumladan odam, hayvon, etizdagi ziroatlar va barliq daraxtlarni vayron qilibdi. Faqat İsroillar yashaydigan Goshen viloyatida mo'ldir yog'madi. Misr podshohi darhol Muso bilan Harunni chaqirtib: "Bu qitim men xatolik o'tkazdim. Men va puhrolarimdan savallik o'tdi. Parvardigor odildir. Parvardigorga men uchun duo qilinglar. Bizga bu hayvatli guldirmamo va mo'ldirlar yetar.
men sizlarning ketishinglarga yo'l qo'yay. Sizlar endi bu yerda tumusanglarmi bo'ladi, dedi. Musa uningga, men bu shahardan chiqishim bilanla qo'limni ko'tarib, Parvardigordan tilab duo qilaman. Bildirmamla shu hamon tinchiydi va mo'ldirmi to'xtaydi. Shu chog'da siz dunyoning Parvardigorga mansub ekanligini bilasiz. Lekin siz va sizning amaldorlaringizning Parvardigor Xudodan texcha qo'rqmayotganliginglar menga ma'lum, dedi. Bu kandirlar chechakligan va arpa bosh tatgan vaqt bo'g'ashqa mo'ldir ularni xarob qildi. Faqat bug'doylarla ziyonga uchramadi. Chunki ular texi bix chiqamagan edi. Musa podshoning yenidan ayrilib, shahardan chiqib, qo'lini ko'tarib Parvardigorga duo qildi. Guldirmamla shu hamon besiqib, mo'ldir yig'ishdan to'xtadi. Yomg'irmi tinchidi. Garchi podsho bu ahvollarni ko'rgan bo'lsa-mu, lekin u yana gunoh sodir qildi. U va uning amaldorlari yanila joyillik qilishdi. Dal Parvardigor burunla Musaga aytgandek, Misr podshoyi joyillik qilib, İsraillarning ketishiga yanila yo'l qo'ymadi. 10-bob. Shuning bilan Parvardigor Musaga, sen Misr podshoyining yeniga bor. Men mo'jizlarni ko'rsatish orqali kuch-qudratimni Misr xalqi orasida davomliq namoyon qilish maqsadi bilan Misr podshoyi va uning amaldorlarini joyillashtirdim. Bu orqali senmi o'z farzandlaring va navilaringga mening Misrliklarni qandoq jazolaganligim va ularning orasida qandoq mo'jizlarni ko'rsatganligimni so'zlab beralaysan. Buning bilan mening Parvardigor ekanligimni bilalaysizlar, dedi. Shunda qilib Musa va Harun Misr podshoyining oldiga berib, uningga, Parvardigor, ya'ni İbroniylar e'tiqod qilib kelgan Xudo, sen mening oldimda zodi qachongacha haqovurlik qilasan? Xalqimning menga ibodat qilishga berishiga yo'l qo'y. Agar yo'l qo'ymaydigan bo'lsang, seni ogohlantirib qo'yayki, men ata sening zimin tavalligingda chekatga paydo qilaman. Chekatkilar to'pi ziminingni qoplaydi. Ularning ko'pligidan yer yuzini ko'rolmay qolasan. Mo'ldirdin aman qolganlarni hatto dalodiki dal daraxtlarni chekatga yeb tugutidi. Ular sening o'rdangni, amaldorlaring va puhrolaringning uylarini to'ldirdi. Bundaq qo'rqinchli ofatni otib o'g'laringni ko'rib boqmagan, deydi, dedi. Va darhol kayniga burilib, Misr podshoyining oldidan chiqib ketdi. Podshoning amaldorlari podshoga, oliylari, bu odamning bizga vayronchilik selishiga qachongacha yo'l qo'ydilar? İsraillarning Parvardigori Xudoga ibodat qilishga, berishiga yo'l qo'ysizlar. Misrning xarob bo'lganligidan xabarlari yo'qmi? dedi. Buning bilan podsho Musa bilan Harunni chaqirtib, ularga, sizlar Parvardigoringlar bo'lgan Xudoga ibodat qilish uchun bosanglar, beringlar. Lekin zodi kimlar bormoqchi? dedi. Musa javoban, qeri yosh, bola-chaqa va qo'y-qollarimizni ilib, hammamiz bormoqchi,
Chunki biz u yerda hech o'tkazib, Parvardigorimizga ibodat qilib, tantana qilamiz, dedi. Podsho ularga: "Men sizlarning xotin, bola-chaqalaringlarni elib berishinglarga haqiqatan yo'l qo'yishim kerak ekanda. Sizlarni Parvardigoringlar o'zi saqlasin. Qaranglar, sizlarning niyatinglarning yomonligini qat'iy yo'l qo'ymayman. Agar sening talab qilganinglar ibodat qilishga berish bo'lsa, undaqda faqat erlarlar bosun, dedi. Shuningdan keyin Musa bilan Harun o'rnidan qo'g'lab chiqarildi. Shuning bilan Parvardigor Musaga: chekatkilar to'pini paydo qilish uchun Misrning hamma tarafiga qo'lingni uzat. Chekatkilar Misr tavasida mo'ldirdan omon kelib, o'sayotganlarning hammasini yeb tugatsin, dedi. Shuning bilan Musa tayig'ini Misrning hamma tarafiga qaratib uzatdi. Parvardigor bir kech kunduz sharq shamolini chiqadi. Tong otganda shamol chekatkilarni elib keldi. Chekatkilar to'pi bilan uchib kelib, butun Misr ziminining u chetidan bu chetigacha hamma yerga qo'ndi. Buncha ko'p chekatga azaldan ko'rilib boqmagan bo'lib, bundan keyinmi ko'rilishi mumkin emas edi. Butun zimin qordab ketdi. Chekatkilar mo'ldirdan omon qolganlarning hammasini, ya'ni o'simliklarni va dal-daraxtlarning ustidagi mevalarni yeb tugatdi. Butun Misr tavasidagi ipsizlarda va dal-daraxtlarda yeshillikdan asarmu qolmadi. Shunga podsho darhol Musa bilan Harunni chaqirtib: sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Xudo oldida ham sizlarning oldinglarda gunohkorman. Endi yana birli qitim menga kengchilik qilib, Parvardigoringlar Xudodan Misrliklarni bu ajallik ofatdan qutqizg'aysan deb talab qilg'aysizlar, dedi. Buning bilan Musa podshoning yenidan chiqib, Parvardigorga duo qildi. Parvardigor sharq shamolini qattiq g'arb bo'rniga aylantirib, chekatkilarni Qizil dengizga uchirib ketdi. Misr diyorida bir donumu chekatki qolmadi. Lekin Parvardigor podshoni yanila joyil qilg'ashqa, u Isroillarning chegirdan chiqib ketishiga yanila yo'l qo'ymadi. Ondan Parvardigor Musaga: sen qo'lingni osmonga ko'ta. Butun Misrni zulmat, qorong'ulik qoplaydi, dedi. Musa qo'lini osmonga ko'tardi. Butun mamlakatni 3 kun zulmat, qorong'ulik bosdi. Bu chaqda Misrliklar bir-birini ko'rolmadi. Uydanmi taloga chiqolmadi. Lekin İsraillar yaşaydigan yerler bo'lsa, yo'riqtudi. Podsho Musoni chaqirtib: sizlar berib, Parvardigoringlarga ibodatinglarni qilinglar. Hatto xotin, bola chaqlaringlarni elib bosanglar bo'ladi. Lekin kala, qo'y, o'shkiringlar bu yerda qilish kerak, dedi. Musa javoban: yo'q, siz cho'qim bizning qurvolliq va ko'ydirma qurvolliqqa ishlatadigan mollarimizni elib berishimizga ijozat berishingiz lozim. Biz chorva mollarimizni elib berishimiz kerak. Hatto biror tuyoqnimi bu yerda qoldirmaymiz. Biz Parvardigorga ataydigan qurvolliqni o'z mollarimiz ichidan tolishimiz kerak. U yerga bormoqcha Parvardigorimiz Xudoga qaysi molni qurbollik qilishni bilmaymiz, dedi. Parvardigor Misr podshoyini joylashtirg'ashqa,
u İsraillarni yanıla qo'yib bermidi. Podsho Musoga: "Ko'zimdan yo'qol. Seni ikkinchi ko'zim ko'misin. Yana ko'ringuchi bo'lsang, jiningni olaman", dedi. Musa uningga: "Aytqiningiz kelsin. Menmi sizni ikkinchi ko'mayman", dedi. 11-bob. Parvardigor burun Musoga mundaq degan edi: "Men Misr podshoyiga va uning puhrolariga eng oxirgi ofatni tushiraman. Shuning bilan u sizlarni jazman qo'yib beridi. Amaliyotda u sizlardan tal to'kis qutulish uchun sizlarni u yerdan qo'g'lab chiqirdi. Endi sen berib İsraillarga aytqin. Ular Misrlik xo'shlininkiga kirib, ularning oltin kumush, zinat buyumlarini so'rab olsin." Parvardigor Misrliklarni İsraillarni yaqin ko'radigan qilgan edi. Podshoning amaldorlari va puhrolarini Musoni ulug' odam deb hurmatlaydigan qilgan edi. Shuning bilan Musa Misr podshoyiga: "Parvardigor, bugun tun yerimida men Misrning hamma yerini keziman. Shu vaqtda taxti o'tagan podshoning tunchisidan tortib, toki eng arzimas didakning tunchisigacha bo'lgan Misrliklarning tunchi o'g'illari hammasi, shundoqla tunchi tug'ilgan mollarmu o'lidi. Shu chog'da butun Misrda almisoqdan ko'rilmagan va bundan keyinmi ko'rilmaydigan qattiq yig'izor bo'ludi. Lekin İsraillarga yoki ularning mol-varonlariga hatto ishitmu qavab qo'ymaydi", deydi. Ayni shu chog'da sizlar Parvardigorning Misrliklar bilan İsraillarni farqlantiradiganligini bilasizlar. Oxirda amaldorlaringning hammasi oldimga kelib egilib, mening xalqim İsraillarni bu yerni elib ketishimni talab qiladi. Mana shu chog'da men bu yerdan ayrilaman", dedi. Ondan Misr podshoyining oldidan darg'azab bilan chiqib ketdi. Parvardigor Musoga: "Misr podshoyi sening so'zingni davomliq rad qilaverdi. Shundoq qilib, men Misrda texmi ko'p mo'jizalarni ko'stalayman", degan edi. Muso bilan Harun podsho oldida mana shundoq nurg'un mo'jizalarni ko'rsatgan bo'lsa-mu, lekin Parvardigor podshoni joyillashtirganligi uchun u İsraillarning chegaradan chiqib ketishiga yo'l qo'ymagan edi. 12-bob. Parvardigor Misrda Muso bilan Harunga mundaq dedi: "Hozirdan tortib bu oy sizlar İsroil xalqi uchun yilning birinchi oyi bo'lsin. Sizlar mening mo'ni yo'l yo'riqlarimni butun İsroil xalqiga o'gitinglar. Mushu oyning 10-kuni har bir oilaning oila boshlig'i o'z oilasi uchun Xudoga qurbonlik qilishga bir qo'y yoki o'shga tayyorlasin. Agar oilasida odam oz bo'lib, bir molni yeb bo'lolmasa, uni qo'shnisi bilan birlashib qurbonlik qilib, go'shtini odam soni va iste'mol miqdoriga qarab taqsim qismi bo'ladi. Lekin qurbonlikqa ishlatilgan mol bir yoshlik ayibsiz qo'shqar yoki teka bo'lishi kerak. Bütün İsrail oilalari tanlangan molni mushu oyning 14-kunigacha yaxshi saqlab, shu kuni kechda so'ysin. Ondan uning qinidan bir oz elib, mol yeyilgan uyning ishigining beshi va keshigiga surkab qo'ysin. Shu kechisi
go'shtni kavob qilib, ochiq chuchuk ko'ktat va petir non bilan yesin. Go'shtni xom peti yoki suda pishirib yemay, bütün malni beshdan tuyig'icha ich bog'ri bilan qo'shib, kavob qilib yesin. Eshib qolganini ertasiga qoldirmay, shu kechila ko'ydirib etsin. Go'shtni yegan vaqtinglarda xuddi safarga tayyorlangandek belinglarni ching bog'lab, cho'ringlarni kiyib, qo'linglarga hasanglarni tutib, chopsan yangla. Bu Parvardigor o'tib ketadigan kechidir. U kechisi men bütün Misrni kezib, mayli odam yoki molning bo'lsin, tunchi akaklarining hammasini o'ltirman. Misrning barliq ilohlarining ustidan hukm qilaman. Chunki men Parvardigordurman. Ishik keshaklaridagi qon sizlar turadigan o'ylarning belgisi. Men bu qonlarni ko'g'inimda o'ylaringlarga kirmay o'tib ketaman. Misrliklarni jazolagan vaqtimda sizlarga hech qanday ziyon zahmat yetmaydi. Parvardigor mundaq dedi: sizlar bu kunni xotirlab, har yili mushu kunda Parvardigor uchun heyt o'tkazinglar. Bu sizlarning mangulik urfi odatinglar bo'lsin. 7 kunlik heyt mezgilida petir non yanglar. Heytning birinchi kunila o'ylinglardagi xemeturishni tashlab etinglar. Chunki bu 7 kun ichida xemir turuch aralashtirilgan har qanday yemeklikni yegan odam İsraillar qatoridan chiqarib etildi. Heytning birinchi va 7-chi kunlari bir yerga jam bo'lib ibodat qilinglar. Bu 2 kunda yemeklik tayyorlashdan boshqa hech qanday ish qilmanglar. Petirnan heyti o'tkazib turinglar. Chunki men mushu kuni sizlarning har qaysi qabillaringlarni to'p-to'pi bilan Misrdan elib chiqaman. Petirnan heytini o'tkazish sizlarning mangulik urfi odatinglar bo'lsin. Her yili 1-oyning 14-kuni kashqurundan boshlab 21-kuni kashqurungacha petirnan yangla. Bu 7 kun ichida o'ylaringlarda xemir turuch bo'lmasin. Xemir turuch aralashtirilganligi har qanday yemeklikni yegan kishi, mayli bu yurtning odami yoki yoqqa yurtliq bo'lsin, mening xalqim qatordan chiqarib etildi. Qayerda bo'lishinglardan qat'iy nazar, xemir turuch aralashtirilgan har qanday yemeklikni yemay, petir non yangla. Musa bütün İsraillarning oqsoqollarini chaqirib, ularga mundaq dedi: Her bir oila birdan mal tanlab, uni o'tib ketish heytining meli süptida so'ysun. Qo'llarga bir tutam lipak gul elib, dostiki qurbanlik qilingan malning qiyniga chilab, uni ishlarining beshi va keshigiga surksun. Etsi etgangicha hech kim ishdan chiqmasin. Chunki Parvardigor Misrliklarni halok qilish uchun bu zaminni kezidi. U ishik beshi va keshigidagi qonni ko'ginida xarob qilg'uchi farishtaning o'ylinglarga kirib, sizlarni o'ltirishiga yo'l qo'ymaydi. Sizlar va avlodlaringlar bu qoidaga mangu amal qilinglar. Bu sizlarning mangulik urfi odatinglar bo'lsin. Sizlar Parvardigor berishga va'da qilgan ziminga bog'ininglardimi? Bu heyt murosimiga amal qilinglar. Agar
farzandlaringlar sizlardan bu qandoq murosim deb so'rasa, sizlar bu o'tib ketish kunini xotirlash uchun Parvardigorga otilib qilingan qurbonlik murosimidir. Chunki Parvardigor Misrda Misrliklarning jinini olgan kechida u biz Isroillarning o'ylaridan o'tib ketib, oylarimizni saqlab qolgan denglar. İsraillar bu so'zlarni anglab, boshlarini egib, Xudoga sajda qilishdi. Onda ular berib, Parvardigorning Musa bilan Harunga qilgan amri bo'yicha ish ko'rdi. Shu kuni yerim kechida Parvardigor taxti o'ltag'an podshoning tunchisidan tortib toki eng arzimas zindondagi mahbuslarning tunchisi bo'lgan Misrlarning tunji o'g'illarining hammasining jinini oldi. Shundaqla tunji tug'ilgan mollarni o'ltirdi. U kecha Misr podshohi, uning amaldorlari va butun mamlakat puhrolari o'rnidan turib, qattiq yig'izor qilishdi. Chunki odam o'lmagan birmu oila yo'q edi. U kecha Misr podshohi Musa bilan Harunni chaqirtib ularga, darhol ketinglar. Sizlar hamma Isroillarni boshlab yurtimdan tez chiqib ketinglar. Talvinglar bo'yicha berib, Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Kala, qo'y, o'shkiringlarni erib ketinglar. Mang'imi xayrlik duo qilib qo'yinglar, dedi. Misrliklar Isroillarni o'z yurtidan chopsan ketishga oldiratdi. Ular, sizlar chiqib ketmasanglar, biz o'lib tugaydikanmiz, deyishdi. Shuning bilan Isroillar Petir xemirlarni tanglarga selib, kiyim-kechaklari bilan yo'gab, mursiga qo'yib, elib minishdi. Ular yana Musoning topilg'ini bo'yicha Misrliklardan oltin, kumush, zinat buyumlar va kiyim-kechaklarni so'rab elishdi. Parvardigor Misrliklarni Isroillarni yaqin ko'rdigan qilib qo'ygan edi. Shunga ular Misrliklardan nemi so'rsa, shuni berdi. Shunda qilib Isroillar Misrliklarning boyliklarini elib ketdi. Isroillar Ramis shahridan Sukkot shahriga qarab piyoda yo'lga chiqqanida, ayollar bilan bolalarni hisobga olmaganda faqat erlarlar 600 ming kishi edi. Ko'pligan yot qabilalarmu ularga qo'shilib, nurg'un qol qo'ylarni elib billa mengishdi. Ular Misrdan elib kelgan xemirlardan petirnon qildi. Chunki ular Misrdan tez chiqib ketishga majbur bo'lg'ashqa, xemir ko'ptirib, yemaklik tayyorlashga ulgurolmagan edi. Isroillar Misrda jami 430 yil turdi. Dal 430 yil to'shqan kuni Parvardigorning xalqi, Isroillarning har qaysi qabilalari Misrdan chiqdi. Shu kuni kechida Parvardigor o'zi ularni Misrdan muhofizat qilib elib chiqqan edi. Shunga Isroillar bu kechini Parvardigorga atab, avloddan avlodgacha har yili xotirlaydigan bo'ldi. Parvardigor burun Musa bilan Harunga mundaq degan edi. O'tib ketish hayitining qoida tuzumlari mo'nulardan iborat. O'tib ketish hayitining qurbonlik go'shini yot qabilaliklar yemisun. Lekin o'zinglar setib olgan ham xatni qildirgan qullar yesa bo'ladi. Uyinglarda vaqtliq turayotgan yotlar va chakarlar uni yesa bo'lmaydi. Qo'yning go'shi tashqariga elib chiqilmay, uyning ichidala yeyilsin.
qo'yning bir toz suyugi mu sundirilmasin. Bütün İsrail xalqi bu qoida tuzumlarga rioya qilsin. Agar oranglarda o'ltiradigan yot qabiliklar Parvardigorga ibodat qilay deb bu hitni o'tkazishni xohlasa, oldi bilan o'z oilasidagi bütün erlarni xatna qildirsin. Shunda qilganda ular İsraillarga o'xshash bu hitni o'tkazalaydi. Lekin xatni qilmaganlar qo'yning go'shini yemisin. Mayli İsraillar bo'lsin, mayli İsraillar orasida o'ltiradigan yot qabilaliklar bo'lsin, hammasi mana shu qoida tuzumlarga amal qilishi lozim. İsraillar Parvardigorning Musa bilan Harunga buyurgan qoida tuzumlariga amal qildi. Parvardigor mana shu kuni İsraillarning har qaysi qabilalarini Misrdan elib chiqdi. 13-bob. Parvardigor burun Musaga: "Sizlar tunji o'g'linglarni va tunji tug'ilgan erkak molni menga atanglar. Chunki İsraillarning tunji o'g'illari va tunji tug'ilgan erkak mollari menga mansubdir" degan edi. Musa İsrail xalqiga mundaq dedi: "Bu kunni esinglarda ching tutinglar. Chunki bu kun sizlar qulluqda yashagan Misr ziminidan yo'lga chiqqan kun. Bu kun Parvardigor zo'r qudrati bilan sizlarni u yerni elib chiqqan kundir. Shunga sizlar har yili bu kuni xemir turush aralashtirilgan har qanday yemeklikni yemanglar. Sizlar Misrdan yo'lga chiqqan bu kun ziroatlar bix chiqargan bosh bahordagi bir kundir. Parvardigor sizlarni Qanonlar, Xitlar, Amorlar, Hivilar va Yabuslarning ziminlariga ilib borgandan keyin sizlar har yili mushu vaqtda bu kunni muboraklab hit o'tkazinglar. Chunki sut va hasal iqib turadigan bu munbat ziminni Parvardigor sizlarga berdiganligi to'g'risida ajdodlaringlarga qasam bergan. Hit mezgilda 7 kungacha petirnon yanglar. 7-chi kuni Parvardigor uchun alohida ibodat murosimi o'tkazinglar. Bu 7 kun ichida petirnon yanglar. Aranglarda hatto zimin tavalliginglardimu ximi turish bo'lmasin. Hit kunlari sizlar farzandlaringlarga bu hitning sizlarning Misrdan ayrilgan vaqtinglarda Parvardigor ko'rsatgan bütün mo'jizlarni eslash uchun o'tkazildiganligini tushundiringlar. Parvardigorning yo'l yo'riqlarini hamisha ig'izdan tushunmasliginglar uchun bu hit xuddi qo'linglarga yoki peshonanglarga chekib qo'yilgan belgudek sizlarga asıltib turadi. Chunki Parvardigor zo'r qudrati bilan sizlarni Misrdan elib chiqdi. Shunga sizlar har yili men belgilgan mushu vaqtda bu hitni o'tkazinglar. Parvardigor sizlarga va sizlarning ajdodlaringlarga va'da qilganidek, u sizlarni qanonliqlarning ziminiga elib kelib, u ya'ni sizlarga taqdim qilgandan keyin sizlar tunchi tug'ilganni Parvardigorga atishinglar lozim. Bütün tunji o'g'il va chorva mollarning tunjisi Parvardigorga mansub bo'lsin. Sizlar tunchi erkak taqayning o'rniga qo'y qurbanlik qilsanglarmi bo'ladi. Agar unda qilsanglar, taqayning bo'ynini sundirib qurbanlik qilinglar. Lekin tunchi o'g'illaringlarni cho'qim badal berib qaytirib elinglar. Kelgusida o'g'illaringlar
Buning ma'nosi nima? deb so'rasa, sizlar Parvardigor zo'r qudrati bilan bizni Misrdagi qulluqdan qutuldirib chiqqan. Bu chaqda Misr podshoyi johillik qilib bizni chegirdan chiqarmagan edi. Shunga Parvardigor Misrliklarning tunji o'g'illarini va hayvonlarning tunji erkak bolalarini halok qildi. Shu sababdan biz bütün chorva mollarimizning tunji erkak bolalarini Parvardigorga atab qurbonlik qilamiz. Biroq tunji o'g'illarimizni badal berib qaytarib olamiz. Bizning bu qoidaga amal qilishimiz xuddi qo'limizga yoki peshonamizga chekib qo'yilgan belga ma'lum narsani bizga eslatib turganga o'xshash, bizningmi Parvardigorning zo'r qudrati bilan bizni Misrdan elib chiqqanligini eslab turishimiz uchundir, deb javob beringlar. Misr podshoyi Isroillarni qo'yib bergan vaqtda, garchi ularning Filistinliklar zimini bilan mingishi mazgilga yaqin bo'lsa-mu, Xudo ularni u yo'lga boshlamadi. Chunki Xudo xalqim jangga uchrab qolsa, balkim pushaymon qilib, Misrga qaytib ketishi mumkin, deb o'ylagan edi. Shuning uchun Xudo ularni yiroq yo'l bilan cho'ldan o'tkazib, Qizil dengiz tarafga boshlab mangdi. İsraillar Misrdan chiqqanda qurollanib, jangga tayyor bo'lib mangan edi. Musa Yusufning jasad suygunimi elib mangdi. Chunki Yusuf o'z qon qarindoshlari bo'lgan İsrailning o'g'illari oldida Xudo sizlarni cho'qim qutqizdi. Shu chog'da sizlar cho'qim mening jasad suyugimni billa elib ketinglar, deb ularni qasam qildirgan edi. İsraillar Sukkot shahridan chiqib, cho'lning bo'yidagi Atom degan yerda chedirlarni tikdi. Parvardigor kunduzi bulut tuvriga orqaliq ularga yo'l boshilsa, kechisi o't tuvriga orqaliq ularning yo'lini yoritdi. Shunda qilib ular kech kunduz mangalaydigan bo'ldi. Parvardigor kunduzi bulut tuvrigini, kechisi o't tuvrigini xalqdan ayirib etmedi. 14-bob. Parvardigor Musaga, sen İsraillarga aytqin, ular kayniga burilib, Migdol shahri bilan dengiz oralig'idagi Pi-Hahirot degan yerning yanida qo'nib, chedirlarini Bahal Safonga qaritib, dengiz bo'yida tiksun. Buning bilan Misr podshoyi İsraillar aylanib yurib, oxir yo'ldan odishib, cho'lda qamilib qoldi, deb o'ylasin. Men uni joyillashtirman. Shuning bilan u sizlarning kayninglardan qo'g'laydi. U chaqda men Misr podshoyi bilan uning qo'shinini yengimanda, hamma odam mening qanchalik ulug'lig'imni biladi. Misrliklarmi mening Parvardigor ekanligimni to'nib yetidi, dedi. İsraillar Xudoning buyrug'ini bo'yicha u yerda chedirlarini tikdi. Misr podshoyi İsraillar qochib ketdi degan xabarni anglab, amaldorlari bilan billa qarorini o'zgartib, biz nima uchun shuncha ahmoqlik qildik? Biz İsraillarning qochib ketishiga yo'l qo'yib, nurg'un quldan mahrum qopdik, deyishdi. Shuning bilan Misr podshoyi shohona jang harvasini tayyor qildirib, qo'shinini boshlab yo'lga chiqdi. Misrdagi barliq jang harvulardan sirt u yana tanlangan 600 jang harvusini elib mangdi. Har bir jang harvusining lashkar boshlig'i bor edi. Parvardigor Misr podshoyini joyillashtirdi.
Buning bilan podshoh Misrdan zafar bilan chiqib ketayotgan Isroillarning kaynidan qo'g'lidi. Misr qo'shini jumladan jang harvulari, otliq lashkarlar va piyoda lashkarlar Isroillarni toki Qizil dengiz bo'yidagi ular chidil qurgan joygacha to'xtamay qo'g'lab bordi. U yer Pi-Hahirotning yinida bo'lib, Bahal Safonning qarshi tarafida edi. İsraillar Misr podshoyi va uning qo'shinining ularni qo'g'lab kelganligini ko'rish bilan intayin qo'rqib, Parvardigorga faryod qildi. Ular Musoga: "Bizni Misrdan bu yerga elib kelganingiz nemisi? Bizni cho'l bayovonda o'lsin demoqchimisiz? Hajava, Misrda biz yotqida go'rmu tepilmasmidi? O'z vaqtida biz sizga bo'ldi qiling, Misrda qul bo'lsaq bo'layli demaganmidik? Qul bo'lish hamon cho'lda o'lgandan yaxshi emasmidi?" deyishdi. Biroq Musa ularga: "Qo'rqmanglar, tavranmanglar. Bugun sizlar Parvardigorning seni qanday qutqizganligini ko'rsizlar. Sizlar bugun ko'rgan misrliklarni ikkinchi ko'maysizlar. Parvardigor sizlar uchun jang qiladi. Sizlar shukringlar," deb javob qaytardi. Parvardigor Musoga: "Menga yelinma, Isroillarga meninglar deb buyurg'in. Ondan toyig'ingni dengizga qartib shiltig'in. Shundaqda dengiz suyi ikkiga bo'linadi-da, Isroillar quruq yerdan mengib o'talaydi. Men Misrliklarni joylashtirman. Shuning bilan ular sizlarning oqonlardan qo'g'laydi. Buning bilan men Misr podshoyi, uning lashkarlari, jang harvulari va otliq lashkarlari ustidan g'alaba qilaman. Shunda qilib, hamma odam mening qanchalik ulug'lig'imni biladi. Men ularni mag'lub qilganimda, ular mening Parvardigor ekanligimni biladi," dedi. İsraillarning oldida yo'l boshlab mengayotgan Xudoning farishtasi endi ularning kayniga o'tdi. Bulut turigimu kayniga o'tib, Misrliklar bilan Isroillarning o'ttirsiga berib to'xtadi. Bulut Misrliklarga qorong'ulik tushadi, lekin Isroillarni yo'ritdi. Shunga Misr qo'shini Isroillarga kechicha yaqin kelolmadi. Musa dengizga qo'lini shiltidi. Parvardigor bir kecha qattiq sharq shamoli chiqarib, dengiz suyini kayniga yondirdi. Dengiz suyi ikkiga bo'linib, quruqlik paydo bo'ldi. Isroillar dengiz o'tirsidagi quruqlikdan mengib, dengizdan o'tdi. Sular egiz tomda ko'tarilgan holda ularning ikki tarafida turadi. Misrliklar jumladan podshoning jang harvulari va otliq lashkarlari ularni qo'g'lab, dengizdagi quruq yo'lga kirdi. Tong suzilay deganda, Parvardigor o't va bulut turiga ichidan Misr qo'shiniga qarab, ularni qalaymqon qilib etdi. Ularning jang harvularining shoxlari tushib kelib, ular davomliq mengishqa amalsiz qoldi. Misrliklar: "Parvardigor Isroillarga yordam qilib, bizni mag'lub qildi. Tez qochayli," deyishdi. Parvardigor Musoga: "Dengizga qo'lingni uzat. Bo'lingan suv asliga kelsin." Misrliklar va ularning jang harvulari, otliq lashkarlari suvga g'arq bo'lsin, dedi. Bu tong otgan vaqt bo'lib, Musa qo'lini dengizga qartib shiltidi. Buning bilan suv yana asliga qaytdi. Misrliklar ikki tarafdan kelayotgan suvning ichidan qochdi.
Lekin Parvardigor ularni dengizda halok qilib etdi. Dengiz suyi asliga qaytib, İsraillarni qo'g'ilgan bütün jang harvulari, otliq lashkarlar va bütün Misr qo'shinlarining birini qoldurmay g'arq qilib etdi. Lekin İsraillar quruq joy bilan dengizdan o'tganda suv xuddi ikki tomdek ko'tarilib, ikki tarafga bo'lindi. İsraillar dengiz bo'yida Misrliklarning jasadlarini ko'rganida Parvardigorning o'zlarini ularning qo'ldan qutqizganligini bildi. İsraillar Parvardigorning zo'r qudrati bilan Misrliklarni mag'lub qilganligini ko'rib, Parvardigordan qo'rqdi va uningga ishondi. Uning xizmatkori bo'lgan Musoga ishondi. 15-bob. Shu chaqda Muso bilan İsraillar Parvardigorni madhiyalab, mundoq naqshi etdi. Parvardigorga hamd sano aytman, chunki u shonliq g'alaba quchdi, jang harvulari va otliqlarni dengizga g'arq qildi. Parvardigor, mening qudratim, mening naqsham, u meni qutuldirdi. U mening xudoyimdir, shunga maqtayman uni. U otam ibodat qilgan xudodir, shunga madhiylayman uni. Parvardigor jangchidir, manku bor bo'lg'uchi, uning nomi. Dengizga g'arq qildi u Misr qo'shuni ham jang harvularini, Qizil dengizga g'arq qildi u ularning oliy lashkar boshliqlarini. Cho'nqur dengiz yutdi ularni, ular toshdek dengizga cho'kdi. Sening o'ng qo'ling ey Parvardigor qudratda kamal topdi, shunga sen ey Parvardigor tarmor qilding raqibingni. Cheksiz haybiting yer bilan yakson qildi, sana qarshi chiqqanlarni qahar g'azabing somondek o'rtidi ularni. Kuchlik tinig'ingdan sular tomdak tiklanib, dengiz tegi quruqliqqa aylandi. Dushman ularni qo'g'lab tutaman deb jar soldi. Mol mulkini o'lji elib, qilishlab, yo'qtib, dardimni olaman dedi. Biroq u chog'da sen bo'ron chiqirib, dengizga g'arq qilding ularni. Ular go'yo qo'g'ishundek suning tegiga cho'kdi. Ey Parvardigor, olamda neda bo'lsin sendek bir iloh, kimdi bo'lsin sendikidek hayvat, ulug' shon sharaf, kimmi sana o'xshash ko'rsatalsin mo'jiza karomat. O'ng qo'lingni so'zg'an eding, zimin yutdi raqibingni, mehring bilan yetaklaysan qutuldirgan xalqingni, muqaddas makoningga boshlab kelasan qudrating bilan ularni. Bularni anglasa titrak basar jimi olamni, vahimi basar Filistin xalqini. Edomning amirlari qo'rqishib ketar, Moabning botirlarini ham titrak basar. Qononliqlarmu vahimiga tushar, ularga dahshat, vahima tushar. Ko'ginida ey Parvardigor, zo'r qudratingni, qulluqdan qutqizgan xalqing,
o'tib bo'lg'icha ula oldidan ula tingirqab turishib qola. Boshlab kelib ularni o'z teg'inga, u yerda ularni ko'chat qilib yetishtirarsan. Sen Parvardigor tanlagan makondur u muqaddas turalg'uni u yerda salarsan. Abadil abad podsho bo'g'aysan, ey Parvardigor. Misrning jang harvolari va otliq lashkarlari dengizdagi quruq yo'lga kirganda, Parvardigor dengiz suyini birlashtirib, ularni suvga g'arq qilayotgan edi. Biroq İsraillar bo'lsa, dengizning o'ttirsidagi quruq yerdan menib, dengizdan o'tib ketgan edi. Harunning hadisi Maryam payg'ambar qo'liga dop tutgan edi. Nurg'un ayollarmu uning bilan billa dop chelib usul o'ynashdi. Maryam Xudoni matiylab, ularga mundoq naqsh etib berdi. Parvardigorga ham sana bo'lg'ay, chunki u shonliq g'alaba qushdi. Jang harvulari va otliqlarni dengizga g'arq qildi. Keyin Musa İsraillarni Qizil dengizdan boshlab Shur cho'liga erib keldi. Ular cho'lda uda 3 kun menib, su topolmay, oxir Maroqqa yetib keldi. U yaning suyi ochiq bo'lib, ishkili bo'lmaydi. Shunga u yer Maroq, ya'ni ochiq deb ataldi. Xaloyiq Musodan "Nima ichimiz?" deb uningga norozilik bildirdi. Musa Parvardigorga yelinib talab qilgan edi. Parvardigor uningga bir shoxni ko'rsatdi. U shoxni suvga tashlagan edi. Ochiq suv ichkili bo'ladigan tatliq suvga aylandi. Parvardigor ularni sinash uchun u yerda ularga o'z talab va shartlarini e'lon qildi. Parvardigor: "Agar sizlar Parvardigor Xudo bo'lgan mening so'zimga quloq selib, mening nazarimdagi durust ishlarni qilib, mening amr farmonlarimga to'liq amal qilsanglar, u chaqda men Misrliklarga keltirgan kasallarni sizlarga keltirmayman. Men sizlarga shifolik beradigan Parvardigordurman" dedi. Ondan keyin ular Elim degan yerga yetib keldi. U yerda 12 buloq, 74 xorma darg'i bor edi. Shunga ular suv bo'yida chedirlarni tikdi. 16-bob. Bütün İsraillar Elim degan yerdan yurib ketdi. Ular Misrdan ayrilib, bir yerim oydan keyin Elim bilan Sinay teg'ining orliqidagi Sin cho'liga yetib bordi. Cho'lda ular Musa bilan Harunga norozilik bildirib, ularga "Parvardigor bizni Misrda o'tirayotgan bo'lsa-mu bo'lar ekan. U yerda hech bo'lmaganda qozonni cho'rdab o'ltirib, go'sht va boshqa yemeklarni to'yg'idek yeydik. Lekin sizlar bizni cho'lga elib kelib, bu yerda ochliqdan o'ltirmoqchi bo'lyapsizlar" deyishdi. Buning bilan Parvardigor Musaga: "Men osmondan yemekni yog'dirman. İsraillar her kuni chiqib, shu kunlik o'zig'ini yig'ib olsin. Bu orqali men ularni sinab, ularning yo'l yo'riqlarimga itoat qilganligiga qarayman. Her haftaning 6-kuni kelganda ular 2 kunlik o'zig'ini yig'ib olsin" dedi. Shunga Musa bilan Harun İsraillarga: "Bugun kecha sizlarni Misrdan ilib chiquvchining Parvardigor ekanligini bilasizlar. Atiganda Parvardigorning ulug'ligini ko'rsizlar. Ranjganliginglar uning qulig'iga yetdi. Sizlarning noroziliginglar uningga qartilgandir. Bizga qarshi norozilik bildirgudek
biz kim edik? Parvardigor kashda sizlarga go'sht berdi. Aytganda sizlarni to'yg'idak non bilan ta'minlaydi. Chunki u sizlarning ranjiganliginglarni angladi. Sizlarning bizdan ranjiganinglar amaliyotda Parvardigordan ranjiganliginglardir, dedi. Ondan Musa Harunga, sen berib, bütün haloyiqqa Parvardigorning oldiga yig'ilinglar. Chunki u sizlarning noroziliginglarni angladi, degin, dedi. Harun bütün haloyiqqa gap qilayotgan vaqtida ular cho'likka qarab edi. Parvardigorning parlaq nurining bulutlar orasida javlon qilib turganligini ko'rdi. Shu chog'da Parvardigor Musaga mundoq dedi: Men İsraillarning ranjiganligini angladim. Sen ularga Xudo kashqurun go'sht etganda to'yg'udak non yeysizlar. Buning bilan sizlar mening Parvardigoringlar Xudo ekanligimni bilasizlar, dedi. Degin. Kashqurun son sanoqsiz bo'dini uchib kelib, bütün qarorgohni qopladi. Etsi saharda qarorgohning atrofidagi yer yuziga shabnam tushgan edi. Shabnam parlangandan keyin cho'llikning yer yuzida neppiz bir qavat qirodak narsa ko'rindi. İsraillar buning nima ekanligini bilisholmay bir-biridan bu nemidu deb so'rashdi. Musa ularga, bu bo'lsa Parvardigor sizlarga ato qilgan yemaklik. Parvardigor har biringlarni o'z ehtiyojiga qarab, har bir oila kishi beshiga 2 qochidan yig'ib olsin deb buyurgan, dedi. İsraillar Xudoning amri bo'yicha ish ko'rdi. Ba'zilar ko'proq yig'ib oldi, ba'zilar ozroq yig'ib oldi. Ko'proq qiro yig'ib olganlarning eshib qolmadi, oz yig'ib olganlarning kemib qolmadi. Hammalarning yig'ib olgani o'z ehtiyojiga dalmudal edi. Musa ularga, yemaklikni 2-chi kuniga oshirib qo'yishga ruxsat yo'q, dedi. Lekin ba'zilar Musoning so'zini anglamay, etganga biroz oshirib qo'ydi. Biroq oshirib qo'yilgan yemaklikning hammasi qurutlab, sesib ketdi. Shuning bilan Musa ularga xafa bo'ldi. Hamma odam har kuni etganga chiqib, o'ziga ehtiyojli yemaklik yig'ib oladi. Chunki kun qizg'an vaqtda yemaklik erib ketadi. 6-chi kuni ular bir hassa otiq, ya'ni har kishi 4 qochidan yemaklik yig'ib oldi. Xalq ichidagi oqsoqollar bu ishni Musoga ma'lum qildi. Musa ularga, Parvardigor ata dam ilish kuni. Bu kun Parvardigorga otilish kerak. Bugun o'tni qoqlab va suvda qaynatib pishiradiganlaringlarni xohlinglarcha pishiringlar. Eshib qolganini atiga qoldiringlar deb buyurgan, dedi. Ular Musoning topshirig'i bo'yicha eshib qolgan yemaklarni 2-chi kuniga qoldirganida qurutlabmi ketmadi, sesibmi qolmadi. Musa ularga, bugun mushu yemaklarni yanglar. Chunki Parvardigorga otiladigan dam ilish kunida sizlar yedin hech qanday yemaklik topolmaysizlar. Sizlar cho'qim 6 kun ichida yemaklik yig'ib olinglar. 7-chi kuni dam ilish kuni bo'lib, bu kuni hech narsa topolmaysizlar, dedi. 7-chi kuni ba'zilar yanıla yemaklik yiqqili chiqqan edi. Lekin ular hech narsa topolmadi. Parvardigor Musoga, bu xalq heligicha mening amr farmonlarimni rad qilyapti. Esinglarda tutinglarki, men bo'lsam Parvardigor turman. Men sizlarga dam ilish kuni
ato qildim. Shu sababdan 6 kuni sizlarga 2 kunlik yemaklik berdim. 7 kuni hamma odam sirtqa chiqmay, uyda o'ltirsin, dedi. Shunga İsraillar 7 kuni ish qilmay dam ilishdi. İsraillar bu yemeklikni manna deb atadi. U osh ko'kining urug'iga o'xshash oq ranglik bo'lib, ta'mi asal qo'shilgan nonga o'xshaydi. Musa ularga: Parvardigor bizga avlodlaringlarning mening sizlarni Misrdan elib chiqib, cho'l bayovonda yemeklik bilan ta'minlaganligimni bilishi uchun mannadan 2 qacha saqlab qo'yinglar degan, dedi. Va Harunga: bir komzakka 2 qoch kagudak manni elib, avlodlarimizga saqlab qo'yish uchun uni Parvardigorning huzurida qo'yib qo'yg'in, dedi. Vaqti kelganda Harun Parvardigorning Musoga tushirgan amri bo'yicha komzakni ahdi sandig'ining ichiga farzlar yozilgan tosh taqlarning oldiga qo'yib saqlab qo'ydi. İsraillar toki terilg'i yeri bor bo'lgan Qanon zeminiga berib o'ltiroqlashguncha jami 40 yil manna yedi. Ayni zamonda o'lcham qachisining sig'imi 20 litr narsa patqidak edi. 17-bob. İsrail xalqi Sin cho'ldan chiqib, Parvardigorning yo'l yo'rig'i bilan qadam safar qilib, Rafidimda qo'ndi. Biroq u yerda suv yo'q edi. Shunga ular yana Musodan ranjib, bizga ishkili suv bergaysiz, dedi. Musa ularga: sizlar nemishqa ranjiysizlar? Nemishqa Parvardigorni sinaysizlar? dedi. Lekin xaloyiq intayin ustab ketgachga Musoga davomliq norozilik bildirib, bizni Misrdan zodin nemishqa elib chiqdingiz? Siz bizni, bollarimizni va chorva mollarimizni usuzlikdan o'tmoqchimi? dedi. Shuning bilan Musa Parvardigorga yelinib, xaloyiqni qandoq qilay? Ular meni chalni kesak qilib o'ltirdigan yagiyatdi, dedi. Parvardigor Musoga: sen İsraillarning oqsoqollaridan bir nechasini elib, xalq oldidan o't. Qo'lingga Nil daryosiga urgan tayoqni elib ol. Men sening oldingda Sinay teg'diki bir uyul toshning ustida turman. Sen uyul toshni urguningda sizlarga ishkili suv chiqidi, dedi. Musa İsrail oqsoqollarining oldida shunday qilganda suv etilib chiqdi. Musa u ya'ni Massa va Mariba, ya'ni sinash va ranjish deb otidi. Chunki İsraillar u yerda ranjib, Parvardigorni sinamoqchi bo'lgan edi. Ular: Parvardigor zodi oramizda bormi yo'q deyishgan edi. Amaleklar Rafidimga kelib, İsraillarga hujum qildi. Musa Yashuga: sen ati Amaleklar bilan jang qilish uchun odam tanlig'in. Men bo'lsam qo'limga Xudo menga elib yurishga amr qilgan tayoqni tutib, tog'ning cho'qqisida turman, dedi. Yashu Musoning topshirig'i bo'yicha Amaleklar bilan jang qildi. Musa, Harun va Xurla tog'ning cho'qqisiga chiqib jangni kuzatdi. Musa qo'lini ko'tirsa, İsraillar ustun keladi. Qo'lini tushirsa, Amaleklar ustun keladi. Musoning qo'llari telib qolganda, Harun bilan Xur bir toshni yo'tkab kelib, Musoni uning ustiga o'ltirg'izib, toki kun potqicha ikki yinida Musoning qo'llarini yo'lab tutdi. Shunda qilib Yashu Amaleklar qo'shinini qilishlab, ularning ustidan g'alaba qildi.
Ondan Parvardigor Musaga, keyinki avlodlarning bugungi g'alibini unutmasligi uchun yezib qoldig'in. Yashuga Amaleklarni butunlay yo'qotganligimni yetkazib qo'y, dedi. Shuning bilan Musa bir qurbonlik supisi yasab, uning nomini Parvardigor tug'umdir deb atadi. U Parvardigorning tug'ini egiz ko'tiraman. Parvardigor avloddan avlodgacha Amaleklar bilan jang qilg'ay, dedi. 18-bob. Musoning qiynotisi Midian ruhoniysi Yetro, Xudoning Musa va Isroilga qilgan yaxshiliklaridan, ya'ni Xudoning Isroillarni Misrdan ilib chiqqanligidan xabar topdi. Musa burunla ayoli va bolalarini qiynotisining yeniga avtayotgan edi. Tunji o'g'lining ismi Gershom. Musa, men yoqi yurtda musofir bo'lib turgan yot odam deb shu ismni qo'ygan edi. Ikkinchi o'g'lining ismi Eliyazar. Benisi, Xudo mening yordamchim bo'lib, Musa, otam ibodat qilgan Xudo menga yordam qilib, meni Misr podshohining o'ltirib yetishidan qutqizib qoldi deb shu ismni qo'ygan edi. Yetro, Musoning ayoli va ikki o'g'lini elib, cho'llikka, ya'ni Musa qarorgoh qilgan muqaddas tog'ning yeniga keldi. U qarorgohga kirishdan burun Musoga o'zining qizi va ikki navrisini elib kelganligi to'g'risida xabar yo'llagan edi. Shunga Musa qiynotisining oldiga chiqib, ta'zim qilib, söýüşüp ko'rishdi. Ular o'zaro omonlik so'rashgandan keyin Musoning chediriga kirdi. Musa uningga Parvardigorning Isroillarni qutqizish uchun Misr podshohi va uning qurolliq qilgan barliq ishlarini aytib berdi. U yana Isroillarning yo'l bo'yi duch kelgan qiyinchiliklarini va Parvardigorning ularni qanday qutqizganligini so'zlab berdi. Yetro bularni anglab, intayin xushal bo'ldi. U Parvardigorga madhiyla o'qilg'ay. U sizlarni Misr podshohi va Misrliklarning changilidan qutqizib chiqdi. Isroil xalqini qulluqdan ozod qildi. Men Parvardigorning butkul ilohlarning ulug'ligini endi bildim. Chunki Misrliklar Isroillarning shu qadar xorlig'ida u o'z qudratini ko'rsatdi, dedi. Buning bilan Yetro Xudoga ko'ydirma qurbonlik va boshqa qurbonliklarni otdi. Harun va Isroillarning hamma oqsoqollari uning bilan billa Xudo oldida qurbonlik qilingan taomlarni yedi. Etsi Musa etiganning kashkicha xalq ishidagi majrolarni bir taraf qilish bilan mashg'ul bo'ldi. Bu ahvolni ko'rgan Musoning qiynotisi Yetro Musaga, bunchavala xaloyiq etiganning kashkicha sening yo'l yo'riq berishingni kutib tursa, majrolarni o'zing yolg'iz bir taraf qilishing qandoq gap, dedi. Musa uningga, xaloyiq bu yerga kelib, mendan Xudoning amrini so'raydi emasmi? Ikki odam o'tirsida majro tug'ilsa, ular meni izlaydi. Kimning haq, kimning nohaqligini ayirib, Xudoning qonuni va yo'l yo'riqlarini ularga men yetkazaman, deb javob berdi. Yetro uningga, bunda qilganing yaxshi emas. Bundaq ketaversa, o'zingnimi, atrofingdagi qarindoshlaringni charchitib qo'ysan. Bunchavala ko'p yukni o'z ustingga ilib olsang, o'zing yolg'iz yetolmaysan. Men sana maslahat beray. Xudomu sen bilan birga bo'ladi. Sen davomli xalqqa vakillik qilib, Xudo oldiga berib, xalq orasidagi
macralarını Xudoga ma'lum qil. Xudoning qonuni va yo'l-yo'riqlarini xalqqa o'rgatib, ularga qandoq yashashni va ularning qandoq burchi borligini uqtirg'in. Buningdan boshqa yana jamoat ichidan qobiliyatlik, Xudoga ixlosmand, ishonchlik va pora yemaydigan kishilarni tanlab, 1000 beshi, 100 beshi, 50 beshi va 10 beshi qilib tayinligin. Ularga xalq ichidagi da'volarni o'z vaqtida so'rashni topshirg'in. Ular qiyinroq da'volarda sening oldinga kelib, ushaq-tushak majralarni o'zlari bir taraf qilsa bo'ladi. Shundoq bo'lganda, ular sening vazifangni o'rindashib, yukingni yengillatadi. Agar sen Xudoning yo'l yo'riqi bo'yicha shundoq qilsang, xalqning degan yeridan chiqa olaysan. Xalqning majrolarimi tez hal bo'ladi, dedi. Musa qiynotisining maslihitini qabul qilib, uning degini bo'yicha ish ko'rdi. U Isroillar ichidan qobiliyatli kishilarni tanlab, 1000 beshi, 100 beshi, 50 beshi va 10 beshi qilib tayinladi. Ular jamoatning da'vo ishlarini o'z vaqtida so'raydigan bo'ldi. Ushaq-tushak majralarni o'zlari bir taraf qilib, qiyinroq da'volarda bo'lsa, Musodan yo'l yo'riq so'rashdi. Keyin Yetro Muso bilan qo'shilishib, yurtga qaytdi. 19-bob. Isroillar Misrdan chiqib, dal 2 oy bo'lgan kuni Sinay cho'liga yetib kelib, Sinay teg'i bag'rida chetir tikdi. Ular Rafidimdan yo'lga chiqib, bu yerga kelgan edi. Musa Xudoning huzurida bo'lish uchun toqqa chiqdi. Parvardigor tog'dan Musoga jarangliq ovozda bundoq dedi: Yoqubning avlodlari bo'lgan Isroillarga muni so'zlarimni aytqin. Sizlar men Parvardigorning Misrliklarni qandoq bir taraf qilganligini ko'rdinglar. Men xuddi oni bir kut bollarni dumbisiga mindirib elib yurgandek, sizlarni yenimga elib keldim. Shunga agar sizlar menga itoat qilib, ahdamga amal qilsanglar, nurg'unlagan xalqlar orasidan sizlarni menga mansub qimmatlik xalq qilaman. Chunki butun dunyo menga tava. Sizlar mening podshohligimning ruhoniylari va menga atalgan xalq bo'lasizlar. Yuqorqi so'zlarimni Isroillarga yetkizib qo'yg'in. Buning bilan Musa tog'dan tushib, xalq ichidagi oqsoqollarni yig'ib, Parvardigor uningga buyurgan so'zlarni ularga yetkizdi. Ular birdek, biz cho'qim Parvardigorning degini bo'yicha ish ko'ramiz, dedi. Musa taqqa chiqib, ularning javobini Parvardigorga yetkizdi. Parvardigor Musoga: Men qo'yiq bulut ichida sening yeningga kelaman. Sening bilan qilishgan suhtimizni xalq anglab turdi. Shuning bilan ular har doim sana ishinadi, dedi. Musa Isroillarning javobini Parvardigorga yetkazgandan keyin Parvardigor uningga: Sen xalqning yeniga berib, ularni bugun va ata o'zlarini menga atab kiyim-kechaklarini tozalashga chaqir. O'gunlikcha hamma tayyorlikni tutkizsin. Chunki u kuni men Isroil xalqining ko'z oldida Sinay teg'iga tushiman. Biroq sen tog'ning atrofiga o'tishga bo'lmaydigan chegara belgilab, ularga toqqa chiqmaslikni, hatto tog'ning bag'riga yaqin kelmaslikni aytqin. Kimda kim bu toqqa bir qadam bossa, o'limga mahkum qilinsin. Undoq odamlarga qo'l tekizilmay, ular yo chalma kesak qilinib,
yoki o'qya bilan etib o'ltirilsin. Buningga xiloflik qilganlar mayli odam yoki chorva mol bo'lishidan qat'iy nazar tirik qoldirilmasin. Faqat Kanoy uzoqroq chilingandilar, ondan xaloyiq tog' bag'riga kelsin, dedi. Musa tog'dan tushib, xalqning poklanib, kiyim-kechaklarini yuyishni buyurdi. Musa ularga, o'g'illikcha hamma tarixlarni bitkizinglar, ayollarga yaqinlashmanglar, dedi. 3-chi kuni atiganda havo guldirlab, chaqmoq chiqib, tog'da bir parcha qo'yiq bulut paydo bo'ldi. Kanoyning qattiq nari ovozi anglandi. Qirg'oqdagilar buni anglab qo'rqib, titrishib ketdi. Musa ularni qirg'oqdan boshlab chiqib, Xudoning oldiga hozir qildi. Ular tog'ning tubida o'rtirishdi. Butun Sinoy tig'ini istida qopildi. Chunki Parvardigor u yerga o't ichida tushgan edi. Bu istutak xumdonning tutuniga o'xshatdi. Butun tog' qattiq tabrab ketdi. Bu chaqda Kanoyning ovozi bog'on siri kuchaydi. Musa so'z qildi. Xudo uningga guldir mamo bilan javob qaytardi. Parvardigor tog'ning cho'qqisiga tushib, Musoni toqqa chiqishga chaqirdi. Musa toqqa chiqdi. Parvardigor uningga, sen tog'dan tushib, xaloyiqni ogohlantir. Chegirdan halqib, meni ko'gili kamisun. Bo'lmasa ular halok bo'ladi. Men uchun xizmat qildigan ruhoniylarmi o'zini menga atab bo'lib, ondan xizmatimda bo'lsin. Bo'lmasa ularni halok qilaman, dedi. Musa Parvardigorga, xalq bu yerga chiqolmaydi. Chunki sen bizning bu tog'ni muqaddas tog' deb atishimizni va tog'ning atrofiga chegara belgishimizni buyurgan eding, dedi. Parvardigor Musaga, sen tushib, Harunni boshlab kelive. Lekin ruhoniylar bilan xaloyiq chegirdan halqib, bu yerga chiqmasin. Bo'lmasa, men ularni jazolayman, dedi. Shuning bilan Musa tog'dan tushib, xaloyiqning yeniga berib, Parvardigorning so'zini ularga yetkizdi. 20-chi bob. Xudo so'z qilib mundoq dedi. Men seni qul bo'lib yashgan Misrni elib chiqqan Parvardigoring Xudodirman. Mangla ibodat qil. Mendan boshqa hech qandoq ilohing bo'lmasin. Cho'qinish uchun mayli osmondiki, yerdiki, yer ostidiki yoki sudiki har qandoq narsaning shaklida but yosima. Har qandoq butqa cho'qinma yoki xizmat qilma. Chunki Parvardigoring Xudo bo'lgan men qizg'inadigan Xudodirman. Mendan nafratlanganlarni hatto navri chavilrigicha jazolayman. Lekin meni so'ydigan, amallarimga itoat qilganlarning sonsizligan avlodlargacha mehribonlik qilaman. Muqaddas nomimni qalaymaqon tilga olma. Kimda kim mening nomimni qalaymaqon tilga olsa, men Parvardigoring bo'lgan Xudo uni cho'qim jazolayman. Dam ilish kunini muqaddas kun bilib, uningga amal qil. 6 kun ishlab, tegishlik hamma ishlaringni qilib ol. 7-chi kun menga atalgan kun bo'lib, bu kuni mayli sen bo'l, farzandlaring, qullaring, chorva mollaring yoki yurtingda musofir bo'lib turayotgan yot odamlar bo'lsin, hech qandoq ish qilmasin. Men Parvardigor 6 kun ichida osmon
zemin va uningdagi butkul mavjudotlarni yaratdim. Lekin 7-kuni dam oldim. Shunga men Parvardigor dam elish kunini baxtli kun qilib, muqaddas kun deb belgiladim. Ota-onangni hurmat qil. Shu chaqda men sana ata qilmoqchi bo'lgan zeminda uzun umr ko'rsan. Qotillik qilma. Zina qilma. O'g'rilik qilma. Yolg'on guvohlik berma. Boshqalarning uy imoratlari, xotini, qullari, kala yoki boshqa tavulqatlarga ko'z qiringni solma. Xaloyiq guldirmama va kanoy ovozlarini anglab, chaqmoq va tog'dan purqirab chiqayotgan istutakni ko'rib, qo'rqib, titrishib ketdi. Ular yiroq turishib Musaga, bizga senli so'z qilg'aysan, cho'qim anglaymiz. Xudo bizga o'zi bevosita so'z qilmag'ay, bo'lmasa halok bo'ldiganga o'xshaymiz, dedi. Musa ularga javoban, qo'rqmanglar. Xudoning bu yerga kelishi sizlarni sinash uchun, sizlarni hamisha o'zidan qo'rqib, gunohdan xoli bo'lishga da'vat qilish uchundir, dedi. Lekin kishilar yanila yiroqda turishibdi. Faqat Musola Xudoni qo'rshab turgan qora bulutning yeniga bordi. Parvardigor Musaga mundoq dedi: sen berib Isroillarga muni so'zlarimni yetkizgin. Sizlar mening arshdan sizlarga so'z qilganligimni ko'rdinglar. Sizlar o'zinglarga oltin yoki kumushdan har qanday shaklda but yasab, ularga sajda qilmanglar. Mangla ibodat qilinglar. To'pidan men uchun bir qurbonlik supisi yasab, ustiga ko'ydirma qurbonlik va omonlik qurbonligiga ishlatishga kala, qo'y va o'shkilarni qo'yinglar. Men sizlarning menga ibodat qilishinglarga belgilab bergan joylarga kelib, sizlarga baxt ato qilaman. Agar menga atab toshdan qurbonlik supisi yassanglar, siliqlangan toshdan yasamanglar. Chunki asvob tekkan toshni qabul qilmayman. Menga palampay bilan chiqadigan qurbonlik supisi yasamanglar. Bo'lmasa palampaydan chiqqicha nomusliq yeringlar ko'rinib qoladi. 21-bob. Sen İsrail xalqiga tövendiki qoida nizomlarni e'lon qil. Agar biri İbranilar ichidan qul setib olgan bo'lsa, qul faqat 6 yil uning uchun xizmat qilsin. 7-yili uningga hurlik berilsin. Ham xo'jayiniga hech qanday haq to'lamay ketaversin. Agar u sana qul bo'lgandan keyin nikohliq bo'lgan bo'lsa, ketadigan vaqtida ayolini elib ketishga bo'lmaydi. Agar u sana qul bo'lishdan ilgari nikohliq bo'lgan bo'lsa, ayoli bilan birga hurlikka erishtirilsin. Agar xo'jayin uningga xotin elib berib, bu xotin uningga qiz o'g'il farzandlar tug'ib bergan bo'lsa, bu ayol va bolachaqlar xo'jayinga tava bo'ladi. Faqat yolg'iz o'zila hurlikka erishalaydi. Agar u men xo'jayinimni va xotin bolalarimni yaxshi ko'raman, men hur bo'lishni xohlamayman desa, xo'jayini uni ibodat o'rniga elib borsin. Ham uni ishik yoki ishik teshigiga yo'landirib turg'izib, begiz bilan uning qullig'ini teshib qo'ysin. Bu u qulning xo'jayiniga umrvoyat xizmat qildiganligining belgisi bo'ladi. Agar biri qizini deda qilib setayotgan bo'lsa,
u qiz erlarga o'xshash haqsiz hur bo'lib ketolmaydi. Agar xo'jayin uni amriga ilish uchun setib olgan bo'lsa, lekin keyin uni yaxshi ko'misa, undaqda xo'jayin qiz tarafning haq to'lab qizini hur qilishiga fursat berishi kerak. Xo'jayinning uni yatlog'i setish huquqi bo'lmaydi. Chunki xo'jayin uningga vafosizlik qilgandir. Agar xo'jayin uni o'g'liga ilib bergan bo'lsa, uni o'z qizidek ko'rsin. Agar xo'jayin dedakni xotinlikqa ep turib, uning ustiga yana boshqa xotin olgan bo'lsa, u cho'qim dedakning yemak ichmigi, kiyim kechigi va uning jinsiy ehtiyojining hojatidan burunqidek chiqsin. Agar xo'jayin bu 3 turlik burchini o'tayolmasa, dedakdan haq olmay uningga hurlik bersin. Kimda kim bir odamni urib o'ltirib qo'ysa, u o'limga hukm qilinsin. Holbuki, agar bu ish maqsadsiz holda va mening yo'l qo'yishim bilan yuz bergan bo'lsa, men buni qilguvchining qechib berishi uchun bir joy o'rinlashtiraman. Biroq, agar biri boshqalarni qasddan o'ltirgan bo'lsa, garchi u panohlik tilash uchun mening qurbonlik supamga qechib berib yanila o'limga buyurilsin. Otasi yoki onasini urganlar o'limga hukm qilinsin. Boshqalarni tutilib sotgan yoki o'zi erib qilib qul qilganlar o'limga hukm qilinsin. Otasi yoki onasini yuz o'rganlarga o'lim jazosi berilsin. Urushib qolgan 2 kishining biri yana birini tosh yoki musht bilan urib zaxmlandirgan. Garchi zaxmlangan kishi o'lmagan bo'lsa-mu, o'rin tutib yetib qolgan, biroq hosi tutib tashqirga chiqqudek bo'lsa, urg'uvchi gunohsiz deb hisoblansin. Lekin yaralangunchining vaqt jihatdagi ziynini pul bilan to'lab bersin va uni davolatib saqaytsin. Kimda kim qulini yoki dedikini kaltak bilan urib o'ldirib qo'ygan bo'lsa, u jazoga tortilsin. Biroq qul xo'jayinning tavliqoti bo'lg'ashqa, agar qul 1-2 kundan keyin saqayib qolsa, xo'jayin jazolanmasin. Agar 2 kishi urushib kelib, munosibatsiz bir homildor ayolga ziyon yetkazsa, lekin homildor ayolda bolasining boldir tug'ilib kelishidan boshqa zaxmlanish bo'lmasa, ular yaralangan ayolning erining talabi bo'yicha hukmchilarning tasdiqidan o'tkazilgan jarimonini to'lasin. Agar homildor ayolda boshqa zaxmlanish bo'lsa, jonga jon, ko'zga ko'z, tishga tish, qo'lga qo'l, putga put, kuyukka kuyuk, zaxmga zaxm va ko'kka ko'k elinsin. Agar bir kishi qulining ko'ziga urib, uning bir ko'zini ko'r qilib qo'ygan bo'lsa, ko'zining badiliga u kishi qulni ozod qilsin. Agar u kishi qulining tishini urib sundirayotgan bo'lsa, tishining badiliga u qulni ozod qilsin. Agar kala odamni usib o'ltirib qo'ygan bo'lsa, o'lguvchi mayli yoki ayol bo'lishidan qat'iy nazar, kala cho'qim chalma kesak qilib o'ltirilsin. Uning go'shtini yeyish haromdir. Kala egisi gunohsiz deb hisoblansin. Agar u kala azaldilla odam ustidan kala bo'lib, boshqalar kalning egisiga ogohlantirish bergan, biroq kala egisi buningga parvo qilmay, kalasini yanila bo'sh qo'yayotgan ham bu kala odam usib o'ltirgan bo'lsa, kala o'xshashla chalma kesak qilib o'ltirilsin. Kala egisi mu o'limga
hüküm kılınsın. Eğer төлep beriş talep kılınsa, kalı ilgisi öldürülmey, hayati bedilgi talep kılıngan boyunca төлep besun. Eğer kala başkalarının meyli, oğli, yoki kızını üsüp öldürüp koygan bolsa, yuqorqi qoida nizam boyunca bir taraf kılınsın. Eğer kala başkalarının kuli yoki dedikini üsüp öldürüp koygan bolsa, kalanın ilgisi kulunun g'o'jayiniga 30 kumush tenge төлep besun. Kalı o'xshashla chalmi kesak qilib o'ltirilsin. Eğer birersi quduqning og'zini ochiq qo'yib yoki qo'layotgan quduqning og'zini yopmay, kala yoki eshakning quduqqa tushib o'lishini keltirib chiqarsa, quduq egisi mol egisiga to'lam to'lisin. O'lgan mol bo'lsa, quduq egisining bo'lsin. Agar ma'lum bir odamning kalisi boshqa birisining kalisini usib o'ltirib qo'ygan bo'lsa, kali egilari üsküçü kalını setip, pulini tang ülashsin. Hem o'lgan kalının go'shini mu shundoq qilsin. Agar g'o'jayin o'z kalisining ustidan odati borligini bilib turib, uni bog'lab qo'ymagan, hem bu kala boshqalarning kalisini usib o'tirib qo'ygan bo'lsa, g'o'jayin kaliga kala to'lab bersin. Kalining o'ligini o'zi elib qolsin. 22. Bab. Eğer biri başka birinin kalısını yoki qo'yini o'g'irlab setivetken yoki so'yib yevetken bo'lsa, bir kalıga 5 kala, bir qo'yga 4 qo'y to'lisin. Eğer biri kechisi boshqalarning uyiga o'g'irlikqa kirib, tutulib kelib, o'ltirib etilgan bo'lsa, uni o'ltirguchi gunohsiz deb qaralsın. Lekin bu ish kunduzi yuz bergan bo'lsa, uningga qotillik gunohi ortilsin. O'g'ri o'g'rilgan narsalarni to'lisin. Agar uning hech narsasi bo'lmasa, o'zini qul o'rnida setib, ziyonni to'lisin. Uning o'g'irligini kala, eshak yoki qo'y bo'lishidan qat'iy nazar, agar u mol o'g'rining qo'lida texi tirik bo'lsa, o'g'ri mol egisiga bir hassa otuq to'lam bersin. Agar biri etizlikda yoki uzumzorlikda poda beqib, podlarini ixtiyoriga qo'yib etib, podlarning boshqalarning etizligidagi ziroatlarni yoki uzumlarni yeyishiga yo'l qo'ysa, ularning ziyinini o'z etizi yoki uzumzorligining eng yaxshi mahsuloti bilan to'lab bersin. Agar biri o'z etizligidagi chatqallarni ko'ydirganda, ehtiyotsizlikdan boshqalarning ziroatlari yoki xominiga o't tutishib ketib, ularni ko'ydirayotgan bo'lsa, o't qo'yg'uvchi barliq ziyonni to'lab bersin. Agar biri pullari yoki mol mulklarini qo'shnisiga omonat qo'yib, bu narsalar qo'shnisining uyidan o'g'irlangan bo'lsa, navoda o'g'ri tutilsa, o'g'ri o'g'irlangan pul yoki mol mulklarni bir hassa ortiq to'lisin. Agar o'g'ri tutilmasa, omonat qiling'uchi so'roqchining oldiga opirilsin. So'roqchi uning mol egisining narsalarini olgan olmaganligini bekitsin. Har qandoq mol mulk majrosi to'g'risidagi da'vo kala, eshak, qo'y, kiyim-kechak yoki boshqa yo'qolgan narsalarga chechishliq bo'lsa, hamda majralashgan ikki taraf talash-tortish qilib, da'voni bir taraf qila olmasa, so'roqchining yeniga berib, arz qilishsin. So'roqchi kimi gunoh bekitsa, shu odam bir hassa ortiq to'lisin. Biri eshigi, kolisi, qo'yi yoki boshqa uloqlarini qo'shnisining qarab qo'yishiga havola qilgandan keyin uloqlar o'lib qolsa, yorilansa
yoki birov haydab akatsa, lekin buni hech kim ko'migan bo'lsa, havola qiling'uchi qo'shnisining uloqlarini omg'onligi to'g'risida Xudoning nomida qasam qilsin. Mushundaq bo'lganda, uloq egisimu surishda qilmasin. Havola qiling'uchimu to'limisin. Biroq agar uloqlar o'g'irlangan bo'lsa, havola qiling'uchi egisiga to'lab bersin. Agar molni yirtqich hayvonlar yeb ketgan bo'lsa, havola qiling'uchi molning qoldig'ini akilib, isbot ko'rsatsin, to'lab bermasin. Agar biri boshqa birining ulug'ini oriyat olgan bo'lsa, bu uloq egisi yo'q yerda zaxmlangan yoki o'lib qolgan bo'lsa, oriyat olg'uchi uloqni to'lab bersin. Agar egisi naq maydonda bo'lsa, to'limisin. Agar ijaraga olgan bo'lsa-mu, ijaraga olg'uchi to'limisin. Chunki u ijara haqqi to'lagan. Agar bir odam texi boshqalarga yotliq bo'lishqa putishmagan qizni ozdirib, uning nomusiga tegsa, to'yliq berib, u qiz bilan nikohlansin. Biroq agar qizning dodisi uningga qizni berishga qo'shilmasa, u odam qizning to'ylig'iga barobar keladigan pul to'lab bersin. Jodugarlik qilgan ayolni tirik qoldirishga bo'lmaydi. Hayvon bilan jinsiy munosabat qilganlar o'limga hukm qilinsin. Mendan boshqa har qanday ilohga qurbonlik sungan kishiga o'lim jazosi berilsin. Yoki yurtliq musofirlarni xo'rlama yoki bo'zaq qilma. O'zinglarning Misrda musofir bo'lib turganliginglarni unutma. Tul xotin, yetim bolalarni xo'rlama. Agar sen ularni xo'rlasang, ular menga nola qilib yordam tilasa, men ularning ovozini anglab, darg'azibim bilan seni qilich ostida halok qilib, xotiningni tul, farzandlaringni yetim qoldiraman. Agar sen xalqim ichidagi har qanday bir kambag'alga qarz pul bergan bo'lsang, jazoni xo'rlarga o'xshash o'sim olma. Agar sen boshqa kishining chopinini go'riga olgan bo'lsang, kun patqucha qaytirib ber. Chunki u faqat shu chopon bilanla isinadi. Bu chopon bo'lmasa, u nemini yepinchi qilib uxlasin. U menga nola qilib yordam tilasa, uning nolisini anglayman. Chunki rahimdildirman. Kufrlik qilma. Xalqning rahbarlarini qarg'ima. Menga qiladigan bosh hosulingdan ilingan bug'doy, sharob, yog' hajilaringni ayima. Tunji o'g'lingni menga ata. Kala, qo'ylaringning tunji bolalarini shundoq qil. Hayvonlar tug'ilib, 7 kun onlari bilan birga tutsin. 8-chi kuni menga ata. Sen mening pok xalqim bo'lishing kerak. Shunga sen yirtqich hayvonlar qorni yerivatgan mollarning go'shtini yemay, uni ishtiqi ber. 23-bob. Ig'vo taqatma. Yolg'on guvohlik berib, gunohkorga yon bosma. Ko'p sonliqlarga egishib, yomonlik qilma. Davoda guvohlik berganda, ko'pchilik yon besib, haqni burmilima. Davoda kambag'algimu yon bosma. Agar dushmaningning qalisi yoki eshigining ezib yurgunini ko'rsang, ularni og'ash kelib, uningga topshirib ber. Agar dushmaningning eshigi yukni ko'tarolmay yiqilib tushsa, ko'masga selib
ketib qolmay, uningga yordamlashib, eshigini qo'pirishib be. Davoda kambag'allarga uval qilma. Töhmet çaplap, arz qilma. Begunoh to'g'ri odamni o'limga ittirma. Chunki men bundaq razil ish qiluvchilarni cho'qim jazolamay qo'ymayman. Para ama, chunki para ko'rdiganlarning ko'zini ko'r qilib, durust odamlarning so'zini burmalaydi. Yoq yurtliq musofirlarni bo'zaq qilma. Chunki Misrda musofir bo'lib tuquninglarda, yoq yurtdagi musofirchilikning ta'mini sizlarmu tetixan. 6 yil dehqonchilik qilib, hosil jug'la. 7-yili yerga orom berib, oq tashlab. Unib qolgan ziroatlarni kambag'allar yig'sin. Qolg'inini yavoyi hayvonotlar yesin. Üzüm zarlığın bilen zeytinluğunu şundak qil. 6 gün işlep, 7-ci günü aram al. Ulaqların, qulların ve yaq yurtluq musafirlarmu aram alsın. Men, Perverdigar, sana itqan sözlerge to'liq amal qil. Başqa ilahlarning nomi bilen dua qilma. Hatta ularning nomini tilg'imu olma. Her yili men uchun 3 qitim heyit qil. Oldi bilan Petrnan heyitini qil. Mening emrim bo'yicha 7 kunlik heyitda Petrnan ye. Bu heyit her yili ziroatlar bıx chiqargan bosh bahor iyida, ya'ni sizlar Misrdan ayrılgan oyda o'tkazilsin. Oldimga quruq qo'l kema. Tunchi pishqan ziroatlarni o'rganda o'rma heyiti qil. Kuzda hosullarni omborga yiqqiningda hosul yig'ish heyiti qil. Her yili bu 3 heyitda butkul erlar manga eganglar Xudoning oldiga kelsin. Manga qurbonlik qinini bo'ldirilgan xemirdan pishirilgan yemeklik bilan billa atama. Heyit mezgilda qurbonlik qilingan malning miyini etsi etgangicha saqlama. Her yili tunchi pishqan ziroatlarning eng yaxshi yeridan mening xonamga akirib, manga Perverdigaringlar Xudoga ata. O'g'loqni onasining sutida pishirma. Peristemni oldinga avatman. U yo'llarda seni qo'g'dab, seni men sana tayyorlab qo'ygan yerga elib bordi. Sen ehtiyot bilan uning so'ziga quloq sol. Qarshilik ko'rsatma. Bo'lmasa u gunohinglarni kechirmaydi. Chunki u mening nomimda keladi. Agar sen so'zlarimga quloq selib, mening bütün amalimga amal qilsang, dushmaningga dushman, raqibingga raqib bo'laman. Mening farishtam sening oldingda menib, seni Amorlar, Xitlar, Perizlar, Qanonlar, Hivilar ve Yabuslarning zeminiga elib kirdi. Men bo'lsam, ularni yo'qitaman. Ularning ilohlariga bosh egib ibodat qilma. Ularning qiliqlarini do'rima. Ularning butlarini urib cheqivat. Sen faqat menga, Perverdigar Xudoga ibodat qil. Yemek içmegingga barakat beriman. Seni bütün kesellerden xalos qilaman. Aranglarda bo'yidan ajrab ketadigan yoki tug'mas ayollar bo'lmaydi. Sana uzun ömür ato qilaman. Sen qayaga bosang, men shu yerdagilarni seningdan cho'chiydigan, seni ko'sla oldi kaniga qaramay qochadigan qilaman. Düşmanlaringni parokanda qilib,
Sen ishkirlab kirishdan burunla, Yevila, Qanonla va Hitlarni qo'g'lab chiqiraman. Lekin yerlarning oq qilib, yirtqich hayvonlarning makoni bo'lib qolmasligi uchun ularni hozircha butunlay qo'g'libatmayman. Sizlarning nopusinglarning ko'payib, u zeminni qoplisinglarga egishib, ularni asta haydab chiqiraman. Sening yurtingning chegarasini Qizil dengizdan O'tira dengizgacha, qumliq rayonidan Firat daryosigacha kengaytiman. Men sana yerlik aholini bo'y sundirish qudratini beraman. Sen ilgirlab kirgan vaqtingda ularni haydab etalaysan. Ular yoki ularning ilohlari bilan biror ahda tuzma. Ularni zeminingda turg'izma, bo'lmasa ular seni gunohga boshlaydi. Agar sen ularning ilohlariga ibodat qilsang, bu sana ajallik tuzoq bo'ladi. 24-bob. Parvardigor Musoga: Sen Harun, Nadab, Abihu va Isroil oqsoqollaridan 70 kishini elib, bu toqqa chiqib, birlikda yiroqdan menga sajda qil. Mening oldimga bo'lsa, yolg'iz o'zingniki. Boshqalar yaqin kelmasin. Xaloyiqmi sen bilan toqqa chiqmasin, dedi. Musa tog'dan tushgandan keyin xaloyiqqa Parvardigorning hamma amrlari va qonunlarini bayon qildi. Butun xaloyiq Parvardigorning butun amrlariga cho'qim amal qilamiz, deb bir og'izdan javob qaytarishdi. Musa Parvardigorning butun amrlarini xotirlab oldi. Etsi etganlar u tog' bag'rida bir qurbonlik supisi yasidi hamda 12 toshni tiklidi. Her bir tosh İsraillarning 12 qabilasining biriga vakillik qiladi. Ondan keyin Musa bir muncha yoshlarni Parvardigorga ko'ydirma qurbonlik va amonlik qurbonligi sifatida erkak mo'zaylarni qurbonlik qilishga avatdi. Musa molning qinining yerimini javurga elib qo'yib, yerimini qurbonlik supisiga chashdi. Ondan keyin ahdi nomini qo'liga elib, xaloyiqqa yuqori ovoz bilan o'qib berdi. Xaloyiq: Biz cho'qim Parvardigorga itoat qilib, uning degini bo'yicha ish ko'ramiz, deyishdi. Shuning bilan Musa javurdagi qonni xaloyiqning uchisiga sepib, bu qon ahdi qinidir. Parvardigorning o'z so'zlari orqali sizlar bilan tuzgan ahdisining asosidir, dedi. Musa, Harun, Nadab, Abihu va İsroil oqsoqollaridan 70 kishi toqqa chiqishdi. Ular İsroillar e'tiqod qilib kelgan Xudoni ko'rdi. Uning oyog'i ostida osmonga o'xshash sup-suzuk ko'k yoqut poyandos bor edi. İsroil oqsoqollari Xudoni ko'simu, Xudo ularga hech qanday ziyon yetkazmadi. Shundoq qilib, ular g'izolandi. Parvardigor Musoga: Sen tog'ning cho'qqisiga chiqib, mening yenimga kel. Xalqni tarbiyalash uchun men butun qonun va farzlarni yozgan 2 tosh taxtini sana topshiraman, dedi. Musa va uning yordamchisi Yashu qo'zg'ilib, muqaddas taqqa yuqorilab chiqdi. Menish oldida Musa İsroil oqsoqollariga: Biz qaytib kelguncha sizlar bu yerda bizni kutib turinglar. Harun bilan Xur sening yininglarda qoladi. Biror talash tortish chiqsa, ularning oldiga berib hal qilinglar, dedi. Buning bilan Musa Sinay tog'i cho'qqisiga chiqdi. Bu vaqtda tog'ni bulut qoplab oldi. Parvardigorning parlaq nuri toqqa tushdi.
6 kungacha tog'ni bulut qoplabdi de. 7-chi kuni Parvardigor bulut orasidan Musoni chaqirdi. Bu parlaq nur boshqa Isroillarga bo'lsa, go'yo dahshatli ko'yayotgan o'tdek ko'rindi. Musa bulutning ichiga kirib, u yerda 40 kech kunduz turdi. 25-bob. Parvardigor Musaga mundaq dedi: Sen İsraillarga aytqin, kimda kim rozimanlik bilan menga hadiya sunishni xolisa, hadiya sunsun. Sizlar mundaq hadiyalarni qabul qilinglar. Oltin, kumush, tuch hamda ko'k, so'sun va 9 ranglik yung yip, kandir yip, o'chki tiviti, qizil bo'yalgan qo'shqor terisi, nafis ishlangan terilar, akatsiya yog'ichi, chiroq uchun yog', muqaddas yog' va isiriq uchun xushbo'y dori darmaklar, bosh ruhoniy kiydigan efod bilan ko'krakligi qodildigan yo'lliq hiqiq va boshqa esil toshlar. Ular menga bir muqaddas turalg'u yassin. Buning bilan men ularning orasida turman. Bu ibodat chedirini va uning ichidagi saymonlarni men sana ko'rsatgan nusxaga o'xshash qilib yassin. Akatsiya yog'ichidan uzunligi 125 santimetr, kengligi va egizligi 75 santimetrlik bir sanduq yasanglar. Sanduqning ichi sirtini sop oltin bilan qoplab, cho'risiga oltindan kiyak tutinglar. Oltindan 4 halqa quydirib, sanduqning 4 putiga, har bir tarafiga 2 dan o'rnatinglar. Sanduqni ko'tirish uchun akatsiya yog'ichidan 2 baldoq yasab, uni oltin bilan qoplab, 2 yondagi oltin halqlardan o'tkazinglar. 2 baldoq hamisha halqa tutsin. Uningdan chiqirib etilmasin. Men sana berdigan farzlar yozilgan 2 tosh taxta sanduqning ichiga qo'yilsin. Sanduqning ustida sap oltindan uzunligi 125, kengligi 75 santimetr keladigan sanduq og'zi, ya'ni mehr shafqat taxti yasanglar. Oltindan kerub deb atildigan 2 dona qanotliq maxluqning haykalini so'qib, mehr shafqat taxtining 2 beshiga birdan o'rnatib, taxt bilan bir butun qilib birlashtiringlar. Qanotliq haykallar udul qo'yilgan holatda taxtning yuziga qarshib, qanotlarini ichib, mehr shafqat taxtini yepib tutsin. Men sana berdigan farzlar yezildigan 2 tosh taxtini sanduqning ichiga qo'yib, sanduq og'zi, ya'ni mehr shafqat taxtini sanduqning ustiga qo'yinglar. Men u yerda sen bilan uchrashib, taxtning ustida 2 qanotliq maxluqning haykalining o'ttirsida turib, Isroillarga tushiradigan amirlarimni sana yetkazaman. Akatsiya yog'ichidan uzunligi 100, kengligi 50, egizligi 75 santimetrlik bir shira yasab, uni sap oltin bilan qoplab, cho'risiga oltindan jiyak tutinglar. Shiraning cho'risiga 4 ilik kenglikda pavoz qo'yib, uningga oltin jiyak tutinglar. Ko'tirish baldoqlarini silish uchun 4 oltin halqa yasab, shiraning 4 bujigidagi putiga o'rnatinglar. Baldoqlarning oltin halqadan o'tkazilishi uchun halqa pavozga yaqin bo'lsin. Baldoqlar akatsiya yog'ichidan yasilib, oltin bilan qoplansin. Shiraning ustidagi ichimlik hadisiga ishlatilgan tovoq, taxsa, chaynak va piyollarni sop oltindan yasanglar.
shiraga hamisha manga hadiya qilingan nonlarni tizib qo'yinglar. Sap oltindan bir chiroqdan soqilsin. Chiroqdanning puti bilan turigi, qadahlari, gul tuguni va gul barglari bir butun qilinsin. Chiroqdanning ikki yeniga har tarafga 3 dan 6 shoxcha chiqirilsin. Har bir shoxchida gul tuguni va barglari bo'lgan bodam kechigi shaklidagi 3 tal qadah bo'lsin. Chiroqdanning 6 shoxchisining hammasila boshundoq yasalsin. Chiroqdanning markaziy shoxchisining uchida gul tuguni va barglari bo'lgan bodam kechigi shaklidagi 4 tal qadah bo'lsin. Chiroqdanning markaziy shoxchisidan ikki tarafga chiqirilgan har bir jup shoxchining ostiga tugun chiqirilsin. Chiroqdanning 6 shig'ining hammasi shundoq yasalsin. Butun chiroqdan, ya'ni uning barliq bezaklarining hammasi birli parcha oltindan soqilsin. Chiroqdanga yo'rig'i oldi tarafga tushadigan qilib 7 chiroq o'rnatilsin. Uning pilik qisquchlari va kuldonlari sap oltindan qilinsin. Chiroqdanning o'zi va butun saymonlarga 34 kilo sap oltin ishlatilsin. Bularning hammasi men sana tog'da ko'rsatgan nusxa bo'yicha ehtiyot bilan yasalsin. 26-bob. İbadet çediri 10 tane yopuqdan yasalsın. Bu yopuqlar kendiri yip bilen, kök, sösün ve toqqızlı renglik yun yiptin toqulup, üstige qoli çever ustalar tarafından qanatlık periştlerinin süreti nefis kestilənsin. Her bir yopuqның çoğun kiçikligi o'xshash holda uzunluğu 14, kengligi 2 metrdan qilinsin. Yopuqlarning 5'i bir parça, qolgan 5'i yani bir parça qilinib ulansın. Ulangan her bir çoğun parçanın en chetidagisiga kök ranglik izma tikilsin. Shunda qilib, yopuqning bir parçasının en chetidagisiga 50 izma, yani bir parçasının en chetidagisiga mu 50 izma tikilsin. 50 oltin ilmek yasap, 2 parça yopuq tutashtirilsin. İbadet çedirini yepish uchun 3 yung'idan 11 parça kelin yopuq raxt to'qinglar. Yopuqlarning har birining cho'ng kichikligi o'xshash qilinsin. Uzunligi 15, kengligi 2 metrdan bo'lsin. Yopuqlarning 5 donasi bir parça, qolgan 6'si yani bir parça qilinib ulansın. 6. parça yopuqni 2 qavat qilib qatlab, ibodat chedirining 6 tarafiga sangiltib qo'yinglar. Birinchi cho'ng yopuqning eng chetidagi parchasiga 50 izma, yani bir cho'ng yopuqning eng chetidagisiga mu 50 izma tikinglar. Tushdan 50 ilmek yasab, ularni izmilarga o'tkazib, 2 parça yopuqni bir-biriga ulab, bir butun yopuq qilinglar. Chedir yopuğunun ishib qolgan yerim parçası chedirning kayniga sangilab tutsin. Yopuqning 2 tarafidagi ishib qolgan parçası bo'lsa, 2 tarafga 1,5 metrdan sangilab, chedirni yepib tutsin. Buningdan boshqa chedirni qoplash uchun qizil bo'yalgan qo'shqar terisidan va nafis ishlangan teridan, ya'ni 2 parça chedir yopug'i yasanglar. İbadet çedirini kötürüp turuş üçün akatsiya yağıçıdan ram yasanglar. Her bir ramның uzunluğu 5 metr, kengligi 75 santimetr bo'lsin. Her bir ramның bir-birini tutaştırdıgan 2'den ulug'uchisi bo'lsin. Hamma ramlarda shundoq ulug'uch bo'lsin. Chedirning janub tarafiga 20 ram tiklansin. Ramlarning tegiga
kümüştün 40 dona put yasalsın. Her bir ramni 2 put kötürüp tutsun. Çedirinin şimal terpigi mu 20 ram tiklep, ula üçü mu kümüştün 40 dona put yasap, ula her bir ramның tegiga 2'den ornatılsın. Çedirinin keyin terpiga, yani g'arb tarafga 6 ram tiklensin. Çedirinin keyin tarpidagi 2 bulunga 2 ram qo'yilsin. Ramlar bir-biriga yaqin qo'yilib, ularning uchi bir chambarga kirgizilib, muqimlashtirilsin. 2 do'qmishni hosil qildigan har 2 ram shundoq yasalsin. Bu tarafida 8 ram bo'lib, har bir ramning tegida 2dan jami 16 dona kumush put bo'lsin. Buningdan boshqa akatsiya yog'ichidan 15 dona to'g'ri baldoq yasanglar. Bulardan ibodat chedirining bir yendiki ramlarga 5 dona, yani bir yendiki ramlarga 5 dona, chedirining keyin tarafidagi g'arbga qaraydigan ramlarga 5 dona o'rnatilsin. Ramlarning o'ttirsiga chetildigan o'tira baldoq chedirining bir beshidan, yani bir beshiga yetkazilib yasalsin. Ramlar ve baldoqlar oltin bilan qaplansın. Baldoqlar o'tkaziladigan halqlar mu oltindan yasalsın. İbadet chediri men sana tog'da ko'rsatgan nusxa bo'yicha yasalsın. Qo'li chevar ustalar tarafidan ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip ham kandir yipdan bir parda to'qilib, uningga qanotliq farishtalarning surti nafis taslinib, akatsiya yog'ichidan yasalgan 4 turukka o'rnatilgan oltin ilmaklarga esib qo'yilsin. Turuklar oltin bilan qoplanib, kumushdan yasalgan 4 putning ustiga o'rnatilsin. Parda chedir yo'pig'idagi qator ilmaklarning ostidan sang'iltib qo'yilsin. Parizlar yezilgan 2 tosh taxta silingan akt sandığı perdenin kayniga qo'yilsin. Bu parda eng muqaddas joy bilan muqaddas joyni ayirib tutsin. Sandık og'zi, ya'ni mehr shafqat taxti eng muqaddas joydagi akt sandig'ining ustiga o'rnatilsin. Shira eng muqaddas joyning sirtida, ya'ni ibodat chediri ichidagi shimol tarafga, chiroqdan chedir ichidagi janub tarafga qo'yilsin. Buningdan boshqa kandir yip bilan ko'k, so'sun va to'q qizil ranglik yung yipdan ibodat chedirining kirish og'ziga kashtilangan bir eshik pardasi to'qilsin. Eshik pardasiga akatsiya yog'ichidan 5 dona turuk yosilib, turuk beshi oltin bilan qaplansın. Turuklarda oltin ilmaklar bo'lsin. Ham tushdan 5 dona turuk puti yasalsın. 27-bob. Akatsiya yog'ichidan bir qurbonlik supisi yasanglar. Supa 4 chasa bo'lib, uning egizligi 1,5, uzunligi ve kengligi 2,5 metrden qilinsin. Supuning 4 bujugiga munguzlar chiqirilsin. Hem supu bilan bir putin qilinib, tuch bilan qaplansın. Qurbonlik supisining kulini ilish uchun kuldan, gurjak, dos, loqshigir ve o'tdanla yasalsın. Bu saymonlarning hammasi tushdan bo'lsin. Buningdan boshqa qurbonlik supisiga tushdan bir sholi yasab, uning 4 bujugiga 4 dona tuch halqa bekitib qo'yilsin. Shala qurbonlik supisi o'txonasining o'ttirsidagi sholi tarchisining ustiga qo'yilsin. Buningdan boshqa yana qurbonlik supisini ko'tirish uchun akatsiya yog'ichidan 2 baldoq yasab, bularni tuch bilan qaplanglar. Qurbonlik supisini ko'tirganda baldoqlar 2 yondagi halqalarga o'tkazilsin.
Qurbonlik supisining o'ttirsi kavaq qilinsin. U men tog'da sana ko'rsatgan nusxada taxtaydin yasalsin. İbadet çedirinin etrafını tosup, o'yli qilish uchun kandir yiptin perde to'qilsin. Janub tarafdagi perdening uzunligi 50 metr qilinsin. Perdeni ko'tarib turish uchun 20 dona tush tuvruk ham ularning tegiga qo'yg'ili 20 dona tuch put yasalsin. Perdelarni bekitadigan tuvrukning ilmaklari bilan halqalari kumushdan yasalsin. Şimal tarafgimi perde o'rnatilsin. Uning uzunligimi 50 metr qilinib, perdeni ko'tarib turish uchun 20 dona tush tuvruk ham ularning tegiga qo'yg'ili 20 dona tuch put yasalsin. Perdelarni bekitadigan tuvrukning ilmaklari bilan halqalari kumushdan yasalsin. G'arb tarafdagi perdening uzunligi 25 metr qilinsin. Perdeni ko'tarib turish uchun 10 dona tush tuvruk ham ularning tegiga qo'yg'ili 10 dona tuch put yasalsin. O'ylining sharq tarafidagi perdening uzunligimi 25 metr bo'lsin. Kirish og'zi sharq tarafda bo'lsin. Kirish og'zining bir tarafidagi perdening kengligi 7,5 metr bo'lsin. Perdeni bekitish uchun 3 tuvruk ve 3 put yasalsın. Yani bir tarafidagi perdening kengligi 7,5 metr bo'lsin. Uningimi 3 dona tush tuvruk, ularning tegiga qo'yg'ili 3 dona tuch put yasalsın. Kirish og'zi uchun ko'k, so'sin, to'q qizil ranglik yung yip ve kandir yiptin kengligi 10 metrlik perde to'qilsin. Kasht ichida uni kashtilsin. Perde 4 dona putqa bekitilgan 4 tuvrukka o'rinlashtirilsin. O'ylining 4 atrofidagi barliq tuvruklarning hammasida kumush halqa va ilmak bo'lsin. Tuvrukning putlari tushdan yasalsin. O'ylining uzunligi 50 metr, kengligi 25 metr, o'yli perdesining egizligi 2,5 metr bo'lsin. Perdeler kandir yiptin to'qilsin. Tuvrukning putlari bo'lsa tushdan yasalsin. İbadet çedirdiki barliq jabduqlar hamda çedirdiki ve o'yldagi qo'ziqlarning hammasi tushdan yasalsin. Chiroqning hamisha yinib turishi uchun İsraillarga sop zaytun yig'i keltirishni buyurgan. Harun ve onun evlatları Perverdigar bilen uçuruşuş çedirdiki ehdi sandıgının aldidiki perdenin sırtıga çırak yandırıp koysun. Bu çırak mening huzurumda keşkurundan sehergiçe yeniqliq tutsun. İsraillar evlattin evlattiçe bu nizamga emel qilsin. 28. bab. İsraillar içidin Akan Harun ve onun oğulları Nadab, Abihu, Eli Azar ve İtamarlarni maňa ruhanilik qilish uchun tayinligin. Akan Harunning salopiti ve hürmeti uchun uningga muqaddas ruhanilik kiyimi tayyorligin. Harunning maňa ruhanilik qilishga ajratilishi uchun men iqtidorlik qilgan barliq ustalarni uning kiyimlarini tikishga buyurg'in. Ular ko'kraklik, efot, parija, kashflangan to'nch ko'ynak, salla va kamarlarni tikib taqqizsin. Ular bu muqaddas kiyim-kechaklarni Akan Harun va uning maňa ruhanilik qiladigan o'g'illari uchun tayyorlasin. Ustalar bularni zar yip, ko'k, so'sin, to'q qizil ranglik yung yip ve kandir yip qatarıqlar bilen tiksin. Efot, zar yip, ko'k, so'sin, to'q qizil ranglik yung yip ve
kendir yiptin to'qilgan rəxtin qo'li chevar ustlar tarafidan tikilsin. Efotning 2 dona mura tasmasi bo'lsin. Uning oldi va kayni qismi bu 2 tasma orqali tutashtirilsin. Uningdan boshqa kamar tayyorlansin. Kamar zar yip, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yipdan to'qilgan rəxtin ustilik bilan tikilsin. 2 dona yo'lluq haqiq tepib kelinib, uning ustiga İsrailning 12 qabilasining ismlari o'yilsin. Ularning ismlari tug'ilish tartibi bo'yicha har bir toshqa 6 dan o'yilsin. İsmlar ustilar tarafidan möhürga o'yilgan naqshlardek o'yilib, 2 dona oltin ko'zlikka qo'yilsin. Ondan ular efotning 2 dona mura tasmasiga qodilib, İsraillarning xotiri teshi qilinsin. Harun ularning ismlarini murisiga mana mushundoq elib, men Parvardigorning oldida xotira qilsin. Yana sop oltindan ishilgan shoynidek 2 tal oltin zanjir so'qilsin. Bu zanjirlar yiqiq qo'yilgan ko'zlikka ulansin. Xudoning irodasini bilish uchun kiyildigan ko'krakli qo'li chevar ustalar tarafidan tikilsin. Tikilish usuli efot bilan o'xshash bo'lib, zar yip, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yip bilan tikilsin. Ko'kraklikning uzunligi va kengligi o'xshashla 22 santimetrdan qilinib, 4 chasa ham 2 qat, ya'ni yonchuqliq qilib tikilsin. Ustiga 4 qur qimmatli tosh o'rnatilsin. Birinchi quruga qizil yoqut, topaz va zumrad o'rnatilsin. Ikkinchi quruga ko'k qashtosh, ko'k yoqut va olmos o'rnatilsin. Uchinchi quruga so'sun yoqut, yiqiq va so'sun kvarts o'rnatilsin. To'rtinchi quruga rangsiz yoqut, yo'lliq yiqiq va yeshil qashtosh o'rnatilsin. Bularning hammasi oltin ko'zlikka elinib, ko'kraklikka qadalsin. İsraillarning 12 qabilasiga vakillik qildigan bu 12 qimmatli toshqa 12 qabilaning ismi xuddi möhürga o'yilgan naqshlardek birdan o'yilsin. Ko'kraklikni efotga bekitish uchun sop oltindan ishilgan shoynidek 2 tal zanjir so'qilsin. Ko'kraklikning usti tarafidagi 2 bujugining har biriga birdan oltin halqa bekitilsin. Zanjirlar ayrim holda oltin halqadan o'tkazilib, efot tasmasining olti tarafidagi 2 oltin ko'zlikka ulansin. Ko'kraklikning töven tarafidagi 2 bujakning efotga tegib turadigan ichki yuziga 2 dona oltin halqa bekitilsin. Shundaqla yana efotning bel qismiga, ya'ni kamarning yuqorisiga 2 dona oltin halqa bekitilsin. Bir tal ko'k yip orqali ko'kraklikdagi halqalar bilan efotdagi halqalar o'z ara ulansin. Moshundaq bo'lganda ko'kraklik planlab ketmay efotga choplashib turadi. Shundaq qilib Harun ibodat chediridagi muqaddas joyga kirganda İsraillarning har qaysi qabilalarining ismi o'yilgan ko'kraklikni Xudoning oldida xotira sifatida har doim maydisiga esvasin. Buningdan sirt yana Urim va Tummimlarni ko'kraklikning ichiga silib, Parvardigorning oldida xotira sifatida maydisiga esvasin. Moshundaq qilganda Harun
Çedirdiki muqaddas joyga kirganda, har doim İsraillarga qartilgan, Xudoning irodasini bildiradigan narsalarni maydisiga esib bo'ladi. Efodning ichiga kiyildigan pariji tikilsin. Parijining rangi butunlay ko'k bo'lsin. Parijiga o'ymi yoqqa ichib, yirtilib ketmasligi uchun yoqining cho'rsiga pavoz tutilsin. Parijining oyoq peshining cho'rsiga ko'k, so'sun va to'q qizil ranglik yung raqtin anarning nusxasi kaslinib, har ikki anarning o'ttirsiga birdan sop oltindan yasalgan kichik qo'ng'iroq esilsin. Harun ruhoniylik vazifasini o'tagan chog'da bu parijini kiyvasin. Moshundaq bo'lganda u muqaddas joyga kirib chiqqanda men qo'ng'iroq ovozini anglayman-da, buning bilan uning jinini olmayman. Sop oltindan bir qadoq yasalsin. Uning ustiga Parvardigorga ataldi degan xatlar muhrga o'yilgandek o'yilsin. Qadoq bir tal ko'k ranglik yip bilan salining oldiga taqab qo'yilsin. Harun bu oltin qadoqni peshonasiga doim taqib elish orqali ko'pchilikning qurbonlik qilish bilan o'zlarini gunohkor hisoblaganligidagi umumiy mas'uliyatni o'z ustiga olganligini bildirsin. Bu oltin qadoq Harunning peshonasida doim bo'lsin. Moshundaq bo'lganda ko'pchilik Xudo tarafidan qabul qilinadi. Harun uchun kandir yiptin to'nch ko'ynak va salla to'qilsin. Ham kamar kaslansin. Uning o'g'illari uchunmi shundoq qilinsin. Shundoq bo'lganda ular salopatlik ko'rinib, boshqalarning hurmatiga erishidi. Harun va uning o'g'illari ruhoniylik kiyimlarini kiygandan keyin sen ularning beshiga muqaddas yog' surka va ruhoniylik vazifasiga tayinla. Ularni menga ruhoniylik qilish uchun ajrat. Buningdan boshqa kandir yiptin ular uchun tambal titurilsin. Tambal beldan tizg'ich keladigan qilib tikilib, ostinqi badanni yepib tutsin. Harun va uning o'g'illari Parvardigor bilan uchrashish chedirga kirib chiqqanda yoki uning ichidagi muqaddas joyda vazifasini o'tash uchun qurbonlik supasiga yaqinlashganda gunoh o'tkazib o'limga burilmasligi uchun tambal kiyvasin. Mana bu Harun va uning avlodlari mangu bo'ysundigan nizom bo'lsin. 29-bob. Harun va uning o'g'illarini ruhoniylik vazifasiga ajratganda tövendiki rasm qoida bo'yicha ish ko'p. Erkek muzaydin birini va ayibsiz qo'shqordan ikkini tanla. Yana eng yaxshi bug'doy unidan petir non, may qo'shilgan petir to'qach va may surtilgan petir chalpaklar tayyorla. Bu nonlarni sevatga sedib, Parvardigor bilan uchrashish chedirga elib ke. Ham erkak muzay va 2 dona qo'shqonimi yetlab ke. Harun va uning o'g'illarini chedirning oldiga elib kelib, badanlarini yug'in. Ondan Harunga to'nch ko'ynak, parija va efodni kiydir. Shundaqla uningga ko'kraklikni taqab, nafis to'qilgan efod kamirini bog'lab qo'ygun. Shuning bilan birga sallini kiydirib, sallining oldiga oltin qadoqni taqab qo'ygun. Uningdan keyin muqaddas yog'ni uning beshiga quyib, uni ruhoniy qilib tayinligin. Ondan Harunning o'g'illarining mu parijilarini
ve sellerini çüydürüp, kemerlerini bağla. Moşundaq boğanda, ula, mana bu, məngülük qayıdı boyunca, ruhanilik vəzifəsige erişidu. Sen, mana moşundaq qayıdı boyunca, ulani muqaddas vəzifəge acırat. Sen, əkək muzayini, Pərverdigar bilen uçuşuş çedirinin aldığı elip gel. Harun ve onun oğulları, kollarını mozayının beşiği koysun. Sen, çedir ağzı aldı da, Pərverdigarının huzurda mozayını boğuzla. Andın, qeynidin azırak elip gelip, barmığın bilen qurbanlık süpüsünün töt bücügidiki möngüzləgi sürkep koygun. Qağan qanını, süpünün ayak tərpige tök. Mozayının çavmiyi, cigirinin en yaxşı yeri ve iki börügini mayları bilen koşup, süpü da köydür. Lekin, mozayının terisi, göğüşü ve iki əzalarını, qaraqgahının sırtı da köydür. Mana bu, günah keçirim buluş qurbanlığıdır. Qoşqarlardan birini elip gel. Harun ve onun oğulları kollarını qoşqarının beşiği koysun. Andın qoşqarını boğuzlap, qenini süpünün töt tərpigi çaş. Andın qoşqarını parçalap, onun üçey bağırları ve putlarını pakkız tazılap, ulanı qurbanlıq süpüsüga koyğın. Andın keyin ulanı köydürgün. Mana bu, Xudağı atalgan xuşpuraqlıq köydürme qurbanlıqdır. Onundan keyin ikinci qoşqarını yetlep gel. Harun ve onun oğulları kollarını onun beşiği koysun. Sen bu qoşqarını boğuzlap, qeynidin azrak edip, Harun ve onun oğullarının 10 kuluğunun yumşığıga, 10 kolunun ve 10 putunun başmaltığıga sürkep koy. Eşip qalğan qanını, qurbanlıq süpüsünün töt tərpigi çaç. Andın müqəddəs yağ ve süpüdeki qandın azrak edip, kolun bilen Harun ve onun oğullarıga hem ulanın kiyimlerige sepkin. Moşundaq boğanda, ula, hem ulanın kiyimleri mu muqaddas boludu. Bu qoşqar, Harun ve onun oğullarının ruhanilikka açılışıga işletilgenliktin, sen onun miyi, yani kuyruğu, çavı miyi, börek miyi, şundaqla, işkital börügi, cigirinin en yaxşı yeri ve 10 yan pişini ayrıp al. Bunundan sırt, yani Pərverdigarga atalgan sevet işidiki petir nan, maylık petir toqaç ve nep biz petir çelpeklerinin her qaysisidan birden elip, ulanı Harun ve onun oğullarının kolga tutquz. Ula, bu nərslərini tutup turup, Pərverdigarının aldıda pulanlatıp atsın. Mana bu pulanlatma qurbanlıqdır. Ondan sen bu nərslərini ulanın qoldun elip, süpüğü koyup köydürüp, köydürmü qurbanlıq qilish bilen bille, Pərverdigarını xursan qıldığan xuşpuraqlıq, pulanlatma qurbanlıqni qil. Ruhanilikqa, acırtış murasımı işletilgen qoşqanın töş göşünü qolunga elip, Pərverdigarının aldıda pulanlat. Qoşqanın qağan göşü senin boludu. Ruhanilikqa, acırtış murasımı işletilgen qoşqanın göşü, yani pulanlatma qurbanlıqı işletilgen töş göş ve yuqarı kötürüp Pərverdigarga atalgan yanpaş göşle muqaddas qilinsın. Hem Harun ve onun oğullarına təvə bolsun. Şuna, bunundan keyin İsrail'la amallık qurbanlığını bəgəndə, o iki xil göş, Harun ve onun oğullarının nesivsi boludu. Harun'un ornunu bastıqalla, onun muqaddas kiyimlerine varislik qısın. Ula,
muqaddas yog' bilan surkilib, ruhoniylik vazifasiga tayinlanib, uning xizmatini davomlashtirganda bu kiyimlarni kiysin. Harunning xizmatini davomlashtirgan o'g'li har qitim Parvardigor bilan uchrashish ichidagi muqaddas joyga kirib, ruhoniylik vazifasini o'taganda, bu muqaddas kiyimni udda 7 kun kiysin. Ruhoniylikqa ajratish murosimiga ishlatilgan qo'shqoning go'shi ibodat joyi ichida pishirilsin. Harun va uning o'g'illari qo'shqoning go'shi va sivatki nonlarni Parvardigor bilan uchrashish chedirining og'zi oldida yesin. Ular gunoh, kechirim qilinish ham ruhoniylikqa ajratish murosimida ishlatilgan mushu taomlarga faqat o'zlariga eg'iz tegsin. Odatdagi kishilarning eg'iz tegishiga bo'lmaydi. Chunki bu taomlar muqaddas qilingan. Agar go'sht va nonlar etsiz hargicha yeyilmagan bo'lsa, yemay ko'ydirib yetilsin. Chunki bu taomlar muqaddasdir. Sen mening amrim bo'yicha Harun va uning o'g'illari uchun 7 kungacha vazifa o'tkazib berish murosimi o'tkiz. Har kuni bir mo'zayni gunoh kechirim qilinish qurbonligi o'rnida bo'g'izla. Ondan qurbonlik supisini paklab, uni muqaddas qilish uchun yog'la. Qurbonlik supisini udda 7 kungacha paklab, muqaddas qil. Shunda qilganda u butunlay muqaddas bo'ladi. Qurbonlik supisiga takkanning hammasi muqaddas bo'ladi. Har kuni qurbonlik supisida 1 yoshlik qo'ydan 2si qurbonlik qilinsin. Ularning biri atiganda, biri kashqurun qurbonlik qilinsin. Birinchi qo'y qurbonlik qilinganda 2 kilo bug'doy uni 1 litr zaytun yig'i bilan aralashtirilib atalsın. Şunun bilan birga yana 1 litr sharobmu ichimlik hadisi süpütida atalsın. Yani bir qo'y kashqurun qurbonlik qilinsin. Bu mu etigandiki bug'doy va ichimlik hadisiga o'xshash qoidada qurbonlik qilinib, xushpuroqlik ko'ydirma qurbonlik süpütida Parvardigorga atalsın. Ko'ydirma qurbonlik Parvardigor bilan uchrashish chedirining og'zida, mening Parvardigorning huzurida avloddan avlodgacha o'tkazilibdisin. Men bu yerda xalqimga o'zimni oshkorlab, sen bilan so'zlashiman. Bu yer mening Isroillar bilan uchrashadigan yerimdir. Bu yer mening porloq nurim bilan muqaddas bo'ladi. Men Parvardigor bilan uchrashish chediri va qurbonlik supisini muqaddas qilib qolmasdan, Harun va uning o'g'illarining menga ruhoniylik qilishi uchun ularni muqaddas qilaman. Men Isroillarning orasida turib, ularning xudosi bo'laman. Ular mening o'zlarining Parvardigori bo'lgan Xudo ekanligimni biladi. Hamda mening ularni Misrdan elib chiqishim, ularning orasida turishim uchun ekanligini tushunadi. Men mangu bo'g'ichi Parvardigordirman. 30-bob. Akatsiya yog'ichidan bir isiriqdan yasanglar. Isiriqdan 4 kosa bo'lsin. Egizligi 1, uzunligi va kengligi 1,5 metrdan qilinsin. Isiriqdonning 4 bujugidagi munguzlar isiriqdon bilan bir butun qilib yasalsın. Uning usti 4 atrofi va 4 munguzi sop oltin bilan qoplanib,
Çörisiga oltin jiyak qo'yilsin. Isiriqdonni ko'taradigan baldaqlarni o'tkazish uchun ikki oltin halqa yosilib, ikki yondiki jiyaklarning ostiga bekitilsin. Baldaqlar akatsiya yog'ichidan yosilib, oltin bilan qoplansin. Isiriqdan Əhdi sandığının oldidagi perdenin sırtıda, Əhdi sandığının üstüdeki mehir şəfqət təxtiga qaritib qoyulsun. U mən sizlər bilan uçuşidigan yerdir. Hər günü ətkənligi, baş ruhani Harun çıraqlarını rətligili kəgəndə, ısırıqdanda xushbo'y ısırıqlarni köydürsün. Kəşqurun, çıraqlar yıqılğandı-mı, ısırıq selinsin. Əvladdan əvladça, üzməy, moşundaq ısırıq selinib tutsun. Bu ısırıqdanda, mənin qılınğan ısırıqlar köydürülmüsün. Həmdə köydürmü qurbanlıq, buğday, yoki içimlik hədisi qılınmısın. Harun, yılda bir qitim, günah yuyuş murasimi ötküzüb, günahlarını, keçirim qılalaydigan mal qenini ısırıqdanның töt müngüzüge səpsün. Bu murasim, əvladdan əvladqıça davamlaşdırılsın. Çünki bu to'liq müqəddəs qılınğan, Pərverdigarğa atalğan ısırıqdandır. Pərverdigar Musağa mundaq dedi. Sen, İsraillarning nopusini təşkirgan vaqtında, ro'yxatga ilingan hər bir özlərinin bala qazadan saqlanishi uchun shu maydonda mən Pərverdigarğa hayotlıq to'lam puli topshirsin. Ro'yxatga ilinganlar rasmiy o'lcham bo'yicha kishi beshiga 6 gramdan kumush topshirsin. Bu Pərverdigarğa atalgan hadiya bo'lib hisoblanadi. 20 yoshdan oshqanlarning hammasi Pərverdigarğa hadiya topshirish kerak. Jenini qutqizish uchun berilgan bu xil hadiyani boylar ortiq topshirib etmisin. Kambag'allarmi kam topshirib qo'ymasin. Gunohning kechirim qilinishi uchun yig'ilingan pullar Pərverdigar bilan ushushish chedirining xirojati qilinsin. Bu pullar manga ularni yod etkizidi va ularni gunohdan soqit qiladi. Pərverdigar Musağa mundaq dedi. Tushdan bir dos yositilsin va dos qo'yg'ichmi tushdan quydirilib, ular Pərverdigar bilan uchrashish chediri bilan qurbonlik supisining o'ttirisiga qo'yilsin. Ham dasqa suv quyib qo'yilsin. Harun va uning o'g'illari chedirga kirganida yoki qurbonlik supisiga qurbonlik sung'ini kelganida bu dastiki suda put qo'llarini yusin. Bo'lmasa ular o'ltirildi. Ular put qo'lni yug'andilar, o'limdan xoli bo'ldi. Bu ular va ularning avlodlari mangu rioya qiladigan qoida bo'lsin. Pərverdigar Musağa mundaq dedi. Rasmiy o'lcham bo'yicha eng isil, xushbo'y dori darmaklardan, ya'ni murmakki suyuqligidan 6 kilo, gul darchindan 3 kilo, egirdan 3 kilo, qo'zoq darchindan 6 kilo va zaytun yig'idan 4 litr tayyorlanib, xushbo'y dori darmaklarni tangshash usuli bo'yicha aralashtirilib, muqaddas yog' yasalsın. Bu yog' bilan Pərverdigar bilan uchrashish chediri, əhdi sandığı, shira va uning saymonlari, chiroqdan va uning saymonlari, sirg'dan, ko'ydirma qurbonlik supisi va supining barliq saymonlari,
paklanish desi va dos qo'yg'uch qatorliqlar yog'lanib, tal to'kis muqaddas qilinsin. Bu narsalarga takkan narsalarmu muqaddas bo'ladi. Harun va uning o'g'illarining menga ajratilib, mening huzurimda ruhoniylik qilishi uchun yana mushu yog' bilan ularni yog'lab qo'yg'in. İsraillarga shuni aytqinki, bu yog' avloddan avlodgacha muqaddasdir. Shunga bu yog' hargizmu odatdagi kishilar uchun ishlatilmasin, ham o'xshatib yasalmasin. Chunki u muqaddasdir. Sizlarmu uni muqaddas deb bilishinglar kerak. Kimda kim bundoq yog'ni o'zi o'xshatib yasasa yoki ruhoniylardan boshqa har qanday kishiga surksa, u xalqim qatoridan chiqarib etildi. Parvardigor Musoga mundoq dedi: Isiriqqa ishlatiladigan yelim, qulula qepi talqini, oq devirqay va sop mastaklardan o'xshash miqdorda elib, uni odatdagi xushbo'y atir yasash usuli bo'yicha tangshab, ondan uningga ozroq tuz aralashtirib, sop va muqaddas isiriq yasalsin. Bu isiriqlardan ozroq elinib, talqandek ushaq yanchilib, Parvardigor bilan uchrashish chediri ichidagi ahdi sanduqining oldiga qo'yilsin. Men u yerda sizlar bilan uchrashaman. Sizlar bu isiriqni eng muqaddas isiriq deb bilinglar. Lekin sizlar o'zinglar uchun bu xil usulda isiriq yasamanglar. Chunki bu xil isiriq faqat Parvardigorga xosdir. O'zlari huzurlanish uchun bu xil isiriqqa o'xshatib, isiriq yasganlarning hammasi xalqim qatoridan chiqarib etildi. 31-bob. Parvardigor Xudo Musoga mundoq dedi: Qara, men Yahuda qabilasidan Hurning navrisi, Urining o'g'li Bizalilni tanladim. Men uni o'z ruhim bilan cho'mildirib, uningga aql farosat, bilim va xilma-xil hunar san'at iqtidorini ato qildim. U hozir xilma-xil hunarlarni, ya'ni oltin, kumush va tushdan har xil narsalarni yasash, qimmatli toshlarni kesish va ularni zinnat buyumlariga selish, yog'ochlarga naqsh o'yishdek hunarlarni biladi. Men yana Don qabilasidan Ahisamoqning o'g'li Oholiyobni uningga yordamchilikka tayinladim. Shuningdek, barliq usta hunarvanlarga texmi ko'p aql farosat ato qilib, ularga men topilgan narsalarni yasash qobiliyatini berdim. Ularning vazifasi Parvardigor bilan uchrashish chediri, ahdi sanduqi va uning ustiga qo'yiladigan sanduq og'zi, ya'ni mehr shafqat taxti, ham chedir ichidagi barliq saymonlarni, shira va shiraning saymonlarini, sop oltindan yasildigan chiroqdan va chiroqdonning saymonlarini hamda isiriqdan, ko'dirma qurbonlik supisi va supidagi barliq saymonlarni, shundoqla paklanish desi va dos qo'yg'uchni yasash, Harun va uning o'g'illari ruhoniylik vazifasini o'taganda kiydigan nafis muqaddas kiyimlarni tikish, muqaddas yog' va muqaddas joyda ishlatiladigan xushbo'y isiriq yasash qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Ular bularning hammasini mening amrim bo'yicha qilsin. Parvardigor Musoga Isroillarga mo'nularni yetkazishni topildi. Sizlar men belgilagan dam ilish kuniga cho'qim
qattiq rioya qilinglar. Chunki bu men bilan sizlar o'tirimizdagi mangulik belgidir. Bu sizlarni pok qilg'uchining men Parvardigor ekanligimni bildirdi. Sizlar dam ilish kuniga qattiq rioya qilinglar. Chunki bu muqaddas kun. Bu kunga amal qilmay, odatdagi kundagidek ishlaganlar İsrail qatordan chiqarib etilib, ularga o'lim jazosi berilsin. Ish qilishinglar uchun 6 kun bor. Lekin 7-kuni menga otildigan dam ilish kunidir. Bu kuni ish qilganlik kishiga o'lim jazosi berilsin. İsraillar tuzilgan ahdining belgisi sifatida bu kunga mangu qattiq rioya qilsin. Bu men bilan İsraillar o'tirsidagi mangulik belgidir. Chunki men Parvardigor 6 kunda butun olamni yaratdim. 7-kuni ishni to'xtatib orom oldim. Xudo Sinay tog'ida Musoga bu so'zlarni qilgandan keyin farzlar yozilgan 2 tosh taxtini uningga topshirdi. Toshqa Xudo farzlarni o'z qo'li bilan yozgan edi. 32-bob. İsraillar Musoning shuncha vaqtdan beri tog'dan tushmaganligini ko'rib, Harunning atrofiga olishib olib, uningga "Turing, bizga yo'l boshlab mangdigan but yasab bering. Bizni Misrni elib chiqqan yilqi Musoning nima bo'lib ketganligini bilolmadik" deyishdi. Harun ularga "Xotin, bola jaqlinglarning qulog'idagi oltin halqlarni menga akilib beringlar" dedi. Ular oltin halqlarni elib Harunning oldiga kelishdi. Harun halqlarni ishlatib, Mozay surtida bir but yasidi. Xaloyiq: "Hey İsrail xalqi, bizni Misrdan elib chiqqan ilohimiz mana shu" deyishdi. Harun buni ko'rib, oltin Mozay butning oldiga bir qurbonlik supsi yasab, "Ata, Parvardigor uchun hech qilamiz" deb e'lon qildi. Sarda xalq ko'ydirma qurbonlik va omonlik qurbonligini qildi. Ondan keyin o'ldirib, xohlagancha yeb ichishib, kayf sapo qilishdi. Parvardigor Musoga: "Sen darhol tog'dan tushgin, chunki sen Misrdan elib chiqqan xalqing gunohga to'ldi. Ular men ko'rsatgan yo'ldan chetnab ketdi. Ular oltindan Mozay surtida but yasab, uningga cho'qinib, uning uchun qurbonlik qilishdi. Ular bizni Misrdan elib chiqqan ilohimiz mana shu deyishdi. Men bu xalqning intayin bo'yni qattiqligini bildim. Endi sen mening ishimga aralashma. Men ularga g'azabimni tushirib, halok qilib etman. Seni va sening avlodlaringni bo'lsa, cho'ng xalq qilaman" dedi. Lekin Muso Parvardigori bo'lgan Xudoga mundoq dedi: "Ey Parvardigor, o'z xalqingga nemishqa bundoq g'azablanasan? Ularni sen zo'r qudrating bilan Misrdan ep chiqmaganmiding? Nima uchun Misrliklarga Xudosi ularni tog'dalalarda butunlay halok qilib, yer yuzidan yo'qotish uchun maqsadlik holda Misrdan elib chiqqan ekan deyishga sabab tepib berisan? G'azabingni besib elib, niyatingdan yong'aysan. O'z xalqingga cho'ng baloyi ofat tushmagaysan. Xizmatkorlaring Ibrohim, Ishoq va Yoqublarni asligaysan.
Sen öz namın bilen qasam qilib ularga avlodingni osmondagi yulduzadek ko'p qilaman. Bu butun zeminni sening avlodingga mangulik miros qilib beraman degan eding, dedi. Buning bilan Parvardigor niyatidan yenib, o'z xalqiga baloyi ofat tushirmidi. Musa ikki yuziga parza yozilgan ikki tosh taxtini elib tog'dan tushdi. Bu ikki tosh taxtiga Xudo o'zi ajr sundirib, uningga farzlarni o'z qo'li bilan yozgan edi. Yoshu xaloyiqning chiqqan suyan ovozini anglab Musaga, qaraqgoqda jangning ovozi chiqayotgandek qiladi, dedi. Musa uningga, jang g'alabasining tantanishigimi, mag'lubiyat faryodigimi o'xshamaydi, balki naqshi kuy sadosi, dedi. Musa qaraqgoqqa yaqin kelib, mo'zay but va samog'i tushgan xaloyiqni ko'rib, g'azibini bosolmay, elib tushgan ikki tosh taxtini tog'ning etigida yerga tashlab chiqibatdi. Ondan u xaloyiq yasib olgan mo'zayni ko'ydirib, talqandek qilib suvga chechibatdi va Isroillarni uni ichishga buyurdi. U Harunga, bu kishilarni shuncha cho'ng gunohga qo'yibatgudek, ular sanga nima qilgan edi, dedi. Harun mundaq javob berdi. Manga xafa bo'lmag'aysan. Bu kishilarning yomonlik qilishga niyat bog'laganligidan sening xabaring bor. Ular manga, bizga yo'l boshlab mangdigan but yasab bering, bizni Misrni elib chiqqan yilqi Musoning nima bo'lib ketganligini bilolmadik, dedi. Men ularga oltin zinat buyumlaringlarni akilinglar degan edim. Oltin jabduqlari bola akilib manga topshirdi. Men bu oltin jabduqlarni o't tashladim, u mo'zay bo'lib chiqdi. Musa Harunning boshqarishga amalsiz qolganligi bilan xalqning o'z maylicha ish qilib, dushmanlarining masxir nishoni bo'lib qolganligini ko'rdi. U qarorgohning oldida turib, qattiq ovoz bilan, Parvardigor tarafda turadiganlar, men tarafga kelinglar, deb to'lgan edi. Butkul laviylar uning atrofiga yig'ildi. Musa ularga, Parvardigor, ya'ni Isroillar itqod qilib kelgan Xudo sizlarga hammanglarning qilich esib, qarorgohning bu chetidan u chetiga oralab, o'z qarindoshlaringlar, do'st birodaringlar va qo'shninglarni o'ltirishinglarni buyurdi, dedi. Laviylar buyruqqa bo'ysunib, u kuni taxminan 3000 kishini qirib etdi. Musa laviylarga, bugun o'zinglarni Parvardigorga otidinglar. Sizlar o'z o'g'illaringlar va qarindoshlaringlarni aymag'anliginglar uchun bugun Parvardigorning iltifotiga muyassar bo'ldinglar, dedi. Aytisi Musa xaloyiqqa, sizlar cho'ng gunoh qildinglar. Endi men yana taqqa Parvardigorning yeliga chiqaman. Sizlarga Parvardigorning kechirimini tilayman. Balkim uningga muyassar bo'la olishi mumkin, dedi. Buning bilan Musa Parvardigorning huzuriga chiqib, bu xalq cho'ng gunoh qildi. Ular oltindan but yasab cho'qindi. Ularning gunohini kechirim qilgaysan. Undaq bo'lmasa, o'z xalqingning qatoridan mening ismimni chiqarib atgaysan, dedi. Parvardigor uningga, xalqim qatoridan chiqib etilganlar mening oldimda gunoh qilganlardir. Endi sen xalqni men sana ko'rsatgan joyga elib bor. Mening farishtam oldingda seni boshlab mangdi. Lekin vaqti kelganda men ularni
o'tkazgan gunohlari uchun jazolayman, deb javob qaytardi. Parvardigor xalq ichiga kesal tushirdi. Chunki ular Harun yasab bergan oltin mo'zayga cho'qingan edi. 33-bob. Parvardigor Musaga mundaq dedi: Sen o'zing Misrdan elib chiqqan xalq bilan bu yerdan ketib, men İbrahim, İshaq va Yaqublarga qasam qilib, ularning avlodlariga berishga va'da qilgan yerga borg'in. Sana yo'l boshlashqa farishtamni avatman. Men Qanonlar, Amorlar, Xitlar, Perizlar, Hivilar va Yabuslarni haydab chiqarib, seni süt va hasal iqib turadigan yerga opiraman. Lekin men sizlar bilan birga bormayman. Chunki sizlar bo'yni qattiq xalq bo'g'ashqa, men sizlarni yo'lda halok qilib etishim mumkin. Buni anglagan xaloyiq intayin mayuslanib, zinnat buyumlarni taqmaydigan bo'ldi. Chunki Parvardigor Musoning munu so'zlarini ularga yetkazib qo'yishini buyurgan edi. Sizlar bo'yni qattiq xalq. Agar men sizlar bilan ozroqla birga bo'lsam, sizlarni butunlay halok qilib etishim mumkin. Endi sizlar o'zinglarda bor bo'lgan zinnat buyumlarni elib etinglar. Men sizlarni qandoq bir taraf qilishni belgilay. Shuning bilan İsroillar Sinay tog'idan ayrilgandan tortib, zinnat buyumlarni zodi taqmidi. Har qitim İsroillar qarorgoh qurganda, Musa Parvardigor bilan uchrashish chediri deb atalgan ibodat chedirini qarorgohdan xeyli yiroq joyda tikatdi. Parvardigorga duo talablari borlik kishilar u yerga borsa bo'ladi. Musa qachonli bo'lmasin, uchrashish chediriga mang'inida xaloyiq o'z chedirining oldida o'ri turib, Musoning kaynidan toki u uchrashish chediriga kirib bo'lg'icha qarshi turishadi. Musa chediriga kirgan vaqtda bulut turiga tushib, uchrashish chedirining oldida turadi. Parvardigor bulut ichidan Muso bilan so'zlashadi. Xaloyiq bulut turikining uchrashish chedirining eshik oldida tug'anligini ko'rsila, o'z chedirlari oldida ruslanib, Xudoga sajda qilishadi. Parvardigor chedir ichida Muso bilan xuddi kishilar do'st birodarlar bilan so'zlashganga o'xshash yuzma-yuz so'zlashadi. Musa qarorgohga qaytib kelganida, uning yosh yordamchisi Nunning o'g'li Yashu chedirda qoladi. Musa Parvardigorga: Sen menga bu xalqni boshlab berishga amr qilgan eding. Lekin sen menga kimni men bilan birga berishga avatganligingni aytmading. Sen meni aloyidi maqsad bilan tanlaganligingni va menga baxt ato qilganligingni aytgan eding. Undaq ekan, sening yo'lingda menib, hamisha oldingda iltifot tepishim uchun menga yo'l ko'rsatgaysan va bu xalqning o'z xalqing ekanligini esingda tutqaysan, dedi. Men o'zim sen bilan birga berib, seni g'am qayg'udan xalos qilay, dedi Parvardigor. Musa uningga: Agar sen biz bilan birga bormasang, bizni bu yerdan ayirmag'aysan. Agar sen biz bilan birga bormasang, boshqalar xalqingning va mening Parvardigorimiz bo'lgan sening oldingda iltifot topganligimizni nemidan bilsin. Buningdan boshqa
nemi ish bizni dunyodagi boshqa xalqlardan farqlantiralsun, deb javob qaytardi. Parvardigor Musoga: sening talbin bo'yicha ish ko'raman. Chunki sen mening iltifotimga erishding. Men seni alohida maqsad bilan tanladim, dedi. Shunga Musa: "Manga o'z ulug'lig'ingni ko'rsatkaysan", dedi. Parvardigor mundaq javob qaytardi: "Men bütün mehribonligimni ko'rsatib, sening oldingdan o'tib, mengu bo'g'ichi degan muqaddas nomimni jakarlayman. Kimga mehribonlik qilgim kelsa, shuningga mehribonlik qilaman. Kimga ich og'ritqim kelsa, shuningga ich og'ritaman. Biroq sana o'z chiroyimni ko'rsatmayman. Chunki meni ko'rgan kishi tirik qolmaydi. Lekin mening yenimda bir joy bor. Sen u yerdagi qo'ram toshning ustida tug'in. Mening porloq nurim u yerdan o'tadigan vaqtda men seni toshning yo'chiqiga qo'yib, qo'lim bilan yepib turman. O'tib bo'lgandan keyin qo'limni tortib olaman. Sen meni kaynimdan ko'rasan, chiroyimni ko'rsang bo'lmaydi." 34-bob. Parvardigor Musoga: sen ilgirkiga o'xshash ikki tosh taxta yo'nib kel. Sen chiqivetgan ilk tosh taxtadagi so'zlarni shu ikki taxtaga yozay. Sen etigangicha tayyor bo'lib, Sinay teg'iga chiqib, tog'ning cho'qqisida men bilan ko'rishkin. Her qandoq kishi sen bilan billa chiqmasin. Bütün tog'da odam bo'lmasin. Hatto qoli qo'ymu tog'ning tubida o'tlamasin, dedi. Shuning bilan Musa ikki tosh taxta yo'nib, etsi saharda Parvardigorning buyrug'i bo'yicha ularni taqqa elib chiqdi. Parvardigor bulut ichida tushib, Musoning yeniga kelib, o'zining mengu bo'g'ichi degan muqaddas nomini jakarladi. Parvardigor Musoning oldidan o'tib: men mengu bo'g'ichi, ya'ni Parvardigordurman. Men intayin mehribon va rahimdil Xudodurman. Osonlikcha g'azablanmayman. Mehr muhabbatim mo'l, vafodorman. Ming'an avlodlarga bo'lgan mehr muhabbatimni uzildirmay, gunoh va savalliklarni kechirim qilaman. Lekin men gunohkorlarni jazolamay qo'ymayman. Ularning avlodlarini toki 3-chi, 4-chi avlodgacha jazolayman, dedi. Musa darhol yerga bosh qo'yib sajda qildi. U: "Hey egam, agar sen mendan rozi bo'lsang, biz bilan billa bog'aysan. Bu xalqning bo'yi qattiq bo'lsa-mu, ularning gunoh va savalliklarini kechirim qilg'aysan. Bizni o'z igidorchilig'ingga og'aysan", dedi. Shuning bilan Parvardigor Musoga mundaq dedi: "Endi men sizlar bilan ahd tuzaman. Men oldinglarda dunyoning har qanday joyidagi, har qanday xalq ko'rib boqmagan cho'ng karomatlarni ko'rsataman. Sening atrofingdagi xalqlar mening Parvardigorning amaliyotlarini ko'rsin. Chunki men sizlarni deb qo'rqinchli ishlarni ko'rsataman. Men bugun sana jakarlaydigan amrlarimga rioya qilgin.
Sen u yerga kirgan vaqtingda, men Amorla, Qanonla, Xitla, Parizla, Hivila va Yabuslarni haydab chiqiraman. Ehtiyot qilginki, sen boradigan joydagi aholi bilan hargiz kelishim tuzmagin. Bo'lmasa, sen ularning qopqiniga tushib, ularga o'xshash razil yo'lga menib ketsan. Shuning uchun ularning qurbonlik suplarini o'rib etib, ularning iloh deb tiklib olgan tosh turuklarini va Ashera ayol iloh butlarini chiqib etgin. Mendan boshqaga ibodat qilma. Chunki qizg'ong'uchi mening bir nomim bo'lib, men qizg'inadigan Xudodirman. Yerlik aholilar bilan kelishim tuzma. Ular o'z ilohlarga cho'qingan va qurbonlik qilgan vaqtlarda seni taklif qilishi, senni o'zingni fohishlardak setib, ularning ilohlarga, otigan qurbonliklarga eg'iz tegib qilishing mumkin. Sening o'g'illaring yot xalq qizlarini nikohiga elib, o'zini fohishlardak setib, mendan yuz o'rib, yot ilohlarga cho'qinishi mumkin. Cho'qinish uchun but yasima. Petirnon heyt qil. Mening emrimga binoan bu heytda u da 7 kun petirnon ye. Heytni ziroatlab biz chiqargan bosh bahor iydi o'tkiz. Chunki sizlar shu oyda Misrdan chiqqan. Butkul tunji o'g'il va barliq tunji tug'ilgan erkak mol, mayli u kala yoki qo'y bo'lsin, menga mansub. Sizlar tunji erkak taqayning o'rniga qo'y qurbonlik qilsanglarmi bo'ladi. Agar undaq qilsanglar, taqayning bo'ynini sundirib qurbonlik qilinglar. O'z avlodlaring ichidagi butkul tunji o'g'illarni cho'qim badal berib qaytirib ol. Oldimga quruq qo'l kema. Ish qilishingga yetarlik 6 kun bor. 7-chi kuni mayli u teriqchilik yoki o'rmi mezgili bo'lishidan qat'iy nazar cho'qim orom og'in. Tunchi pishqan bug'doylarni o'rganda o'rma heyt qil. Kuzda g'usullarni omborga yiqqiningda g'usul yig'ish heyt qil. Butkul erlar bir yilda 3 qitim manga İsrail xalqi e'tiqod qilib kelgan egisi Xudoning oldiga kelsin. Men yot xalqlarni sening oldingdan haydab chiqarib, zeminingni kengaytman. Shuning bilan sen yilda 3 qitim manga ibodat qilg'ili ketgan vaqtingda hech kim sening yurtingga yomon ko'z tikmaydi. Manga qurbonlik qinini bo'ldirilgan xemirdan pishirilgan yemaklik bilan billa otma. O'tib ketish heytida so'ygan qurbonlikning go'shini etsi etigangicha saqlama. Har yili tunchi pishqan ziroatlarning eng yaxshi yeridan mening xonamga akirib, manga Parvardigoringlar Xudoga ata. O'g'loqni onasining sutida pishirma. Parvardigor Musoga: bu so'zlarni xotirlab ol. Chunki men sen va Isroil xalqi bilan mushu so'zlarni asos qilib ahda tuzdim, dedi. Musa Parvardigorning yinida 40 kech kunduz turib, hech narsa yemidi, ham ishmidi. Parvardigor ahdining asosi bo'lgan 10 farzni 2 tosh taxtiga yezib berdi. Musa
Pərizlər yezilgan taş taxtlarını elib, tağdın çüşkünüdə Pərverdigar bilən sözləşkənligi üçün onun çırayı parqırab ketken idi. Biroq o'zi buni bilməkdi. Harun və başqa İsraillar Musa'nın çırayidagi nurni ko'rib, uningga yaqin kelishdan qo'rqishdi. Biroq Musa ularni chaqirganda Harun va butun jamoat oqsoqollari uning oldiga keldi. Musa ularga so'z qildi. Shuningdan keyin butkul İsraillar Musa'ning oldiga kelishdi. Musa Pərverdigar Sinay tog'ida uningga bergan qonunni ularga topildi. Musa ularga so'zlab bo'lgandan keyin yog'liq bilan yuzini yepib oldi. Har qitim u uchrashish chediriga kirib, Pərverdigar bilan so'zlashganida yuzini yepib olgan yog'liqni elib etdi. Chiqqan vaqtida Pərverdigar topshirgan so'zlarni İsraillarga yetkazdi. Bundaq vaqtlarda İsraillar uning yuzining parqirab turadiganligini ko'ratdi. Uningdan keyin Musa yuzini yepib yuratdi. Pərverdigar bilan so'zlashgili kirganida yana elib etdi. 35-bob. Musa bütün İsraillarni chaqirib, ularga mundaq dedi. Pərverdigar, sizlarning tuvandagi qoidaga rioya qilishinglarni buyurdi. Ish qilishinglarga yetarlik 6 kun bor. 7-chi kun bo'lsa, muqaddas bo'lib, u Pərverdigarga mansub bo'lgan dam olish kunidir. Bu kuni xizmat qilganlikka kishiga o'lim jazosi berildi. Dam olish kuni hatto o'z uyida o't yiqishqimi bo'lmaydi. Musa bütün İsrail xalqiga yana mundaq dedi. Pərverdigar shundoq amr qildiki, sizlar Pərverdigarga hadiya suninglar. Xalqanlar oltin, kumush, tuch, ko'k, so'sun va 9 ranglik yeb, kandir yeb ham o'chki tiviti, qizil bo'yalgan qo'chqar terisi, nafis ishlangan terilar, akatsiya yog'ichi, chiroq yig'i, muqaddas yog' va isiriq yosildigan xushbo'y dori darmaklar, bosh ruhoniy kiydigan qisqa efod bilan ko'kraklikka qodildigan yo'lliq hiqiq va boshqa esl toshlarni hadiya qilsin. Oranglardagi mohir ustalar kelib, Pərverdigar buyurgan barliq narsalarni, ya'ni ibodat chediri, chedirning yopiqi, chedirning ilmak, ram, to'g'ri baldoqlari va turuklari, ham turuk putlari, akti sanduqi, sanduqni ko'taradigan baldoqlar, sanduqning og'zi, ya'ni mehr shafqat taxti va yopiq pardisi, shirani ko'taradigan baldoqlar va shira saymonlari, Xudoga sunadigan nonlar, chiroqdan va uning saymonlari, chiroq va chiroq yig'i, isiriqdan va uni ko'taradigan baldoqlar, muqaddas yog' va xushbo'y isiriq, chedirning kirish og'zining pardisi, ko'ydirma qurbonlik supisi bilan uning tush shalosi, ko'tirish baldoqlari va barliq saymonlari, poklanish desi va dos qo'yg'ich, o'yilning cho'rsidagi parda to'siqlar, parda turuklari va turuk putlari, o'ylining kirish og'zining pardisi, chedir va o'ylining qo'ziq va tonilari, ruhoniy Harun va uning o'g'illari muqaddas joyda xizmat o'taganda kiydigan nafis muqaddas kiyimlarni tayyorlasin. Bütün İsrail xalqi Musoning yenidan qaytishdi. Ko'ngli rag'batlangan va rozimanlik bilan hadiya qilishni xohlaganlarning hammasi Pərverdigar bilan uchrashish chedirini bino qilish, uning ichidagi narsalarni yasash va muqaddas kiyimni tikishga kerakli bo'lgan lozimatliklarni elib kelishdi.
hadiya qilishni xohlaydigan erlar va ayollar bulapqa, halqa, üzük va bilezzük qatorliq har xil oltin buyumlarni akilib, Parvardigor uchun otidi. Ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yeb, kandir yeb, o'chki tiviti, qizil bo'yalgan qo'shqa terisi va nafis ishlangan teri qatorliq narsalari bo'la, ularni elib kelishdi. Kumush yoki tuch hadiya qilalaydiganlar hadiyalarni elib kelishdi. Akatsiya yog'ichi borlarmi, uni elib kelishdi. Qo'li chivar ayollar o'z qo'li bilan egirgan ko'k, so'sun va to'q qizil ranglik yeb ham kandir yeb elib kelishdi. Ko'ngli rag'batlangan qobiliyatlik ayollar yana o'chki tivitidan yeb egirishdi. Oqsoqollar efodqa va ko'kraklikka qodildigan yo'lliq yiqiq va boshqa esil toshlar, chiroq, muqaddas yog' va isriq uchun xushbo'y dori darmak va yog'larni elib kelishdi. Mayli yoki ayol bo'lsin, Parvardigorga hadiya sunishni xohlagan Isroillarning hammasi hadiyalarni elib kelishib, Parvardigor Musa orqali ularni selishga buyurgan ibodat joyi uchun taqdim qilishdi. Musa so'zini davomlashtirib mundoq dedi: Qaranglar, Parvardigor Yahuda qabilasidan Xurning navrisi Urining o'g'li Bizalilni tanladi. Uni o'z ruhi bilan cho'mildirib, uningga aql farosat, bilim va xilmu-xil hunar san'at iqtidorni ato qildi. U hozir xilmu-xil hunarlarni, ya'ni oltin, kumush va tushdan har xil narsani yasash, qimmatli toshlarni kesish va ularni zinnat buyumlariga silish hamda yog'ochlarga naqish o'yishdek hunarlarni biladi. Parvardigor yana Don qabilasidan Ahisamoqning o'g'li Oholiyobqimi aql farosat ato qilib, uni va Bizalilni boshqalarga ustoz qildi. Parvardigor ularni aql farosatlik qilib, ularga naqqoshlik, o'ymichilik, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yeb va kandir yebdan kashti tikish, rahlarni to'qish qatorliq har xil nafis hunar san'at iqtidorlarini ato qildi. Ular har xil ishlarning ho'tisidan chiqalaydi va xilmu-xil hunarlarni o'ylab chiqaralaydi. 36-bob. Bizalil, Oholiyab va boshqa usta hunarvanlar, ya'ni Parvardigorning iqtidor ato qilishi bilan ibodat joyini qandoq yasashni bilgan kishilarning hammasi Parvardigorning ko'rsatmasi bo'yicha shu xizmatlarni qilsin. Musa Bizalil bilan Oholiyab va Parvardigor qobiliyat ato qilgan, ko'ngli rag'batlanib, xizmat qilishni xohlagan kishilarni yig'di. Ular Musodan Isroillarning ibodat joyini yasashga hadiya qilgan barliq sovg'atlarini topshirib oldi. Har kuni atganligi kishilar o'z mayli bilan sovg'atlarini elib keladi. Shunga ibodat joyini yasashga qatnashgan ustalar o'z xizmatlarini to'xtatib, Musoning oldiga berib, kishilar elib kelgan hadiyalar Parvardigor buyurgan ibodat joyini yasash ehtiyojidan eshib ketdi, deyishdi. Shunga Musa butun qarorgohdagilarning endi ibodat joyi uchun hadiya qilmasligini buyurdi. Kishilar bo'lsa sovg'at elib kelishni shundala to'xtatdi. Topshirilgan hadiyalar butun ibodat joyiga yetib, hatto eshib qoldi. Xizmatchi xodimlar ichidagi usta hunarvanlar Parvardigorning ibodat chedirini 10 dona yopiqdan yasadi. Bu yopiqlar kandir yip bilan ko'k, so'sun va to'q qizil rangli yung yipdan to'qilib,
Üstiga qo'li chevar usti tarafidan qanotliq farishtalarning surati nafis kastlandi. Har bir yopiqning cho'ng kichikligi o'xshash holda uzunligi 14, kengligi 2 metrdan qilindi. Yopiqlarning 5i bir parcha, qolgan 5i yana bir parcha qilinib ulandi. Ulangan har bir cho'ng parchaning eng chetidagisiga ko'k ranglik izma tikildi. Yopiqning bir parchasining eng chetidagisiga 50 izma, yana bir parchasining eng chetidagisiga 50 izma tikildi. 50 oltin ilmak yosilib, 2 parcha yopiq tutashtirildi. İbadet çidirini yepish uchun 3 yung'idan 11 parcha qelin yopiq raq to'qildi. Yopiqlarning har birining cho'ng kichikligi o'xshash bo'lib, uzunligi 15, kengligi 2 metrdan bo'ldi. Yopiqlarning 5 donasi bir parcha, qolgan 6si yana bir parcha qilinib ulandi. Birinchi cho'ng yopiqning eng chetidagi parchasiga 50 izma, yana bir cho'ng yopiqning eng chetidagisiga 50 izma tikildi. Tuşdan 50 ilmek yosilib, ular izmlarga o'tkazilib, 2 parcha yopiq bir-biriga ulanib, bir bütün yopiq qilindi. Bundan boshqa chedirni qoplash uchun qizil bo'yalgan qo'chqa terisidan va nepis ishlangan teridan yana 2 parcha chedir yopig'i yasaldi. İbadet chedirni ko'tarib turish uchun akatsiya yog'ichidan ram yasaldi. Her bir ramning uzunligi 5 metr, kengligi 75 santimetr bo'ldi. Her bir ramga bir-birini tutashtiradigan 2dan ulg'ich yasaldi. Hamma ramlarda shundoq ulg'ich bo'ldi. Chedirning janub tarafiga 20 ram yasaldi. Ramlarning tegiga kumushdan 40 dona put yosilib, her bir ramning tegiga 2dan o'rnatildi. Yana chedirning shimol tarafiga 20 ram yosilib, bular uchun kumushdan 40 dona put yosilib, her bir ramning tegiga 2dan tayyorlandi. Lekin chedirning kayni tarafiga, ya'ni g'arbga qaritib 6 ram yasaldi. Chedirning kayn tarafidagi 2 bulunga 2 ram yasaldi. Ramlar bir-biriga yaqin qo'yilib, ularning uchi bir chambarga kirgizilib, muqimlashtirildi. 2 do'qmushni hosil qiladigan har 2 ram shundoq yasaldi. Demak, chedirning g'arb tarafida 8 ram bo'lib, har bir ramning tegida 2dan jami 16 dona kumush put bo'ldi. Buningdan boshqa akatsiya yog'ichidan 15 to'g'ri baldoq yasaldi. Bulardan chedirning bir yendiki ramlarga 5 dona, yana bir yendiki ramlarga 5 dona, hamda chedirning kayn tarafidagi g'arbga qaraydigan ramlarga 5 dona o'rnatildi. Ramlarning o'tirsi chetildigan o'tira baldoq chedirning bir beshidan yana bir beshiga yetkazilib yasaldi. Ramlar ve baldoqlar oltin bilan qoplandi. Baldoqlar o'tkazilgan halqlar oltindan yasaldi. Kendir yip bilan ko'k, so'sun ve to'q qizil ranglik yung yipdan bir parda to'qilib, uningga qo'li chevar ustalar tarafidan qanotliq farishtalarning surati kastlandi. Bu parda akatsiya yog'ichidan yasalgan 4 dona turuki bekitilgan oltin ilmaklarga esildi. Turuklar oltin bilan qoplanib, kumushdan yasalgan 4 putning ustiga o'rnatildi. Buningdan boshqa kandir yip bilan ko'k, so'sun va to'q qizil ranglik yung yipdan ibodat chedirining kirish og'ziga kashlik parda to'qildi. Pardani ichish uchun akatsiya yog'ichidan 5 dona turuk yosilib, turuk beshi oltin bilan qoplandi.
Türüklerde altın ilmekler buldu. Hem tuştan 5 tane türük puti yasaldı. 37. bab. Bizalil, akatsiya yağıçının uzunluğu 125, kengligi ve egizligi 75 santimetrlik bir sandık yasıdı. Sandıkның içki sirtini sap altın bilen kaplap, çörüsüge altından ciyak tuttu. U, yani altından 4 halkı kuydurup, sandıkның 4 putuğa, her bir terpige 2'den ornattı. Sandıkni kötürüş üçün, akatsiya yağıçıdan 2 baldak yasap, ularni altın bilen kaplap, 2 yandaki altın halklardan ötkizdi. Sandıqның üstüge sap altından uzunluğu 125, kengligi 75 santimetr keldiğen sandık ağzı, yani mehir şefkat taxti yasıdı. Altından 2 dane, kerop dep atıldığan kanatlık məxluqның heykelini sokup, mehir şefkat taxtının 2 beşiga birden ornutup, taxt bilen bir bütün qilib birleştirdi. Kanatlık heykeller udul koyulgan halda taxtning yüzüge qarshib, kanatlarını içip, mehir şefkat taxtini yepip turdigan boldi. Akatsiya yağıçıdan uzunluğu 100, kengligi 50, egizligi 75 santimetrlik bir shira yasılıp, sap altın bilen kaplandı. Hem onun çörsüge altından ciyak tutuldu. Shiraning çörsüge 4 ilik kenglikte pavaz koyulup, onungumu altın ciyak tutuldu. Kötürüş baldaklarını siliş üçün 4 altın halkı yasılıp, Shiraning 4 bücügideki putuğa ornatıldı. Baldaklarının altın halkıdan ötküzüldüşü üçün halka, pavazga yakın ornatıldı. Baldak akatsiya yağıçıdan yasılıp altın bilen kaplandı. Shiraning üstüdeki içimlik hadisiga işletildiğen tavak, taxsa, çaynak ve piyoliler sap altından yasaldı. Sap altından bir çıraqdan sokuldu. Çıraqdanның putu bilen türügi, kadehleri, gül tügünü ve berkleri bir bütün kılındı. Çıraqdanның 2 yeniga her tarafki üstün 6 şakça çıkarıldı. Her bir şakçıda gül tügünü ve berkleri boğan badam çiçigi şeklindeki 3 tal kadeh boldu. Çıraqdanның 6 şakçının hemsila moşundaq yasaldı. Çıraqdanның merkezi şakçısının uçuda gül tügünü ve berkleri boğan badam çiçigi şeklindeki 4 tal kadeh boldu. Çıraqdanның merkezi şakçısıdın 2 tarafki çıkarılgan her bir cüp şakçının astıga tügün çıkarıldı. Çıraqdanның 6 şeyhinin hemisi şundaq yasaldı. Bütün çıraqdan, yani onun barlıq bezeklerinin hemisi birli parça altından sokuldu. Çıraqdanğa yorğu oldu tarafı çüdüğün kılıp 7 çıraq ornatıldı. Çıraqdan, onun pilik kısqışları ve küldanları 34 kilo sap altından yasaldı. Isırıqdan akatsiya yağıçıdan yasaldı. O 4 çası bulup, egizligi 1, uzunluğu ve kengligi 20 metrden kılındı. Onun üstü 4 terpi ve 4 müngüzü sap altın bilen kaplanıp, çörüsüge altın ciyak tutuldu. Sırdanını kötürüdüğün baldaklarını ötküzüş üçün altından 2 halka yasılıp, 2 yandaki ciyaklarının astıga bekitildi. Baldaklar akatsiya yağıçıdan yasılıp, altın bilen kaplandı. Xushbo'y doğru dermeklerini tengshash usuli boyicha muqaddas yağ ve xushbo'y isiriqlar yasaldı. 38. bab.
Qurbonlik supisi akatsiya yog'ichidan yasaldi. Supa 4 chasa bo'lib, uning egizligi 1,5, uzunligi va kengligi 2,5 metrdan qilindi. Supining 4 bujigiga munguzlar chiqirildi. Ular supi bilan bir butun qilinib, tush bilan qoplandi. Qurbonlik supisiga ishlatilgan kuldan, gurjak, dos, loqshigir va o'tdan qatorliqlar yasaldi. Bu saymonlarning hammasi tushdan bo'ldi. Bundan boshqa qurbonlik supisiga tushdan bir shol yasilib, qurbonlik supa o'txonasining o'ttisidagi sholi taksisining ustiga qo'yildi. Ondan baldoq o'tkazildigan, sholaning 4 bujigiga bekitildigan 4 dona tuch halqa yasaldi. Bundan boshqa qurbonlik supisini ko'tarish uchun akatsiya yog'ichidan 2 baldoq yasilib, tuch bilan qoplanib, 2 yondagi halqalarga o'tkazildi. Qurbonlik supisining o'ttirsi kavoq qilinib, taxtaydan yasaldi. Paklanish desi va dos qo'yg'uch Parvardigor bilan uchrashish chedirining ishiga oldida xizmat qildigan ayollar tarafidan berilgan tuch aynaklardan yasaldi. Ibodat chedirining atrofini to'sib o'yli qilish uchun kandir yipdan parda to'qildi. Janub tarafdagi pardaning uzunligi 50 metr qilinib, pardani ko'tarib turish uchun 20 dona tuch tuvruk ham ularning tegiga qo'yig'li 20 dona tuch put yasaldi. Pardalarni bekitadigan turlik ilmaklari bilan halqalari kumushdan yasaldi. Shimol tarafga parda o'rnatildi. Uning uzunligi 50 metr qilinib, pardani ko'tarib turish uchun 20 dona tuch tuvruk ham ularning tegiga qo'yig'li 20 dona tuch put yasaldi. Tuvruk ilmaklari bilan halqalari kumushdan yasaldi. G'arb tarafdagi pardaning uzunligi 25 metr qilindi. Pardani ko'tarib turish uchun 10 dona tuch tuvruk ham ularning tegiga qo'yig'li 10 dona tuch put yasaldi. Hovlining sharq tarafidagi pardaning uzunligi 25 metr qilindi. Kirish og'zining bir tarafidagi pardaning kengligi 7,5 metr bo'ldi. Pardani bekitish uchun 3 tuvruk va 3 put yasaldi. Yani bir tarafidagi pardaning kengligi 7,5 metr bo'ldi. Uningga 3 dona tuch tuvruk ham ularning tegiga qo'yig'li 3 dona tuch put yasaldi. Hovlining atrofidagi barliq pardalar kandir yipdan to'qildi. Turuklarning putlari tushdan, ilmak va halqalari bo'lsa kumushdan yasaldi. Turukning beshi kumushdan qoplandi. Hovlining 4 atrofidagi turuklarning hammasida kumush halqalar bo'ldi. Hovlining kirish og'zining pardalari ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yipdan to'qilib kastlandi. Pardaning kengligi 10 metr, egizligi bo'lsa, hovlining to'siq pardasining egizligidek 2,5 metr qilindi. 4 dona putluq tush tuvruk uni ko'tirib turdi. Turuklardagi ilmak, halqalarning hammasi kumushdan yasaldi. Turuklarning beshimi kumush bilan qoplandi. Ibodat chediriga ishlatilgan barliq qo'ziqlar tushdan quyildi. Ahdi chediri debmi atalgan ibodat chedirini yasashga ishlatilgan materiallar Musoning topshirig'i bo'yicha Laviylar tarafidan ko'zdan kechirilgan bo'lib, ruhoniy Harunning o'g'li Itamarning soniqidan o'tgan edi. Parvardigor Musoga buyurganlarning hammasini Yahuda qabilasidan bo'lgan Hurning navrisi, Urining o'g'li Bizalil yasidi. Uningga yordamchi bo'lgan Dan qabilasidan bo'lgan Ahisamoqning o'g'li Oholyabning qo'li chevar bo'lib, u naqqoshlik,
o'ymichilik va ko'k so'sun to'q qizil ranglik yung yeb ham kandir yiptin kashta tikishni bilatdi. İbadet joyining qurilishi uchun atalgan oltin rasmiy o'lcham bo'yicha 1000 kiloga to'g'ri keldi. Nopus tizimligidagi kishilar sovuq qilgan kumush rasmiy o'lcham bo'yicha 3440 kiloga to'g'ri keldi. Nopus tizimligiga asoslanganda 20 yoshdan yuqorilar jami 603.550 nafar bo'lib, rasmiy o'lcham bo'yicha hisoblaganda har bir kishi topshirgan kumush 5,5 gram bo'ldi. 3400 kilo kumushdan ibodat joyi romlarining va pardalar bekitilgan turuklarning 100 kumush puti yasaldi. Har bir putga 34 kilodan kumush ishlatildi. Qolgan 40 kilo kumush turuklarning ilmak va halqalarini yasashga ham turuklarning beshini qaplashga ishlatildi. Parvardigorga atalgan tuch jami 2400 kilo bo'lib, u Parvardigor bilan uchrashuv chedirining kirish og'zidagi turuk putlari, qurbonlik supsi va uning tuch shalosi, supining butun saymonlari, hovlining atrofidagi to'siq pardining turuklari, hovlining kirish og'zidagi turuk putlari, ibodat chedirining va hovlining to'siq pardasining qo'ziqlariga ishlatildi. 39-bob. Ko'k, so'sun va to'q qizil ranglik yung yiptin to'qilgan dahtin, ruhoniylar muqaddas joyda vazifa o'taganda kiydigan muqaddas kiyimlar tikildi. Harun uchun tikilgan muqaddas kiyimlar Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. Efod zar yip, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yiptin to'qilgan raqtin tikildi. Qo'li chivar ustalar oltinni nepis so'qib, inchki toli qilib kesib, uni ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yip bilan aralashtirib, raqt to'qib, efodni tikdi. Efodning 2 dona mura tasmasi bo'ldi. Efodning oldi va keyni qismi bu 2 tasma orqali tutashtirildi. Uningdan boshqa yana kamar tayyorlandi. Kamar zar yip, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yiptin ustluq bilan to'qildi. Bularning hammasi Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. 2 dona yo'lliq yiqiq oltin ko'zlikka qo'yilib, Isroillarning 12 qabilasining ismlari uning ustiga ustalik bilan möhürga o'yilgan naqshladek o'yildi. Ondan efodning 2 dona mura tasmasiga qodilib, Isroillarning xotiri teshi qilindi. Mana bularning hammasi Parvardigorning amri bo'yicha qilindi. Xudoning irodasini bilish uchun kiyiladigan ko'kraklik qo'li chivar ustalar tarafidan tikildi. Tikilish usuli efod bilan o'xshash bo'lib, u zar yip, ko'k, so'sun, to'q qizil ranglik yung yip va kandir yip bilan tikildi. Ko'kraklikning uzunligi va kengligi o'xshashla 25 santimetrdan qilinib, 4 chasa ham 2 qat, ya'ni yonchuqliq qilib tikildi. Ustiga 4 qur qimmatli tosh qadaldi. Birinchi qurga qizil yoqut, topaz va zumrad o'rnatildi. Ikkinchi qurga ko'k qash tosh, ko'k yoqut va olmos o'rnatildi. Uchinchi qurga so'sun yoqut, yiqiq va so'sun kvarts o'rnatildi. To'rtinchi qurga rangsiz yoqut, yo'lliq yiqiq va yeshil qashtosh o'rnatildi. Bularning hammasi oltin ko'zlikka elinib, ko'kraklikka qadaldi.
İsraillarning 12 qabilasining ismi xuddi möhürga o'yilgan naqshlardek bu qimmatlik toshlarning ustiga o'yildi. Ko'kraklikni ifodga bekitish uchun sop oltindan ishilgan sho'ynidek ikki tal zanjir so'qildi. Ko'kraklikning usti tarafidagi ikki bujugining har biriga birdan oltin halqa bekitildi. Zanjirlar ayrim holda oltin halqadan o'tkazilib, efod tasmasının oldi tarafidagi ikki oltin ko'zlikka ulandi. Ko'kraklikning töven tarafidagi ikki burchakning efodga tegib turadigan ikki yuziga ikki dona oltin halqa bekitildi. Shundaqla yana efodning bel qismiga, ya'ni kamarning yuqorisiga ikki dona oltin halqa bekitildi. Ko'kraklikning pulanlab ketmay, efodga choplashib turishi uchun ko'kraklikdagi halqalar bilan efoddagi halqalar bir tal ko'k yip orqali o'zaro ulandi. Bularning hammasi Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. To'qimachilar efodning ichiga kiyilgan parijini to'qidi. Parijining rangi butunlay ko'k bo'ldi. Parijiga o'ymi yoqa ichilib, yirtilib ketmasligi uchun yoqning cho'rsiga pavos tutildi. Parijining oyoq pishiga ko'k, so'sun va 9 ranglik yung yip va kandir yipdan anar nusxaliq kashtilar tushirildi. Sap oltindan qo'ng'iroqlar yosilib, Parijining oyoq pishidagi anar nusxaliq kashtilar o'ttirsiga birdan esildi. Ruhaniylik vazifasini o'taganda kiyildigan bu Parijining peshiga navbat bilan anar nusxaliq kashtilar tikildi va oltin qo'ng'iroqlar o'rnatildi. Bularning hammasi Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. Harun va uning o'g'illari uchun kandir yiptin ich parija tikildi. Kandir yiptin salla, bosh kiyim va tamballamu tayyorlandi. Kandir yip, ko'k, so'sun, 9 ranglik yung yiptin bir kamar to'qilib, usti kashtlandi. Bularning hammasi Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. Sop oltindan bir qadoq yosilib, uning ustiga Parvardigorga ataldi degan xatlar möhürga o'yilgandek o'yildi. Hamda ko'k ranglik yip bilan salliga taqab qo'yildi. Bularning hammasi Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. Ibodat chediri Parvardigor bilan uchrashish chedirining tayyorlik xizmatlari butunlay tamomlandi. Parvardigorning Musoga buyurganlarini İsraillar bir-birlab o'rindadi. Ular ibodat chediri va chedirning barliq saymonlarini Musoning oldiga elib keldi. Ularning ichida ilmak, ram, to'g'ri baldoq, tuvruk va tuvruk puti, qizil bo'yalgan qo'shqa terisidan yasalgan yopiq, nafis ishlangan teri yopiq pardisi, parizlarni soladigan ahdi sanduqi, uning ko'dirish baldoqlari va og'zi, ya'ni mehr shafqat taxti, shiraning saymonlari, Xudoga sunadigan nonlar, sop oltin chiroqdan, uning saymonlari, chiroq yig'i, oltin isiriqdan, muqaddas yog', xushbo'y isiriq, ibodat chedirining kirish og'zining pardisi, tushdan yasalgan qurbonlik supsining tush shalosi, supining ko'tirish baldoqlari va uning barliq saymonlari, poklanish desi va dos qo'yg'uch, o'ylining cho'risidagi parda to'siqlar, parda tuvruklari va tuvruk putlari, o'ylining kirish og'zining pardisi, chedirning tonilari
ve qo'ziqlari, ruhoniy Harun ve onun oğulları muqaddas joyda xizmat o'tganda kiydigan nafis muqaddas kiyimle boyidi. Parvardigorning Musoga buyurganlarini İsroillar bir-birlab o'rindidi. Musa bütün narsalarni ko'zdan kechirib, ularning qilganlarining butunlay Parvardigorning amri bo'yicha bo'lganligini ko'rib, ularga baxt tilab duo qildi. 40-bob. Parvardigor Musoga mundaq amr qildi. Birinchi oyning birinchi kuni ibodat chediri Parvardigor bilan uchrashuv chedirini tikib, 10 farz yozilgan tosh taxtlar qo'yilgan ahd sandig'ini uning ichidagi eng muqaddas joyga qo'yib, uni parda bilan to'sib qo'ygun. Shirani chedirdagi muqaddas joyga elib kirib, ustiga saymonlarni tizib qo'ygun. Chiroqdonni elib kirib, chiroqlarni yiqib qo'ygun. Sirg'donni eng muqaddas joydagi ahd sandig'ining udulga, ya'ni eng muqaddas joyni ayirib turadigan pardining sirtiga qo'ygun. Chedirning kirish og'zining pardasini tatib qo'ygun. Ko'ydirma qurbonlik supisini ibodat chediri Parvardigor bilan uchrashuv chedirining oldiga qo'ygun. Poklanish desini chedir bilan qurbonlik supisining orsiga qo'yib, uningga suv to'ldirib qo'ygun. İbadet joyining g'o'ylisining pardarini bekitib, kirish og'zining pardasini mu esib qo'ygun. İbadet chediri va uningdagi barliq saymonlarni muqaddas yog' bilan yog'lab, manga Parvardigorimga ajratqin. Shundoq qilsang, bu narsalar muqaddas bo'ladi. Ondan keyin qurbonlik supisi va uning hamma saymonlarini muqaddas yog' bilan yog'lab, manga Parvardigorimga ajratqin. Shundoq qilsang, bu narsalar muqaddas bo'ladi. Poklanish desi va dos qo'yg'ushnimi muqaddas yog' bilan yog'lab, manga Parvardigorimga ajratqin. Harun va uning o'g'illarini Parvardigor bilan uchrashuv chedirining oldiga elib kelib, yuyib poklandirg'in. Harunga muqaddas kiyimlarni kiydirib, muqaddas yog'ni surkab, manga Parvardigorimga ajratqin. Shundaqda u men uchun ruhoniylik qilalaydi. Ondan Harunning o'g'illarini elib kelib, ularga parijlarni kiydirib, xuddi otasiga yog' surkigandek ularga muqaddas yog' surkab, men uchun ruhoniylik qilishga ajratqin. Ularga yog' surkilish, ularning avloddan avlodgacha ruhoniylik qilishga tayinlanganligini ko'rsatdi. Musa mana bularning hammasini Parvardigorning amri bo'yicha bajo keltirdi. Shuning bilan ular Misrdan chiqib, 2-yili 1-oyning 1-kuni ibodat chedirini tikdi. Musa chedir ramlarining putlarini o'rnatib, ramlarni tiklab, to'g'ri baldoqlarini qo'yib, turliklarini o'rnatdi. Ondan u butun chedirning usti va atrofini parda bilan qoplab, to'rus pardasining ustiga yopiq yopdi. Ularning hammasi Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. Ondan keyin u farzlar yozilgan 2 tosh taxtini ahdi sandig'iga selib, ko'tirish baldoqlarini ahdi sandig'ining halqasidan o'tkazib, ustiga sandiq og'zi, ya'ni mehr shafqat taxtini o'rnatdi. Ondan ahdi sandiqni
ibodat chedirining ichiga qo'yib, sandiqni to'sib qo'yish uchun yopiq pardasini osdi. Bular Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. Muso Shirani Parvardigor bilan uchrashish chediriga elib kirib, uni chedir ichidagi shimol tarafga, eng muqaddas joyning oldidagi yopiq pardasining sirtiga, ya'ni muqaddas joy deb atalgan qismiga qo'ydi. Shiraga Parvardigorga atalgan nomlarni qo'ydi. Bu Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. U chiroqdonni chedirdagi muqaddas joy ichidagi janub tarafga shira bilan uddul qilib qo'yib, Parvardigorning huzuriga chiroqni yiqib qo'ydi. Bu Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. U oltin isiriqdonni chedirning ichiga, eng muqaddas joyni ayirib turadigan yopiq pardasining oldiga qo'yib, isiriqdonda xushbo'y isiriqni ko'ydirdi. Bu Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. U chedir og'ziga parda osdi. Pardaning oldiga ko'ydirma qurbonlik supisi yasab, ustiga ko'ydirma qurbonlik va bug'doy nazirchiligini qo'ydi. Bu Parvardigorning Musoga buyurganlari bo'yicha qilindi. Muso poklanish desini ibodat chediri, Parvardigor bilan uchrashish chediri bilan qurbonlik supisining orsiga qo'yib, poklanishga ishlatish uchun dasqa suv to'ldirib qo'ydi. Muso, Harun va uning o'g'illari chedirga kirish yoki qurbonlik supisining yeniga berishdan avval dasta put-qo'lini yuydigan bo'ldi. Bu Parvardigorning Musoga buyrug'ini bo'yicha qilindi. Muso chedir va qurbonlik supisining cho'risiga to'siq parda tortib, o'yil qildi hamda uning kirish og'ziga parda osdi. Shundoq qilib u butun ishni tamomladi. U chog'da Parvardigor bilan uchrashish chedirini bulut qoplab, chedir Parvardigorning porloq nuri bilan to'ldi. Muso chedirga kirolmadi, chunki bulut chedir ustiga qo'nib, chedir ichi Parvardigorning nuri bilan to'lgan edi. Bulut chedirdan har bir ko'tarilganda Isroillarga safarni davomlashtirish belgisini beratdi. Bulut ko'tarilmasa, ular qarorgohdan qo'zg'almaydi. Ular butun safarda kunduzi Parvardigorning bulutini chedirning ustida ko'ratdi. Kechasi bo'lsa, bulut ichida ko'yayotgan o'tni ko'ratdi.